Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018-yil 11-oyda Sajiya Islom tadqiqot markazi tarafidan nashr qilingan Islom aqida ensiklopediyasining 1-tomi Yegani yaratquchi nomli kitobni tanishtirmoqchimiz. Avtori Yarmuhammad Jaloliddin. Planlovchi Sajiya Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrirlari Dr. Abdul Aziz Rahmatullah, Abduli Said. Korrektor Abduli Said. Bat va muqovil aylig'ichi A. Aqhun. Ushbu asar bir muqaddima, 4 qism va bir xotimidan tarkib topgan bo'lib, muqaddimadan boshlab xotimagacha bo'lgan har bir bo'lak ayrim-ayrim holda bablarga, cho'ng-kichik tarmoq temalarga ayrilgan. Muqaddima qismida aqida ilmidan iborat bu cho'ng sohaga kirishda zarur va oldin oydinlashtirilishga tegishli bo'lgan bir qator muhim temalarga yuritma berilgan. Uningda dinning insoniyat tarixida tutgan o'rni, dinning manbasi, insoniyatning dinga bo'lgan ehtiyoji va bu ehtiyojni o'tirg'a olib chiqqan omillar, din va aqida qatorliq hukmlarning islom aqida ilmidagi ma'nosi, islomda naql va aqlning munosabati, aqidaning shariat va axloq bilan bo'lgan munosabati, islom aqidasining manbasi hamda uningga boshqa aqidalardan farqlanadigan xususiyat va alohidliklar bayon qilindi. Shundaqla islom tarixida aqida ilmi sohasida mo'tabar sanalgan vakil xarakterlik asarlar tunishtirildi. Muqaddimadan keyin ilohiyat masalalari so'zlanadi. Birinchi qism 3 bobni o'z ichiga oladi. Bu qismda mavjudlikdagi eng buyuk haqiqat bo'lgan yagona Allohning islomdagi obrazi, mavjudlik haqida tushunchalar, Allohni tunishning yo'li va ahamiyati, dalil isbot va uning turlari haqida tushuncha qatorliq mazmunlar bayon qilindi. Allohning mavjudligiga doir dalillar alohidaligi va xarakteriga ko'ra aqliy va naqliy deb ikki cho'ng turga ayrilgan bo'lib, ikkinchi va uchinchi qismlar mushu kategoriya bo'yicha bo'lindi. Ikkinchi qism aqliy dalillar kategoriyasini markaz qilgan bo'lib, ikki babni o'z ichiga oladi. Birinchi babda mavjudiyat dalili, ikkinchi babda koinot dalili so'zlandi. Uchinchi qism naqliy dalillar kategoriyasini markaz qilgan bo'lib, bu qism jami 4 babni o'z ichiga oladi. Birinchi babda yaratilish dalili, ikkinchi babda intizom dalili, uchinchi babda maqsad g'oya dalili, 4-babda fitrat dalili so'zlanadi. 4-qismda Allohning borligi haqidagi aqliy, naqliy va ilmiy asoslardan natijalangan buyuk haqiqatlardan biri bo'lgan uning yakki yegonaligi va uning dalillari so'zlanadi. Bu qism 2 babni o'z ichiga oladi. Birinchi babda Allohning yakki yegonaligi masalasining aqliy va naqliy asoslari so'zlansa, ikkinchi babda islom aqidasining negizi va javhiri bo'lgan tavhid aqidasi bayon qilindi. Xotima qismida asarda tadqiq qilingan va yuritilgan mazmunlarning umumiy xulosasi bayon qilindi. Kitob haqida Dr. Abdul Aziz Rahmatullah mundaq deydi. Kichkimizdan musulmon oilada yashab, ota-onalarimiz ulamolar atrofida yurib, ularning so'rinlaridan azdir ko'pdir baharlanib va bizni baharlantirib turg'achqimikin, har birimizning sab tabiatida bor bo'lgan, yegona yaratquchiga bo'lgan iymon saqlanib qolgan va turli chang-to'zonlarning qoplab ketishidan amon qolgan. Balaliq chaqlarimda iman, aqida va yaratquchi haqida Musa Jarullahning Lenin bilan qilgan munoziralarini va shuningga o'xshash materializm bilan islom o'tirsida bo'lingan keskin munoziralarni, undan boshqa dunyoning har qaysi joylarida yuz berib o'tgan va ayni chaqda olimlarimizning dahriylar, ateistlar bilan elib borgan mashhur munoziralarini, ilmiy kurashlarga doir voqealiklarni, hikoyalarni rahmatli otamdan anglab turatdim. Bu sababdan vatanda maktabda o'qiyotgan chog'larimdami maktabdagi darslik va jamiyatdagi axborot vositalarida keng o'rin berilgan ateizmning ta'siri yaratquchini tunishdan iborat qalbimdagi sab tabiatni bulg'ay olmagan edi. Keyincha Alloh meni va bir qancha saboqdoshlarimni Al-Azhar universitetida bu haq dinni aqida, shariat va adab axloq jihatlarida cho'kib o'qishga muyassar qildi. Al-Azharda ilmiy metod va paketlarni cho'radigan aqida ilmini o'rgangan. Islom aqidashunoslarining kufr ahlining har turli e'tirozlarga va shubhalarga bergan radiyalari qanoatlanarlik javoblari bilan uchrashgancha qalbimda yildiz tortgan suzuk aqida, sog'lom fitratimda saqlanib kelgan yegona Allohga bo'lgan ishonch texmi mazmut va tavranmas holatga keldi. Ilgari vatanda aqidaga doir Alloma Abduqodir Damollamning Aqoidi Zururiya nomli ixcham ammo mo'l mazmunli risolasini o'qigan bo'lsam, keyin Al-Azharda islom aqidasini ilmiy yo'sinda mufassal o'qidim. Shu qatorda dinsizlarga va har xil ozg'un firqalarga qarshi islom aqidasini qo'g'digan kalom ilmini, jumladan shu sohada yozilgan Al-Iqtisod fil Iqtidod, Javharatut Tavhid qatorliq asarlarni, islom faylosuflaridan Ibn Sina, Farabi va Kindi qatorliq buyuklarning falsafalarini o'qigan bo'ldim. Bundan boshqa, yana Yevropa va G'arb dunyosining yaqinqi va hozirgi zamon falsafalari, ideologiya iqimlaridanmi, yangi zamon fizika nazariyalaridanmi xabardor bo'ldim.
Yaqinqi 30 yil mobaynida diyorimizda bir islomiy uyg'onish bo'ldi. Kishilarning sog'lom fitratidagi iymonni yo'qotish uchun 30 yildan ortiq materializm va kommunizmning zo'rliq zo'mburliqlarimi sobiq Sovet ittifoqi va Albaniya qatorliq allarda bo'lganidek insonlarning qalbidagi yaratquchisini tunishdan iborat bu fitratni ko'maytishga yoki butunlay qumurvitishga kuchi yetmagan edi. Көзетишимчә, Сачия ислам bilimlari to'g'rida menga kelgan savollar qatorida Allohni tunish, nafsini tuzash, qalbni turli illatlardan poklash, nifoqdan, shirkdan saqlanish, muhabbat, nafrat, do'st, dushman prinsiplari, Allohga yuzlanish va sog'lom aqidani tiklash haqida savollar asosan yo'q deyarlik bo'ldi. Natijada fatva va da'vat xizmati bilan shug'ullangan bu jarayonda keng o'qirmanlar va ahli ilmlar bilan ilib borgan aloqa munosabatlardan qisqasi cho'ng jihatdagi ko'zatishlardan dinning ul asosiy va milliy mavjudligimizning muhim qo'rg'oni bo'lgan aqida sohasidagi cho'ng bo'shliqni his qilib yetgan bo'ldim. Arada bir o'qirmandan Allohning mavjudligiga doir bir savol keldi. Savolga bir necha bat javob yozay dedim-yu, o'xshash ahvoldagi nurg'un yoshlarni bo'libmi ateizmlik majburiy ma'arif va oliy bilim yurtlarida tarbiyalanayotgan millionlagan avlodlarimizni o'ylab javob berishni kechiktirdim. Men bu o'qirmanning savolini ahamiyati jihatdan muhim deb qarab, bu yerga naql qilmoqchiman. Savolda mundoq deyilgan: Allohning mavjudligini qanday isbotlaymiz? Assalomu alaykum hurmatli ustoz. Tanlar salomatmi? Men sizning Yahudiylar ishlab chiqargan cheklangan yemeklarni iste'mol qilishning hukmi degan fatvoni o'qigandan keyin ko'nglimda sizga cho'nqur qoyillik va qiziqish paydo bo'ldi. Bugun torbatlarni tepishga nasib bo'ldi. Kichkimdan har qanday bir masalaning tegi-taktini surishtiradigan, tushunmagan, kallamdan o'tkazilmagan har qanday bir narsani qabul qila olmaydigan, ham shu masalani esimdan chiqara olmaydigan, uning javobini topqim kelib turadigan mijozim bor. Kichik vaqtimda ota-onam menga bizni Alloh yaratgan, Alloh bizni ko'rib turadi, o'y xayollarimizni bilib turadi deganda, men Alloh nada, biz nimashqa uni ko'rmaymiz deb so'rasam, "Vo go'yning bolasi, og'zini yum, do'zax tutuq bo'lay demsan" deb tillab ketgan. Tas qolgan tig'i urib ketgili. Shuningdan beri Alloh zoti nada, mavjudmi emasmi? Mavjud bo'lsa, biz nimashqa uni ko'ra olmaymiz degan savol faqat kallamdan ketmadi. Meni kafir bo'pti deb butun ahli mahalliga yeyitamdikin deb boshqalardan so'rashga jur'at qila olmadim. Men o'zimni islom diniga haqiqiy ishontirishga bir qancha qatim urindim, lekin mag'lub bo'ldim. Chunki men Allohning mavjud ekanligiga qalbimni qoyil qila olmadim. O'zimni zo'rma-zo'r ishontirishga urindim, lekin ko'nglimning bir yerlari buningga dalil talab qilib turib olib, Allohning mavjud ekanligiga o'zimni haqiqiy ishontirishga amalsiz qoldirdi. Allohning mavjudligini qanday isbotlaymiz? Mavjud bo'lsa u nada? Sizlar Allohning mavjudligini qanday qilib kallalaridan o'tkazgan? Men qanday qilsam bu masalani kallamdan o'tkazib yetalayman? Sizlarga salomatlik, ishlarga utuq tilab, o'g'lik. Mushu munosabat bilan savol so'ragan bu qarindishimga shu so'zlarni degim kelyotdi. Qarindishim, balkim siz hozirga qadar shu chaqda so'ragan savolim javobsiz qoldi deb o'ylayotgansiz. Savolingiz mavjudlikdagi cho'ng haqiqatlarga munosabatli bo'lgach, sizga javob qaytarishda ashu kunib ketgan turaqliq javoblarni takrorlashni xohlamadim. Balki siz so'ragan bu savol cho'nqur ilmga to'yingan atrofliq javob lozimligini his qildim. Ehtimol siz so'raganlaringizning javobining keyincha bir kitob bo'lib bitib chiqadiganligini tasavvur qilib boqmagan bo'lgaydingiz. İslam aqida ensiklopediyasining birinchi tomi bo'lib nashr qilingan Yegani yaratquchi nomli bu cho'ng hajmli kitob savolingizning atrofliq javobidir. Yuqorida aytib o'tganimdek, fitrati saf va sog'lom diniy muhit parishida o'sib cho'ng bo'lgan, turlik ateizm va boshqa izmlarning zahridan qo'g'dilib qolgan az bir qism yoshlarimizni hisobga olmaganda, ko'p sondagi yosh avlodlarimizning sog'lom fitrati turlik iqimlar ta'siriga uchrab, ya e'tiqodni yo'qotdi, ya yaratquchiga bo'lgan e'tiqodi langishib qoldi. Bu ahvolni tuzash uchun olimlarimizning tirishchanligi yetarli bo'lmadi. Tirishchanlik qilganlarmi to'sqinliklarga uchirdi. Axborot, nashriyat, ma'arif va boshqa ilmiy sohalar haqiqiy islom tashviqotidan mahrum qoldirildi. Aksicha, imonsizlar bu o'rinlarni egallab ketdi. Shundaqdimi, bu millat aqidasini, imonini butunlay yo'qotib qo'ymadi. Har turli besimlar oldida jondan kasdiki, la ilaha illalloh, yegani Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdan iborat kalima-i shahodatdan voz kechmadi. Arabcha aqida kitoblari nurg'un bo'lsa-mu, uning bir qismi o'z davriga xitob qiladigan va ma'lum davriga xos bo'lib qolgan asarlar. Yana bir qismi musulmonlarga xitob qiladigan asarlar. Yana bir qismi o'z davridagi klassik kalamizmning qurg'oqchiligiga cho'kib ketgan. Yana bir qismi nadiki bir masalalarni aqidaning ana masalasi qilib olgan foydasiz asarlar. Yana bir qismi yuzaki, yana bir qismi ma'lum mazhab yoki yo'lnishni aqlash uchun yozilgan asarlardir.
Hattoki ba'zi vaqtlarda Uyg'urchaga tarjima qilishga davr ehtiyojini qamdayalaydigan muvofiq biror aqida kitobni topolmagan bo'lsak, talablarga dars qilib o'qitish uchunmi to'liq va mukammal bir kitob tanlashda tangirqab qolgan chog'larimiz bo'lgan. Mana bu ahvollar bizga bundaq muhim sohalarda nuqul tarjima qilib sunishning ehtiyojini qamdamaydiganligini, bozordagi to'nning yo qisqa yoki uzun, yo tor yoki kang kelib qoldiganligini, bu sababdan badanimizga ko'ra o'zimizning to'n pichib tikishimizning zarurligini tushuntirdi. Shundaqla bu biz uchun aqida tadqiqotini ko'nglimizdagidak tutkizish va yangilangan aqida ilmini ana tilda yozib chiqish qarorini olishga turtki bo'ldi. Qo'lingizga bu kitob ana shu maqsadda yuqoridagi ehtiyojlarni qamdash va bu sohadagi ta'xirsiz bo'shliqni to'ldirish uchun planlangan aqida ensiklopediyasining tunji tomidir. Bu kitob mayli fitrat jihatdan bo'lsin, mayli aql va naql, falsafa va yangi zamon ilm-fan jihatdan bo'lsin, har bir aql egisiga yagona yaratquchining borligini to'g'ri va ilmiy dalillar bilan isbotlashga yetarli deb qarayman. Kitobda ma'lum bo'lganidek, islom aqidasi aniq bir aqida bo'lib, har bir ta'limotlarda dalil isbotga tayangan. Bu din aqidasida qarag'ularcha ishonish tashabbusi mavjud emas. Aksicha, bilib aqida qilish, qarag'ularcha agashmaslik bu dinning tashabbusidir. Bu aqida insonda bor, sab tabiatga yot bo'lmagan, zid kelmaydigan, shirkni rad qiladigan, faqat yagona Allohni e'tirof qiladigan sab tavhid aqidasidir. Tavhid aqidasi bo'lsa, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga va qazo qadariga ishonish qatorliq jami' aqidalarning o'lidir. Shuni ta'kidlash kerakki, islom aqidasi quruq nazariya yoki turmushimizga munosabatsiz prinsiplarning yig'indisi emas. Balki u amaliy tatbiqlanish jihatdan shaxslarning ma'naviyati, sharkatiga emas, butun jamiyatga ta'sir ko'rsatadigan, butkul jamiyatning qimmat yo'nalishini har zaman belgilaydigan mustahkam asosdir. Islom aqidasi xotirjamlik bag'ishlovchi aqidadir. Chunki Alloh yaratquchi zotdir. Rizq bilan ajal uning qo'lidadir. Bu aqida inson qalbida mazmun o'rnagancha insonning vijdonini o'yg'oq tutadi. Allohning uni ko'zib turayotganligini his qildirib, shariatning chek-chegarasiga tajovuz qildirmaydi. Kishilik va ijtimoiy hayotga salbiylikning singib kirishini cheklaydi. Islom aqidasi yana kishilarni zulmga bo'ysunishdan bosh tortqizadi. O'zaro zulm qilishga to'siq bo'ladi. Natijada inson hayotiga olib kelgan bu o'zgarishlar butkul jamiyatga ijobiy ta'sirlarni olib keladi. Umuman qilib aytganda, aqida masalasi har bir shaxsning dunyo va oxiratlik saodatini qo'lga keltirish uchun muhim bo'lgandek, millatning qaddini ko'tarish uchun olib beriladigan har qanday planning muvaffaqiyatli bo'lishi uchun bajo keltirilish kerak bo'lgan oldingi shartdir. Shunga men bu asarni 1000 yillik tarix ega aqida yo'limizning xaritasini to'g'ri chizib berishda, kultur va madaniyatimizning e'tiqodiy manbasini cho'nqurlab tushunishimizga, mavjudlik o'limizning qayerlarga tutishadiganligini bilishimizga, shundaqla kelgusimizga umid, ishonch bilan beqishimiz va olg'a qarab ilgarilishimizga zo'r darajada foydali deb qarayman. Men yana bu kitob va uningdan keyingi tomlarning mayli g'arb yoki sharqda bo'lsin, ateizm ta'siriga uchraganlarning yaratquchi Allohga bo'lgan aqidasini ruslab olishi, to'g'ri aqidaga qaytib kelishi va hayotida cho'ng burilish hosil qilishida intayin muhim ahamiyatga ega deb qarayman. Bu sababdan Alloh xolisa bu kitobni O'rta Osiyo qarindosh millatlarining tili va yozig'iga o'rib nashr qilishini, hatto Xitoy tiliga tarjima qilib nashr qilishini Sajiya Islom tadqiqot markazining planiga kirgizish kerak degan fikrdaman. Alloh muvaffaq qilsin. Kirish so'z qismida muallif o'z qalbi bilan mundaq yozadi. Aqida bilmagan shaytonga aldur, agar 1000 yil amal deb qilsa yaldur. Alloh yor hikmatlaridan. Islom dini 14 asrdan ortiq uzoq tarixiy davomida ilmiy, madaniy, siyosiy va axloqiy jihatlarda ummat hayotida intayin gavdalik va g'olliq rol o'ynab keldi. Darhaqiqat, bilmay aqida qilish bilan bilib aqida qilish orasida osmon-zamin farq bor. Bilmay qilingan aqida kuni kelib insonni shaytonga al qilsa, dushmanga mahkum, zolimga qul, kuchlik oldida jasoratsiz, dushman oldida xor va mazlum o'rniga tushirib qo'ydi. Vijdoniy tuyg'ularni o'ltirib, kishilikni yo'qotishga, kimligini unutishga olib bordi. Munqarizlikni tezlashtirdi. Bilib qilingan aqida hammadan avval insonga o'zining kimligini tunutadi, g'aflatdan saqlaydi. Shayton changiridan qutuldirdi. Zolimning zulmidan va uningga mahkum bo'lishdan xalos qilib, insonga Allohdan o'zgaga bo'y egmaslikdan iborat hurlik va azizlikni baxsh etdi. Mahmud Qoshig'ari bundan 1000 yil avval tunji Uyg'ur dunyo xaritasini chizib chiqish bilan bu millatning ufuqining olamshumulligini ko'rsatib bergan bo'lsa, Yusuf Xasajib millatning mavjudlik o'lining barqarorligini, mangulik saodat va hurlik qimmat qarashining dunyoviy namunaga ega ekanligini namoyon qilish va buni abadiylashtirish arzusida millatning ideal davlat hamda ijtimoiy va siyosiy axloq mexanizmini xarid qilgan Qutatxo'bilik asrini taqdim etgan edi. Mana mushundaq avlat qimmat yo'qolmaydigan bebaho meroslarga ega bo'lishimizga qaramay, 1000 yildan keyingi bugunga yetib kelibmi,
ta hozirga qadar millatning kulturi va madaniyat qurilmasining tashkiliy qismi bo'lgan diniy e'tiqod sistemasini ana tilda Qur'on va sunnat ro'yiga uyg'un, shundaqla yuksak va aqliy va falsafaviy bayonlarga to'yingan, muhimi millatning qo'ynida o'sgan har bir Uyg'urning bu jihatdagi ehtiyojini bemalol qamday oladigan, millatning diniy va tafakkur va falsafaviy dunyo qarashini, mavjudiyat falsafasini yuritib beradigan biror mufassal asarning barliqqa kelib bo'lmaganligini kishini haqiqatan o'yga solmay tura olmaydi. Yegani yaratquchi nomli bu asar ana shu qatma-qat ehtiyoj va zaruriyatlar turkisida ro'yobga chiqqan. Millatning bilim xazinasida kam bo'layotgan, shundaqla davrning jiddiy talabiga uyg'unlashish va diniy ilm tariximizda to'ldirilmasi bo'lmaydigan muhim bo'shliqlarni to'ldirish ko'zlangan tadqiqot xarakterlik asardir. ilmiy mas'uliyat nuqtasidan qaragan chaqdimi islom aqidasini bugungi davr insonlarga mushu davr va mushu asrning tilida bayon qilish, bugungi dunyo insonlarining aqliyati, ilmiy va madaniy saposi ko'zda tutilgan asosda izohlab chiqish jiddiy zaruriyatlar hamda qilinmas bo'lmaydigan ta'xirsiz xizmatlarning biridir. Bo'libmi bundaq bir qurilish xarakteridagi ilmiy xizmatlarni ro'yobga chiqarish Uyg'urdek islom madaniyatining gullanishi va taraqqiyotiga cho'nqur tarixiy izlarni qoldirgan, o'chmas tuhfalarni qo'shgan bir millatning milliy mavjudligini kafolatga ega qilishda, kelajak taqdirini belgilash va qurib chiqishda ishga oshirilmasi bo'lmaydigan muhim xizmatlarning biridir. Shundaqla 1000 yildan beri ishinib kelgan bir dinning e'tiqod sistemasini yangi davr ilmiy tadqiqot yo'nalish asosida tunib chiqish 21-asrda yashayotgan har bir imonli Uyg'ur uchun aqidasi oldidagi va bu aqidaning egasi bo'lgan ulug' Allohning oldidagi musulmonlik majburiyatidir. O'sha bu asar ana shundaq tarixiy bir davrning ta'xirsiz va jiddiy taqozolarining mahsuli bo'lib, kitobda islom aqidasining tunji asosiy va mangulik shuari bo'lgan yagona Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q degan ilohiy chaqiriqning aqli, naqli va bugungi davr tilida keng umumlashayotgan ilmiy asosi bir qadar mufassal shaklda izohlab chiqarilgan. Asarning alohidaligi va nishoni. Asarning alohidaligi va nishonini mundaq bir qator nuqtalarga markazlashtirishga bo'ladi. Birinchi, İslam aqidasini xalqimizga sap va sog'lom holatida sunish. Shalloq tarixga ega bu aqidalik millatga o'zining muqaddas aqidasini o'z ona tili bilan bevosita tunishib chiqish va cho'nqurlab tushunish imkoniyati yaratish. Ikkinchi, islom dinining tub asosiy ta'limoti va ana bilimlari sanalgan islom aqidasini hozirgi davr aqliyatining taqozosi va ilmiylik talabiga uyg'un ravishda biror mazhab yoki iqimga biqinib qolmagan asosda o'rinsiz ixtilof va yo'q qarashlardan xoli shaklda izohlab chiqish. Saf va suzuk holatida namoyon qilish. 3. Sog'lom va suzuk aqidaning inson hayotida kam bo'lsa bo'lmaydigan zaruriyatlardan ekanligini ko'rsatib berish. 4. Aql va naql haqiqatlarining birdakligini yoritish. Din ilib kelgan haqiqatlarga o'xshashla, bugungi zamon ilm va haqiqatlarining ajoyib mahoratining, yuksak farosat va puxta tadbirning mahsuli bo'lgan koinotdan iborat bu buyuk mavjudlikning yagona yaratquchisi, idora qilguvchisi borligini muayyanlashtirganligini yoritib berish. 5. Diniy tafakkurni yangilash. Bu o'z navbatida dinni, diniy metodini va diniy xitobini yangilashni o'z ichiga oladi. Chunki dinni yangilash uni aslidagi saf holatiga qaytarib kelish, to'xtovsiz o'zgarayotgan hamda yangilanayotgan dunyoning tabiatini tushunish, har davr va asrda shu davr kishilarining aqliyati, ong saviyasi qabul qiladigan metod qurib chiqish va bu asosda xitob qilish bu ummatning olim ulamolari, ziyolilari ustidagi mas'uliyatlarning biri. 6. Aqida ilmini yangilash. Chunki aqida ilmi dinning ul bilimidir. Bu ilmning vazifasi diniy aqidalarni izohlash, safliqni qo'g'dash va aqidaga doir shubhalarga radiya berishdir. 7. Ilmiy tafakkurni yangilash. Dinning rolini hamda aql va fanning rolini muayyanlashtirish. Har biriga tegishli pozitsiya tutish. Chunki bizning mavqeimizda diniy aqida bilan aql va uning mahsuli bo'lgan ilm va haqiqatlar orasida to'qinishning bo'lishi mumkin emas. 8. Aqidadagi xurofotliklarga, ideyadagi tushkunlik va umidsizliklarga xotima berish. 9. Diniy da'vat yo'nalishini navbatdagi tarjimachilik bosqichidan mustaqil tadqiq qilish, kitob tuzish, radlash va tahqiqlash bosqichiga ko'tarish. Diniy ma'rif va da'vat tashviqot xizmatini yanada yuqori saviyaga olib chiqib, ilmiy va amaliy jihatdan ilg'or metodga ega qilish va yuzlantirish. 10. Islomiyatning diniy va ilmiy meroslarini, qimmat qarashlarini bu asarda qaytadan jo'latish. Ilmiy va madaniy jihatdagi ul asoslarimizning mohiyati va xarakterini ochib berish. Ideyaviy islohot harakatini qanot yaydirish. Asar kimlarga xitob qiladi? Bu asar tuvandagi 6 xil qatlamga tava har bir aql egasiga alohida xitob qiladi. Ular 1. Tug'ma iymon bosqichidan bilim ma'rifatga to'yingan, yuksak iymon martabasiga ko'tarilish istigida bo'layotgan har bir dindor. 2.
mavjudlik haqiqatlarga bir taraflama qarab qolgan yoki yaratquchining qudrati va ulug'ligini ilm asosida emas, qarg'ularcha va go'ngaloq bilan tasavvur qilib olgan har bir dindor. 3. Ma'lum omillar ta'sirida dinga bo'lgan tushunchasi oddiy, aqida ilmiga bo'lgan tunishi yuzaki va Xudo haqidagi tushunchasi tuvan holatdagi har bir dindor. 4. Aql va ilm fan haqiqatlariga bo'lgan tunishi yuzaki. Din bilan aql munosabatining zidligiga ishinib qolgan, ilm fanning koinot kitobini o'qish orqali din olib kelgan haqiqatlarni cho'nqurlab tushunish imkoniyati hozirlay oladiganligiga, uning insoniyat bilim ma'rifat xazinasini yanada keng tafsilotlar bilan ta'minlay oladiganligiga gumon bilan qaraydigan har bir dindor. 5. Dini aqidaning faqatla miros xarakterida yetib kelgan va tadrijiy shakllanib qolgan qimmat qarashdan boshqa narsa emasligiga, iman aqidaning biror aqliy yoki falsafaviy yoki ilmiy jihatlardan mazmut dalil va puxta asoslarga ega emasligiga ishonib qolgan va bu sababli dinga faxrlanish nazarida emas, xuduksirish nazarida qarab qolayotgan dindorlar. 6. Materialistik ma'rif tuzumi yoki materializmchi tashviqotlar va shu asoslash ta'sirida ateizm tafsirlarini pokit deb o'ylab qolgan. İman haqiqatlarini pokitga tayanmagan yoki pokiti yo'q deb tushunib qolgan yoki shundaq da'voda bo'layotgan har bir ateist yoki gumonist. Bu asar Sajiya Islom tadqiqot markazi tomonidan tadqiqot planiga kirgizilishi, shundaqla birodarim doktor Abdulaziz Rahmatullohning ilmiy jihatdan bevosita yetakchilik qilishi, tahrirlik xizmatini bir qo'lliq olib berishi hamda kerakli imkoniyat va ilmiy tadqiqot muhiti hozirlashga kuch chiqarish natijasida 4 yildan ortiq vaqt sarf qilinib bitib chiqdi. Hörmətli qarindaşlar, axırda doktor Abdulaziz Rahmatullohning bu kitobda aytgan muni duolar bilan oxirlashtirmoqchiman. Allohdan bu kitobning vujudga chiqishi uchun planlash, material to'plash, tayyorlik qilish, ko'zdan kechirish va tuzitish jarayonida ko'rsatilgan har turli fidokorlik va tirishchiliklarni, jumladan avtor ikkimizning zimmasiga taqsimlangan mas'uliyat va majburiyatlarni o'rinlash yo'lida bosib o'tgan har bir qadamini kirpik qoqmay o'tkazgan ibodatlik kechalarni Alloh uchun qilingan xolis amallar qatoridan qilib berishini va gunohlarimizni mag'firat, savallikimizni afv qilishini so'rayman. Shundaqla kitobni butkul ummatga, jumladan millatimizga manfaatli qilib berishini, avtorning singdirgan ajriga, yuksak himmatiga, tortgan jafosiga Alloh egamning katta ajr ato qilishini, bu asarni o'zi va oilasi uchun sadaqa jariya qilib berishini so'rayman. Shuningdek, bu asarni tahrirlash, imlosini tuzitish ishlarida himmat qilgan har turli moddiy va ma'naviy yordamlar orqali qo'llagan qarindoshlarimizga Alloh taoladan ajr mukofot tilayman. Amin. Hurmat bilan doktor Abdulaziz Rahmatulloh, Sajiya Islom tadqiqot markazi. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ın isminden başlayayım. Selamun aleyküm. Tövende sizlerle tanıştırmak olan kitabımız kalbide imanı acizliğini bayqagan ve onundan kurtuluş için bar amallarını kılıp bakkan bolsumu taza önümünü görelmegen, Allah'ın azabından korkkan, imanının küçüyüşü ve Allah'ın razılığı erişini tolum arzu kılgan bir kişi tarafından otturup koyulgan bir sual türetkisi de yazılgan muhteşem bir eser. Bu eserinin ismi Dertler Davası. Edda ve Deva ev El-Cevabül Kafi. Bunun avtori İmam İbn Qayyim Cevzi. Bu kitapni tercüm qilish planlaguchi Sirajiddin Azizi. Tercüm qilguchi Muhammad Emin Hacim. Tercümga qatnashuvchilar Abu Bakr Abduqodir, Abduxoliq Said Umar. Bet ve muqovalaylıgıchi A. Aqhun. Bu kitap Şarkı Türkistan Ölmeler Birlik Neşriyatı tarafından İstanbul'da 2019 yılı mayda birinci kıtım neşr kılıngan. Bu kitapның alaylığı tövendikçe. Birinci, bu kitapta adamların ruhi dünyası nihayet ince kılgısıya kılın düşündürülgen. İkinci, insandaki ruhtan ibaret bu cevherge qandaq muamele qilish ve onu qandaq qo'g'dash, shunaqla qandaq oziqlantirishning yo'llari tafsiliy ko'rsatilgan. Uchinchi,
Günah ma'siyatga tushib qolganlarga kechirilmas jinoyatchilar sifatida muomala qilmasdan, balki do'stona holda ularning qo'lidan tutib, to'g'ri yo'lga yetaklashni va to'g'ri yo'l ko'rsatishni tashabbus qilgan. 4. Asarda boshdan oxir ilohiy sevgi va insoniy mehr-muhabbat kuylangan. 5. Ko'plagan hikoyat va qissalarni bayon qilish orqali asarning ta'sirchanligi va jalbkorligi oshirilgan. 6. Temalarga munosib holda xilma-xil mazmundagi she'rlar qistirilishi orqali til va tasvir san'atini parlaq qilib, odamlarning ruhiy dunyosiga sho'ng'ib, qalb qatidagi mehr-muhabbat va fazilat baxtlarini ta'riflab, buruq turumliq ishida tunishib qo'yishning oldini olgan. 7. İnsonni insonlik maqomida tushunish tashabbus qilinib, uni goh farishtalarcha ma'sumlikka ko'p ko'tarib, goh shaytonlarcha azg'unlik bilan tamg'ilashdek o'ngchillik va so'lchillik xohishlardan yiroq turgan. Avtor kitobida qalb kasallariga Qur'on Karim va hadislar ko'rsatmasi bo'yicha diagnoz qo'yib, davolash choralarini o'tirib qo'ygan. Diagnoz qo'yib, doğrusini berish Alloh nozil qilgan Qur'on Karimning xususiyatidir. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Biz Qur'onni mu'minlarga shifo va rahmat qilib nozil qildik. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Alloh taolo har qanday kasalni solsa, uning doğrusini qo'shib beradi. İbn Qayyim bu kitobida gunoh ma'siyatlarning insonning dunyo oxiratiga, ijtimoiy jamiyat va muhitga intayin ziyonli ekanligi to'g'risida tafsiliy to'xtalib, bu gunohlardan qutulish haqida yetarli javoblarni bergan va unlik davolash usullarini ko'rsatib o'tgan. U bu vaqtda butun tirishchiliklari bilan samimiyat ko'rsatgan. Amaliyotda u mushu sohadagi eng ma'lumotliq, bu vaqtda so'z qilishga eng munosib kishidir. Şoňlaşqa kitapni ko'rib chiqqan o'qirmanlar bu kitapning to'limi yaxshi, alohida manfaatli bir kitap ekanligini tushunib ketadi. Bu kitap haqiqatanmi dunyoda yaxshilik, oxiratda baxt saodat izlaydigan kishilarga to'lim zarur bir o'qishliq. Qarindoshlar, bu kitapni o'qib qolgan bo'lsanglar, ostiga inkor shaklida bu kitap to'g'riliq tushunchanglarni yozishinglarni yoki texmi isil kitaplar bilan qarindoshlarimizning tanishib olish uchun yaxshi kitaplarni tavsiya qilishinglarni, kanalımızga a'zo bo'lib va hambahrlab texim ko'p qarindoshlarga tarqatib qo'yishinglarni umid qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Uchar Universitet. Bir Polsha an'anasi. Avtori Umid Shimshak. Tarjima qilguvchi Abdulaziz Aqxon. Tahrirlovchi Abdurahim Davlat. Umid Shimshak 1950-yili İstanbulda tug'ilgan. Bu kitobda polshaliklarning qanday qilib mustaqillikka erishganligi bayon qilingan bo'lib, bu mustaqillikqa necha yuzlagan qurbonliklarni berib, bo'shashmay kecha-kunduz mustaqillik uchun harmay talmay tirishib qo'lga keltirgan shonliq mustaqillik ish izlari bayon qilingan. Va yana g'albining asosliq negizi ilm-irfon ekanligini nihoyat aniq bayon qilgan. Hatta bu ilm-irfon uchun yer osti madrasalarini qurib, xufiyona holda xalqlar uzun mazgil qattiq tirishchilik ko'rsatgan va cho'qim bir kunni g'alaba qildiganligiga jazman ishongan va farzandlarini shu ongda uzun mazgil tarbiyalagan. Polshaliklar shu mustaqillik qo'lga kelguncha oz badallarni to'lamaganligi, hatto bir mustamlikchining qo'lidan yana birining qo'liga tushib, xaritadan tal-tuks o'chirib tashlangan chog'larmi bo'lgan. Va bu davlat 3 parchaga bo'linib, Rossiya, Prosiya, Avstriya qatorliq davlatlar o'zaro bo'lishib olgan. Bu ishg'ol qilguvchilar polshaliklarning qayta bosh ko'tarib chiqishidan qo'rqib, Polsha podshohligini aslatadigan har qanday narsani chekladi va Polsha kulturini, Polsha degan ismni tilga olishni chekladi. Kirish so'z o'rnida Mustaqillik ko'rishi deyilgan aman inson aqliga urush maydonlari keladi. Darvaqa asosan degidek barliq millatlarning tarixida qon bilan yozilgan mustaqillik dastonlari bo'ladi. Lekin ilm-irfon, kultur va san'at sohalarida mustaqillik ko'rishini umumyuzlik holatda uzun muddat yelkasiga olgan millatlar unchalik ko'p emas. Polshaliklar barliq milliy qiymat qarashlari bilan birlikda yo'qolib ketish xavfini bir emas, bir qancha qadam yengdi. Ularning davlatlariga qadam bosgan har bir mustamlikchi tabiatning taqozosi bo'yicha bevosita holda diqqatini bu nishonga markazlashtirgandi. Polsha dastlabda uch qo'shni tarafidan orqa-orqadan bir qancha qadam parchalanib qo'shib olindi. Orqadan ikki qadamliq dunyo urushining har ikkisini butkul shiddati bilan boshdan kechirdi. Natsistlarning ishg'olidan keyin sovetlar keldi, lekin natijada na o'ttirdi Prosiya, na natsistlar, na sovetlar qolmadi.
Polshaliklar bo'lsa, urush maydonlarida to'kilgan qonlar, balki uningdan burun yer ostida to'kilgan tarlarning soyasida o'zlarini tarix sahnasidan butunlay yo'qotib tashlashga bel bog'lagan dushmanlarini orqa-orqadan tarixga dafn qilgan bir xalq bo'lish sifati bilan bugunmi mavjudligini davomlashtirmoqda. Hurmatli qarindoshlar, bu kitobni har bir qarindoshlarimizning bir o'qib chiqish kerak deb qaraganligimiz uchun sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tuvanda sizlarga mushu kitobning uçuş başlanıdı degan babidan azroq o'qib bermoqchi. Asrlar kelib ketdi. 19-asrdagi qo'zg'olon ko'tarish tashabbuslari erlarning, xususan siyosiy jihatda faol harakat qiladigan erlarning ko'p qismining o'lib ketishi yoki surgun qilinishi bilan oxirlashdi. Shuning bilan mayli oilaning turmushini qamdash, kundalik hayotining mashg'ulotlari, mayli Polsha kulturining muhofaza qilinishidek uzun muddatli kurashda bo'lsin, yukning ko'p qismi ayollarning yelkasiga tushdi. Ayollar o'zlarini kutib turayotgan vazifalarga intayin astoydillik va jasorat bilan tutish qildi. Bo'libmi, ma'arif sohasidagi asrlar bo'yicha davomlashgan ijroqashqa xotima bermoq bo'layotgandekla tirishchilik ko'rsatdi. Universitetchi bo'lgan ma'arif bosqichlarining hammasida ayollar erlardan qilishmoqdek darajada o'rin oladi. Lekin buningdan keyingi jarayon uchun fursatlar yo'q edi va u fursatlarni o'zlari yaratish kerak edi. Yanvar qo'zg'oloni yuz berib, aradan 20 yil o'tmay turibla, Davdova ismli yosh bir ayol oliy ma'arif tarbiyasi olish uchun intilayotgan hamshahirlarining talabini qondiradigan bir formula bilan o'tirg'a chiqdi. Bu formula ayollar uchun ochiladigan bir yer osti akademiyasidan iborat edi. 1882-yili 200 dak polshalik yosh qiz o'zlarini qo'llab-quvvatlagan kishilarning uylarida yoshirincha yig'ilishga boshladi. Bu maxfiy yig'ilishlarda Varshavaning danglik ilm ahlilari, falsafachilari va tarixchilari dars o'tadi. Davidova alayda zirak va favqulodda jasoratli bo'lib, bu keng doiralik faoliyatni rus saqchilariga tutilib qolmasdan elib berishga muvaffaq bo'lgan bo'lsa-mu, ruslarning maydonni bo'shqa tashlab qo'yishga ra'yi yo'q edi. Taxminan 1 yilga yaqin vaqt ichida yer osti akademiyaning o'qituvchilarining ko'p sonliqi Varshavadan ketishga majbur bo'lib qoldi. Bu besimlarning polshalik ayollardan olgan javobi bo'lsa, ochiq oshkora holda doil e'lon qilishdan boshqa narsa emas edi. Yer osti akademiyasiga bo'lgan talab shunchalik kuchli ediki, 1883-yillari fakultetlari, sinflari, darslik materiallari, muhokama yig'inlari, imtihonlari va diplomlari bilan asosan hamma narsasi to'liq bir universitetga aylandi. Qorosi, zimini, binosi bo'lmagan rus saqchilarining qo'liga tushib qolmaslik uchun uydan uyga uchib yurgan bu universitetning ismi uchar yoki o'zidigan universitet bo'lib qoldi. Uchadigan universitetning kurslari matematikadan dehqonlikgacha, falsafadan adabiyotgacha bo'lgan nihoyat keng sohani o'z ichiga oladi. Va bularning har biri uchun haftada 2 soat dars o'tiladi. Sinf qilingan uylarning ba'zilari faqat sinflar emas, ayni vaqtda tajribaxona funksiyasini ado qila oladigan shaklda tartibga solinadi. Imkoniyat yaratib beradigan o'quvchilardan simovul xarakterlik haq olinadi. O'quvchilarga simovul xarakterlik dars haqqi beriladi. 6 yillik ta'lim-tarbiya musofasidan keyin o'quvchilarga diplom beriladi. Uchar universitet faqat qizlarni o'qitishni nishon qilgan bir ma'arif tashkiloti emas edi. Lekin o'quvchilarning ko'p sonliqini qizlar tashkil qiladi. 1889-yildan 1890-yilgacha o'qitish yilida Uchar universiteti tizimlangan o'quvchi soni 1000 ga yetdi. Sinflarmi uylarga sig'maydigan holatga yetdi. Darslarning ko'pinchisi bu faoliyatni qo'llab-quvvatlagan jamiyatlarning zallarida, albatta, yana maxfiy holatda o'tilishga boshladi. 1875-yili Polshaning eng boy savdo sanoatchi va yarmilik egillari tarafidan yezi egillik va sanoatning ilmiy yo'sinda taraqqiy qilishiga tuhfa qo'shish maqsadida qurilgan Sanoat va dehqonchilik muzey mazkur o'rinlarning biri edi va Uchar universitetining ba'zi sinflari mushu muzeyda to'planadi. Muzey Uchar universitetiga faqat sinflarni ochib berish bilan qolmadi. Polshalik danliq ximiyachi Napoleon Militserining nazoratchiligi ostida bir ximiya tajribaxonasi qurib, universitetning xizmatiga sundi. Sinflarning bir yerga jam bo'lishidagi qiyinchiliklar nihoyat tabiiy holda o'qituvchidan bakrak kitobga diqqatni markazlashtirish majburiyatini paydo qildi. Qonunli universitetlarga o'xshamaydigan tarafi bu yerda o'quvchilar o'qituvchilardan oz narsa kutib, nuqtaliq holda o'zining tirishchanligiga tayanishga majbur edi. Buning mahsuli sifatida ensiklopediya turidagi darslik kitoblari modeli o'tirg'i chiqdi. Bular bir qarashga o'zigidan o'rganish kitoblari edi. Dars temasiga aloqador ensiklopedik ma'lumotlar bilan birga temani qanday muzokara qilish kerakligiga doir ko'rsatmalar va u temaga qo'shimcha murojaat qilishga bo'ladigan manbalarning tizimligimi mazkur kitoblarda bor edi. Bu kitoblarni Varshavadagi uylarning ko'pinchisidan tepish mumkin edi. O'zligidan o'rganish faoliyatlarining bir moda holatida xalqning butkul qatlamlarini o'z ichiga olishida mazkur dars kitoblarining tuhfasi bor edi.
Uchar universitet Polshaliklar Ruslar bilan Germanlarning Polsha kültürünü umumyüzlik tarixdan o'chirib tashlash urinishlarga qarshi kollektiv to'yg'u bilan yozib chiqqan bir dastonga aylangandi. Bu to'limi uzun bir kurash edi. Ruslar yoki Germanlarning ko'zidan qaraganda bundaq bir kurashning tushuniksiz taraflari yo'q edi. Uzun mezgillik siyosatlar davlatning imkoniyatlaridan foydalangan holda bir markazda planlanib ijro qilinadi. Polsha xalqining bir butun holatda mushundaq uzun va mushaqqatli yo'lni tanlashi, shundaqla uzun yillar bo'yicha astoydillik bilan amaliylashtirishi bo'lsa, tarixda nihoyat az uchraydigan bir milliy mujodalaning ulgusini tashkil qilgan edi. Ruslar bilan Germanlar Polsha tarixini va kulturini bir butun holatda bir millatdan burungi davriga dafn qilib, uningga doir hech qanday iz qoldirmaslikka tirishayotgan bo'lsa, Polshaliklarmi o'z kelajaklarini bir gavda holatida ilmga, kulturga va san'atga ega bo'lishda va bu qimmat qarashlarni badalining qanday bo'lishidan qat'iy nazar muhofazat qilib qo'llashda deb qaraydi. Bu yo'lda o'zlarini kutayotgan mushaqqat va xavflardan hech kim bexabar emas edi. Shundaqla ularning hech biri qisqa vaqt ichida parlaq natijalarni qo'lga keltiradiganligini kutmaydi. Ular matematikaning, fizikaning, biologiyaning, tarixning, falsafaning, adabiyotning, naqshi musiqining eng inchik tafsilotlari bilan yillar bo'yicha mashg'ul bo'ladi va bir qancha quruliq ma'lumotga ega bo'lish uchun oqshomlari uydan uyga uchadi. Ilm o'rganish yoki o'gitish asnosida tutilib qolishning qiyin qistoqqa elinish, turmaga solinish yoki Sibiryaga surgun qilinishdak to'laydigan badallari bor edi. Polshalik yoshlar bu badallarni to'lasimi, ko'zlagan go'zal kunlarni o'zlarining hayotligida ko'rmaydiganliklarini biladi. Aslida ular bu anga ega bo'lgan chig'dila umidsizlikni va yengilmas kuchni qo'lga keltirgandi. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yil yanvarda Taklimakan Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilingan qadrli yozuvchimiz ustoz Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning tarjima qilgan Tafsir Muyassar nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tahriri Abdurrahim Davlat, korrektor Abdul Aziz Axun. Tafsir Muyassardan iborat bu shalloq tafsirining muqaddimasida mundaq yozilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Muqaddima. Barcha madhiya va go'zal maqtashlar olamlarning Rabbi Alloh taologa xosdir. Alloh taologa hamd sano etamiz. Uningdan yordam tilaymiz. Uningga istig'for etamiz. Uningga sig'inib, nafsimizning yomonligidan, amallarimizning nacharligidan panoh tilaymiz. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini hech kim ozdira olmaydi. Alloh taolo hidoyat qilmagan kishini hech kim hidoyat qila olmaydi. Alloh taolodan boshqa hech qanday iloh yo'qligiga, uning hech bir sherik yo'qligiga va Muhammad alayhisalomning Alloh taoloning bandasi va payg'ambar ekanligiga chin qalbimdan guvohlik beraman. Tafsir Qur'on Karimning ma'nosini tushuntirib beradigan, ahkomlarni va hikmatlarni o'ttirg'i chiqaradigan ilm demakdir. Qur'on Karimni tafsir qilish payg'ambar alayhisalomning zamonidan boshlangan bo'lib, payg'ambar alayhisalom tunji mufassir hisoblanadi. Shuningdan keyin zamonimizga qadar bu ish davomlashib kelmoqda. Zamonimizdagi barliq musulmonlarning foydalanishi uchun tafsir prinsiplariga uyg'un, salaf solihlarning yo'liga muvofiq ishonch qilgan bo'ladigan oyatlarning ma'nosini va maqsad g'oyalarini ro'shan bayon qilib beradigan mazmunliq, ixcham bir tafsir hozirlab chiqish intayin zarur bo'lib qolgan edi. Madina Munawvara shahridagi Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi bu sharafli vazifani o'z ustiga olgan bo'lib, butun dunyodagi musulmonlarning tilini qildi. Shuning bilan mazkur tafsirning sinoq nusxasini tayyorlab chiqishga tafsir ilmida to'shqan, bu sohadagi mo'l amgaklari bilan to'nilgan mashhur ustozlar taklif qilindi va tuvandek shartlar qo'yildi. 1. Oyatlarni salaf solihlarning e'tiqodiga uyg'un, ahli sunnat va jamoa mazhabida tafsir qilish. 2. Naqli tafsirlarni boshqa tafsirlarning oldiga qo'yish. 3. Naql keltirishda to'g'ri deb qaralganlarga kifoya qilish. 4. Tafsir jarayonida Qur'onning ko'rsatmalarini va shariatning maqsadlarini o'ttirg'i chiqarish. 5. Tafsirda ishlatgan so'zlar o'ng'ay va ixcham so'zlar. 6. To'xtalayotgan oyatning ma'nosini tafsir qilish, munosabatli oyatlarning ma'nolarini shu oyatlarning tafsirida bayon qilishga qoldirish. 7. Oyatlarning ma'nolarini naqlga hojat bo'lmasdan udul bayon qilish. Faqat zaruriyat tug'ilganda shunga qarab ish ko'rish. 8. Tafsirning hafsining Asimdan o'rgangan qiroatiga muvofiq bo'lishi. Ya'ni Hafiz ustozi Asim ibn Abu Najud degan kishidan o'rgangan va talablarga umumlashtirilgan qiroat turi bo'lib, islom dunyosida keng umumlashgan. Buningdan boshqa yana 9 xil qiroat turi mavjud. 9. Qiroat turlari grammatika, morfologiya va stilistika degandek fanlarga kirmaslik. 10. Har bir oyatni mustaqil tafsir qilish, ma'nosi bir-biriga bog'lanish bo'lganlarini birlashtirib tafsir qilish. Oyatning lavzini zarur bo'lib qolmagan ahvolda takrorlamaslik
va har bir oyatning nomerini shu oyatning beshiga qo'yish. 10. Tafsir Qur'on batlarining atrofiga siqqudek ixchamliqda bo'lish. 12. Mufassirlarning bu tafsirning ko'plagan tillarga tarjima qilinganligini esidan chiqarmagan holda tarjima qilish qiyin bo'ladigan so'zlarni ishlatishdan saqlanishi. Bu tafsirni tayyorlash vazifasini o'z ustiga olgan mufassir ustozlar yuqorida bayon qilingan shartlarga to'liq rioya qilgan holda ish ko'rib, bu sharafli vazifani tamomlagandan keyin Padişah Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasida tashkillangan maxsus komiteta tarafidan tekshirib chiqildi. Ondan Saudiya Arabiston Diniy ishlar ministrligiga qarashli ayrim 2 komiteta tarafidan qarab chiqildi. Ondan bu tafsirning tunji nusxasi nashr qilindi. Mazkur tafsirning birinchi nusxasi nashr qilinib tarqatilgandan keyin uning o'ng'ayligi, iboralarining yengil va tushunishli bo'lganligi uchun kishilarning qiziqishini oshirdi va har kim uningdan birini o'ziga hamroh qilishga oldirdi. İnsanlar qilgan ishlarning xatolikdan xoli va mukammal bo'lishi mumkin bo'lmagandek, bu tafsirdami ba'zi xatoliklar va g'alatlar yuz bergan bo'lib, ular o'qirmanlardan kelgan baho va inkaslardan ma'lum bo'ldi. Shuning bilan maxsus tekshirish komiteti a'zolari bu inkaslarni bir-birlab o'qib chiqib, ko'rilgan xatoliklarni va g'alatlarni astoydil tuzitib chiqdi. Tafsirlarda ko'p ishlatilib kelgan "Ya Muhammad, ey Muhammad" degan xitob "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy" ey payg'ambar deb o'zgartirildi. Faqat 11 o'rinda o'z biti qoldirildi. Bu mushu 11 o'rindagi xitobning Muhammad alayhisolamning payg'ambarligini e'tirof qilmaydiganlarning tilidan hikoya qilingan xitoblar bo'lganlik sababdan edi. Tafsiri Muyassar nomli bu tafsir alohida tanlangan yuzlarcha mashhur tafsir ustozi tomonidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunishli tafsir bo'lib, bu tafsir Padişah Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi tomonidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilinib tarqatilgan bo'lsa-mu, hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi barliq kelmagan edi. Men uzundan beri mushundaq ixcham va mazmunli tafsirni vujudga chiqarishga intilib kelgan edim. Alloh taolaning iltifoti bilan bu tafsirni uchratdim va muqaddimasini o'qib chiqibla bu tafsirning men izlayotgan tafsir ekanligini bildim. Shuning bilan Alloh taoladan yordam tilab tarjima qilishga boshladim. 1 yildan ko'proq vaqt ichida tarjimani bitirib bo'ldim. Janobi Alloh taolaning fikrni bu sharafli xizmatga muvaffaq qilganligiga ko'plab shukr qilaman. Alloh taolaning bu tarjimani Uyg'ur xalqimga manfaat qilib berishini va meni, ota-onamni, oila a'zolarimni buning ajr savobidan bahramand qilishini tuvanchilik bilan tilayman. Muhammad Yusuf Muhammad Tursun, Hijriya 1440-yili Zulhajning 13-kuni. Milodiya 2019-yili 14-avgust, Chorshanba. Saudiya Arabiston, Jidda. Hurmatli qarindoshlar, kanalımızga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum. Aziz Uyg'ur qarindoshlarim, men Faqir Muhammad Yusuf. Bundan ilgari 30 ga yaqin islomiy asarni yozib nashr qildirgan bo'lsam-mu, men uchun Qur'on Karimning xizmatini qilish, Qur'on Karimga aloqador asarlarni chiqarish bu men uchun eng zo'r sharaflik va cho'ng ish. Bundan 19 yil ilgari Tafsir Javharlari nomli bir tafsirni boshlagandim. O 10 tomliq yaqinda qo'limdan chiqdi, yaqinda nashrdan chiqdi. Shuning bilan birga Qur'on Karimning tarjimasini alohida ishlagan. Endi hozir Tafsir Muyassarni tarjima qilib nashr qildik. Shuning bilan men shunday o'ylagan, Qur'on Karim to'g'riliq normal bir tarjimasi odatdagi har qanday saviyadagi kishilarga, uningdan sal yuqori saviyaga Qur'onning tarjima bilan tafsirning orasidagi sal tafsirliroq yana bir ma'lumot. Uningdan keyin izlanadiganlarga, ulamolarga, ziyolilarga, ilm ahllariga tafsilroq bir tafsir deb shuni maqsad nishonlagan. Asosan bu nishonimni Allohning izni bilan urindigan bo'ldim. Qur'on Karimning tarjimasi odatda har qanday odam Qur'on Karimda Alloh taolo bizga nima debdi deb uni to'liq tushuna oladigan. Tafsir Muyassar, hozir bu Tafsir Muyassar uningdan sal tafsilroq endi jiqroq ma'lumot oldiganlarga. Uningdan Tafsir Javharlari bu endi izlanadiganlarga, oyatlar to'g'risida, oyatlarningki nozil bo'lish sabablari to'g'risida izlanadiganlarga, oyatlarni ilinadigan dars va ko'rsatmalar to'g'risida izlanadiganlarga uni tafsil qildik.
Şunun bilan bu Tafsir Muyassar nomli bu asar alohida tanlangan, yüzlerce mashhur tafsir ustozi tarafidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunishli tafsir. Bu tafsir Padişah Fahd Qur'on Kerim nashr qilish akademiyasi tarafidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilib tarqatilgan. Hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi borliqqa kelmagan. Men bu tafsirni bir ko'ribla tarjima qilishga qiziqib qoldim. Shuning bilan Allohning iltifoti bilan buni tarjima qilib nashrga berdik. Bu yilning 5-ida, ya'ni 2020-yili yanvarda bu tafsir besilib tarqatildi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dong qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simovul adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'chqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simovuli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlərə bu kitabdan azraq tanışlıq beriş üçün aşu qeyri çoçqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. O dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni borchum deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yaşından boshlabla hayotning xovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar ömür bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgadan necha hassa ko'p bo'lganda-mu bayashat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichar yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak selinadigan kunlardan qutulamiz. Jonliqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni mudbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab boqay. Sizlar oldingi yili qancha ming gallat sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni boqadigan bu sutlar nega ketdi?
Bu sizlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey Mekiyanlar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonusdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yeshig'i to'shibla setib o'tildi. Shundan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Oshqalmoqdek qo'tanni bilak nimaga erishding? Hatto ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlashtirib qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'shqi kuchuklari bir yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning beshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'xu deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsak, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jonas uni ojiz qiriq qatorida setib o'tdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jonas bo'yniga kesak bog'lab atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib o'tdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish ochadiganligi 5 qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chang tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringlarga yetkazinglar. G'alba qilgani qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, samanglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mabodo insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qatsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqaraylik. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yaylik. Mushuklar qarshi bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarshi turish bileti tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esonlarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda, ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamaki chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo sotib qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'rg'on nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklimakan kitobxonasi.
Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dam qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'shqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqaliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlarga bu kitobdan azroq tanishlik berish uchun ashu qayri cho'chqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni borchum deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deyolmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha amgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yoshidan boshlabla hayotning xovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar umr bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgadan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayashat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashayalaydi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak salinadigan kunlardan qutulamiz. Jonliqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni mudbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab boqay. Sizlar oldin qiyla qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldin qiyla sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonisdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yashig'i to'shibla setib o'tildi. Shundan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatta ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlash to'g'ri qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dodlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'shqi kuchuklari 1 yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulfat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'g'u deganlarning hammasilar bu qismatdan qochib qutulolmaydi. At bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q.
Yoksirni alsak, uning qavul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jonas uni ojiz qiriq qatorida setib etadi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. İtlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jonas bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib etadi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. O bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish ochadiganligi besh qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chang tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringizga yetkazinglar. G'alba qilganing qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, samanglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mubada insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qatsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yovtoshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarish bilib tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarish turish bilib tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda, ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamok chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo sotib qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki dot bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akam kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Guliston. Avtori Shayx Sa'di. Tarjima qilguvchi Rahmatulloh Jari. Mas'ul muharrirlari Xo'ja Abdullah Osman Tiyibjon Ilyop. Paris xalqining 13-asrda o'tgan ulug' mutafakkur shoiri Shayx Sa'dining Guliston nomli mashhur asri yolg'iz Paris klassik adabiyotida eng qimmatli boylik va muhim yodgorliklardan biri bo'lib qolmasdan, balki jahon madaniyat xazinasidami o'ziga munosib hurmatli bir o'rinni egallagan. Guliston qofiyalik so'zlardan tuzilgan qisqa hikoyalar, hikmatlar, ibratli so'zlar to'plamidan iborat bo'lib, har bir hikoya oraliqiga muvofiq she'r misralari qistirilgan. 8 boblik bu nadir asarda shu zamondagi ijtimoiy turmushning eng muhim taraflari,
Bo'libmi 13 asrdagi feodalizm jamiyatining turli qatlamlaridagi hayotning real manzarasi ajoyib to'liq suratlab berilgan. Adolat, insonparvarlik, vatanparvarlik, xalqni suyish, sadoqat, vafo, mehr-muhabbat, saxiylik, oliyjanoblik va boshqa go'zal axloq fazilatlar madhiyalangan. Qaloqliq, jaholat, riyokorlik, yolg'onchilik, aldamchilik, ochko'zlik, zolimlik va shunga o'xshash jamiyatdagi chirikliklar hajviy til bilan kaskin tanqid ostiga olingan. Avtorining to'liq ismi Shayx Muslihiddin Sa'di Shirozi bo'lib, 1203 yili o'pchorisida Eronning Shiroz shahrida o'rta qatlamga mansub o'qimishliq oilada dunyoga kelgan. Taxminan 20 yosh vaqtida O'rta Sharqning madaniyat markazi hisoblangan qadimiy shahar Bag'dodga berib, mashhur Nizomiya madrasasida ilm tahsil qilgan. U kichik chig'ida o'z vatanidan ko'p qatim safarga chiqib, chet mamlakatlarda va Sharqning bir muncha shaharlarida sayohatda bo'lgan. 14 qatim haj qilgan. G'arbda Shimoliy Afrikaga qadar borgan. Arab sahralarini kezgan. Misr, Habashiston, Turkiya qatorliq mamlakatlarda bo'lgan. Damashq, Yerusalim, Tripoli, Halab qatorliq shaharlarni ko'rgan. Sharqda Afg'oniston, Hindiston, O'rta Osiyo rayonlarida safar ziyoratda bo'lgan. Elimizning qadimiy shahri bo'lgan Qashqarga kelib ketgan. Sa'di o'z zamonasida yuksak axloqning oliyjanob kuychisi, adolatning qizg'in himoyachisi bo'lgan edi. U dunyodagi qarama-qarshiliklarni, odamlar o'rtasidagi tengsizlikni cho'nqur tushunib yetgachga, bu qarama-qarshiliklarni o'z asarlarida donolik bilan aks ettirgan. U dunyoga, o'z vataniga, kishilarga muhabbat bilan qarashni targ'ib qilgan. Xalqlarning qarindoshligi va barobarligini yoqlagan. Shoir taxminan 1292-yili 90 yoshida vafot bo'lgan. Tövəndə sizlərə mushu kitobdagi bu buyuk shoirning vatanimizda o'tgan kunlarini yozgan parchasini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Hikoyat. Bir yili Muhammad Xorazmshoh, Alloh uning rahmat qilsin, bir maslahatni ko'zda tutib, xato bilan sulh tuzishni ixtiyor qilib qoldi. Men Qashqar jamiyatiga kirgan edim, bir o'g'ilni ko'rdimki, g'oyat kelishgan, nihoyat chiroyli edi. Uning misolida bunalar aytiladi. Mualliming bar sho'xliqni, dilbarlikni o'rgatgan, jafo koyish, noz qilishni, zo'migarlikni o'rgatgan. Men odamni bu suratda, bu qomatda, xuluqda ko'rganim yo'q, balkim pari bu hunarni o'rgatgan. Uning qo'lida Zamaxsharining nahviy muqaddimasi bo'lib, u hadab Zayd Umarni urdi. Fe'l o'timlik fe'l bo'lib, harakati Umarning ustida deb o'qiyotdi. Men dedim: "Ey o'g'il, Xorazm bilan xato sulh tuzishdi. Ammo Zayd bilan Umarning adovati teqichi tugmadimi?" U kulib ketdi-da, tug'ilgan yerimni so'radi. Men Shiroz tuprog'idan dedim. O'g'il dedi: "Said she'rlaridan qaysini bilasiz?" Men dedim: "Men yo'liqdim bir tilchiga, hujum qildi g'azabda, shudam go'yo Zayd Umarga jangda qarshi turgandek. U tartidi etigini, ko'tarmasdan beshini, balkim tartgan etigini dal shu kishi bo'lgandek." U biroz vaqt o'ylandi-da dedi: "Uning she'rlarining ko'pinchisi bizning diyorimizda Faris tilida o'qiladi. Agar farischa o'qigan bo'lsangiz, tushunishga osonroq bo'ladi. Chunki kishiga uqumiga qarab so'zlagan degan maqol bor." Men dedim: "Tabiating qilsa havas nahviga, dilimizda o'rin yo'qdir savrga. Senki oshiq ko'nglin olding Said bilan, biz banit sana sen Umar ham Zayd bilan." Atsi degan safarga atlanmoqchi bo'lib turganimizda birisi uningga: "Heliq kishi Said bo'ladi" deb aytib qo'ygan bo'lishi mumkin. U qashimga aldirab yetib kelib, mehrivonlik ko'rsatib ketdi va afsuslanib: "Nemishqa shuncha vaqtdan buyon men Saidi deb aytmaysiz? Ulug'larimizning qadam tajribaga tashakkur bildirish uchun xizmat kamarini bog'lagan bo'latdim" dedi. Men dedim: "Sening oldingda mendan shu kishi men bo'laman degan ovoz chiqishi mumkinmi?" U dedi: "Bu viloyatda bir necha vaqt aram olsangiz, biz xizmatingizni qilishdan bahramand bo'lsak nima bo'ladi?" Men dedim: "Buni bir hikoyaning sababi bilan turolmayman. Ko'rdim men tog' ichida danani, g'arqa tang qilmabdi bu dunyoni. Kirmaysan shaharga nechun dedim, g'am tugun ketadi tamon dildin. Dedi ko'p shaharda pari ruxsar, loy ko'paysa pilmi shuncha patar." Men shu so'zni aytgandan keyin bir-birimizning yuz ko'zidan so'yishib xo'shlashdik. Na payda do'st yuzini so'ymakdan,
Hem şu paytda xayrlashmakdan yar bilan xo'shlashgan mekan alma, bir beti al, bir beti sariq go'ya. Ölmesem vida kuni hasratda, dema sodiq meni muhabbatda. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2017 yil oktyabrda Taklamakan Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilingan Amerikalik yozuvchi Nick Holdstonning Xitoydagi unutilgan xalq nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tarjima qiluvchi Anvar To'xti. Bu kitob 8 bobdan tarkib topgan bo'lib, avtor oldingi bo'laklarda vatanimizda yaqinqi zamon milliy kimligimizga ta'sir ko'rsatgan tarixiy va siyosiy kuchlar haqida to'xtaladi. Va keyingi boblarda bo'lsa yaqinqi 25 yil mobaynida yuz bergan har xil voqealarni, ya'ni rayondagi tinch aram muhit, yuz berib turgan zo'ravonlik voqealari va yoki mazkur rayon bilan bo'lgan munosabati bo'lgan boshqa voqealar haqida to'xtaladi. Ya'ni 1990 yildagi Barin voqeasi, 1997 yildagi G'ulji voqeasi, 2009 yildagi Urumchi voqeasi, ondan 2013 yili va 2014 yillari Beijing, Kunming va Urumchida yuz bergan voqealar haqida to'xtaladi. Yana avtor o'zining kitobi haqida to'xtalib bundoq deydi. Shinjongdagi hodisalarni Xitoydagi umumiy muhit bilan bog'lab turib tahlil qilishni tavsiya qilaman. Shunday qilgandala, u yerdagi barobarsizliklarning zodi qaysi darajada mazkur rayonga, jumladan Uyg'urlarga xos ekanligini to'g'ri tushuna olamiz. Keng ma'nodan olib aytganda, mazkur kitob bizning Xitoydagi kishilik huquqqa qarshilik ko'rsatish harakatlari va milliy masalalar haqida to'xtalganimizdagi mavqeimizning xato to'g'riliq haqida o'ylanishimizni tavsiya qiladi. Shunlashqa, mening qarashimcha, Shinjongdagi Uyg'urlar haqida o'ylanganimizda ular faqat bir mustabid hokim mutlaq Xitoyni asos qilgan hokimiyatning besimida qolgan bir oz sonliq millat deb qaraydigan bo'lsak, bu xil qarashning o'zida o'xshashlik ko'zga ko'rinmagan nozik masalalar saqlanib qoladi. Chunki unda qiladigan bo'lsak, biz oddiy fuqarolarning qanday qilib hukumatning besimiga mos usulda taqobil turib kelayotganligidek realliklarni ko'rolmay qolamiz. Mening yana bir qarashim shuki, toki mushu kamgacha biz Uyg'urlarning ommabop madaniyatiga yetarli e'tibor bermay keldik. Meningcha, nurg'unlagan Uyg'urlarning zodi nimalarni o'ylaydiganligini tushunishimizning o'zi amaliyotda yuqorqidek qo'lga xanjar ko'tarib odamlar to'piga hujum qilgan oz sondagi kishilarni tushunganimizdan Uyg'urlarning manfaati uchun bagrak foydali deb qarayman. Men mazkur kitobimda Uyg'urlarning hozirgi zamon madaniyatining qisman omillarini mulohaza qilish orqali Uyg'urlarning qandaqdir kishilarning nazaridagi butun mavjudligi bilan faqat Xitoylarga qarshilik ko'rsatish uchun beg'ishlangan bir millat emasligini kishilarning sabiga solish maqsadim bor. Men yana Xitoy hokimiyatining milliy siyosatiga norozilik bildirganlik uchun og'ir badal to'lagan ikki Uyg'ur ziyolisining sezgirlashishi haqida to'xtalaman. Bularning biri Xitoyning Shinjongdagi atom bombasini o'tkazish tufaylidan mazkur rayonda o'sma kesili nisbatining oshib ketganligini pash qilgan Anvar To'xti. Yana biri bo'lsa, Uyg'urlarning insoniy huquqlari uchun mujodala qilayotgan asosli organ Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Robiya Qodir xonimdir. Mazkur tashkilot kommunist Xitoylarning davri Uyg'ur tarixidagi eng qorong'u bir bosqich. Hozir Uyg'ur millatining mavjudligi tahdid ostida qoldi degan qarashini ilgari surib kelmoqda. Oxirida men odat bo'yicha Uyg'urlarning kelgusi haqida o'z farzimni o'ttirib qo'yaman. Ammo mening Shinjongning kelgusi haqidagi farzim o'qirmanlarni umidsizlantirib qo'yishi mumkin. Shinjongda Uyg'urlarning mavjudligiga tahdid solayotgan va ularning kunining yomonlashishiga sabab bo'layotgan asosli kuchlarning ko'p qismining yaqin kelgusida ojizlashadigandak emas. Ammo men yanada Shinjong haqida yozma va boshqa noto'g'ri uchurlardagi xatoliklarning pardasini echitarisak, shundaqla Uyg'urlarning zodi nimani talab qilayotganligini va qanday o'ylaydiganligini farqlantira olsak, qisman Uyg'urlarning bo'libmi yosh avlodlarning Uyg'ur jamiyati duch kelayotgan besimga va cheklamalarga bardoshlik berish qobiliyatini yetildirish orqali millatning kimligini, mavjudligini saqlab qolishning shart-sharoitlarini hozirlab menayotganligini bayqay olamiz. Hurmatli kitob anglag'uchi qarindoshlar, oxirida sizlarga bu kitobni tarjima qiluvchi Anvar To'xti apandimning bu kitobdagi Checheniya to'g'risida yozgan kichikina bir parchasi bilan oxirlashtirmoqchiman. Xuddi jahondagi ishlarning tashqi ko'rinishi bilan ichki haqiqat o'xshash bo'lmagandek, dunyo siyosatining amaliyoti bilan ko'rinishdagi ifodasi farqli bo'ladi.
Afsuski, biz hissiy fikr qilishga odatlanib qolganligimiz uchun doim masalaning yuzaki ifodasini ko'rib, siyosiy o'yinlarning haqiqatini va ariq ko'rinishini ko'rish iqtidorimiz yetishmagan. Taki bugungacha biz Checheniya urushidan ta'sirlanib, chechenlarning jasoratidan qattiq hayajonlanib ketyapmiz. Chunki bizning nazarimizda Checheniya urushini chechenlar milliy mustaqillikni qo'lga keltirish uchun qo'zg'agan deb bilamiz. Biz chechenlarning qahramonlik ruhini maqtab, ularning mag'lubiyati uchun afsuslanamiz. Aradan shuncha yillar o'tgandan keyin bugungi kunda Checheniya urushi haqidagi haqiqat asta-asta oshkorlanishga boshlagan. Ma'lumki, bu urushni Batur chechenlar boshlagan urush emas, balki Rossiya prezidenti Putin siyosiy nufuz va nom obro'y qozonish uchun rejissyorlik qilgan bir qatimliq o'yin ekanligi olamga oshkorlandi. Ammo urushning portlashi haqidagi uchurlarning hammasi yolg'on bo'lib chiqdi. Demak, butun dunyo bu o'yinda ahmoq qilingan edi. Masalan, BBC ishlagan Putinning yo'li degan hujjatli filmda bu urushning bosh-oxiri butun jarayoni bilan tafsiliy xotirlab chiqilgan. Putinning ochko'z hokimiyati Rossiyaning egisi kim degan kitobi bilan Aleksandr bilan Yuriy birlashib yozgan Rossiyaning abdini echib tashlash degan kitobda Checheniya urushining haqiqiy tafsili bayon qilingan. Aleksandr bu kitobni yozganlik uchun jinidan ayrilib qolgan. Ammo u ig'ir badal to'lash orqali Checheniya xalqining boshqalar ilgari surgandek terrorchilar emasligini, shundaqla bu qadimgi urushni ularning qo'zg'amaganligini dalillab bergan. Amaliyotda Moskvadagi o'ltiroq binolarning portlashi qatorliq terrorlik harakatlarining hammasi Rossiyaning maxfiy soqchilari olib borganligi oshkorlangan. Aleksandr bu suiqasdga munosabatli haqiqiy ahvolni olamga echib tashlaganlik uchun Putin odam avatib, radioaktiv dori bilan uni zaharlab o'ldirgizayotgan. Onun matem murasimiga nurg'unlagan checheniyalik musulmonlar qatnashib, uning uchun qayg'urgan. Mashinaga o'xshash reallikdan odamning kallasida vatanimizda yuz berayotgan nurg'unlagan voqealarning zodi qancha % rastu degan gumon paydo bo'ladi. Ba'zi hissiy fikr qiladigan, ammo bir siyosiyonning qudratqo'liq bilan to'lgan quruq gaplardan hayajonlanib ketadi. Ammo aqli fikr qilg'uvchilar bo'lsa, bu siyosiyonning qilayotgan ishlari va qilmishiga qarab ondan baho beradi. Chunki quruq gap xuddi havoga o'xshashla hech qanday bir iz qoldirmay yo'qolib ketadi. Ammo qilmishning tarixda iznasi saqlanib qoladi. Bizning siyosiy rahbarlarimiz doim quruq davron selib, tutamga chiqqidek bir ishning tayini bo'lmaganligi uchun azaldan beri chet el siyosiyonlarining Xitoy bilan sodlashadigan o'yinchiqiga aylanib kelmoqda. Hurmatli qarindoshlar, bugungi kitob tunishtirishimiz mush yerda oxirlashdi. Oxirida qarindoshlarga deydiganim, biz hozir Uyg'urning da'vosini xalqaroga anlatamiz desak, nemishqa xalqaro bizning dardimizni anglag'ili unmaydi deganimizda, bu masalaning bir qancha sabablaridan birisi bo'lsa, birinchi, Uyg'ur degan kim deganda nurg'un insonlar uqmaydi. Ikkinchi, Sharqiy Turkiston degan yerning borlig'ini uqmaydi. Uchinchisi, Sharqiy Turkistonning bayrog'ini uqmaydi. To'rtinchisi bo'lsa, ko'pincha kishilar vatanimizda qanchalik zulmning borlig'ini bilmaydi. Beshinchisi, Xitoy bilan Uyg'urlarning tubdan o'xshamaydigan, qilchimi yaqin kelmaydigan ikki qabila ekanligimizni his qilib yetolmaydi. Mana shu nuqtalardan hech bo'lmasa xalqaro unutib ketgan bu millatimizni tunishtirib chiqadigan bir kitobni yozib chiqilishi kerak. Balkim siz bu kitobni o'qigan chog'ingizda yozuvchining ba'zi ideallari, tushunchalari va yoki bizni xato tunib qolgan yerlari bo'lsa, texim yaxshisini yozishga tirishing va yoki boshqalarning yozishiga yordam qiling. Chunki avtorining vatanimizda turgan vaqti faqat 1 yil atrofida bo'lganligi uchun bizni to'liq tushunib keta olishi natoyin. Ham uning ustiga bizmi bir chet ellikning ko'zidan o'zimizni tunish fursatiga ega bo'la oladiganmiz va qaysi taraflardan ketkizib qo'yotimiz, qaysi taraflarga bo'lgan ehtiyojimiz zo'r, ya'ni nimalarni qilishimiz kerakligini bila olamiz. Qani qarindoshim, agar bu programmaga qiziqqan bo'lsangiz, boshqalarning yangi kitoblardan xabardor bo'lib qolish uchun kanalimizga a'zo bo'lib, ham bahrlashni unutmag'aysizlar. Bizning bu kanalni qo'yishdagi maqsadimiz shu. Ana tilimizni qo'g'dab qilish va milliy madaniyatimizning azroqmi bo'lsa qo'limizdan kelishicha saqlanib qolishi uchun kuch chiqarish. Shuning uchun qarindoshlarning kanalimizning texnik yaxshi xizmat qilishi uchun tunishtirilishni arzu qilgan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yishingizni va boshqa taklif fikringizni aymasliklarini umid qilamiz. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Ya mustaqillik, ya o'lim.
Abdori izchiman. Hurmatli qarindoshlar, tuanda sizlarga kitobning kirish so'z qismida Abdor mushu kitobdagi fikrlarining xulosalarini bayon qilganligini, tafsilotini bo'lsa har qaysi boblarda tafsiliy to'xtalganligini ko'z tutib, sizlarga faqat kirish so'z qismini huzuringizga sunmoqchiman. Savrchanlik bilan oxirgacha anglab, ostiga fikrlaringiz bo'lsa o'rtoqlashishinglarni umid qilaman. Rahmat. Kirish so'z. Uyg'ur xalqi bugun Xitoy tajovuzchilaridan qutulib, mustaqil milliy davlatini qayta asliga keltirish imkoniyatlariga egami? Birinchi, agar bundaq bir imkoniyatga ega deganimizda, bu davlatning qaysi xil usulda, qandaq bosqichlar bo'yicha, qanchalik vaqtda, qandaq badallarni to'lab va kim asliga keltira oladi? Ikkinchi, agar bundaq imkoniyat qolmagan bo'lsa, millionlagan xalqimizni ishga oshirg'ul bo'lmaydigan quruq xiyolning keyniga silib, bekordan avar qilish o'rniga bu millatni saqlab qolishning eng aqalliy choralari ustida izlanib ko'rishning yomoni bo'lmas kerak. Biz bu kitobda vatanimiz Sharqiy Turkistonning milliy mustaqilligini qo'lga keltirishning eng oxirgi fursati qolgan bir davrda turayotganligimizni, agar bu fursatni qo'ldan berib qo'yganimizda majburiy va to'liq xitoylashishni shartsiz qabul qilish vositasi orqali millatimizni saqlab qolish uchun tirishish davriga kirib qolishdan qochib qutulmaymiz deydigan mo'ljarga ishongan holda milliy mustaqillikni qo'lga keltirishning birdan bir to'g'ri yo'li deb qaraladigan 3 bosqichli harakat shaklini tahlil qilib o'tamiz. Bu masala bugungacha xalqimiz orasida maxsus talash-tartib qilinmagan bir tema bo'lgani uchun bu kitobda har qancha keng va cho'nqur tahlil qildik deb qaraganimizdami, tövəndə mülayiz qıldıqan temalarda yana nurg'un yetersizliklarga, hatto xatoliklarga yo'l qo'yishdan saqlanib qolmasligimiz mumkin. Ammo shunga ishonamizki, bu turdagi munoziralarimizning cho'nqurlashishiga ergishib, vatanimizning kelgusi taqdiri haqidagi fikrlarimiz kun sayin mukammallashib, pat yaqinda milliy mustaqillik harakatiga aylantirishimizga ishonamiz. Biz bu kitobda ana shunday bir aqidani tiklab olishimiz uchun yangicha bir harakat uslubini o'ttirib qo'yishga tirishdik. Bu usul gerçi nurg'un aqllarimiz tarafidan rad qilinib kelayotgan va nurg'un kishilarimiz tahi ishonch qilib ketolmayotgan bir usul bo'lsa-mu, ammo bu usul vatanimizda yaqindan buyon sinab qilinib, belgilik muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lganligini isbotlab berayotgan yumron holatdagi yap-yangi bir usuldir. Bizning tahlilimiz bo'yicha olganda, bu usul Uyg'ur xalqini qutqizish harakatiga atlanishning eng oxirgi chorasidir. Bu kitobda ana shu masala imkoniyatining barcha ilmiy usulda tahlil qilinib, milliy ozodlik harakatimizning zamonimizga uyg'un harakat prinsiplarini o'tirib qo'yishga tirishildi. Vatanimiz bugun 10 milliondan ortib ketayotgan Xitoy tajovuzchi aholisi va milliondan ortiq har xil shakldagi qurolli Xitoy tajovuzchi va qo'rchoq kuchlarga to'lgan intayin ig'ir dushman vaziyati ostida turmoqda. Bu tajovuzchilar ustun askariy kuchga tayanib, vatanimizning barliq siyosiy, iqtisodiy, harbiy, diplomatiya, zamonaviy ishlab chiqarish va fan texnika sohalari bo'yicha Xitoy tajovuzchilarining manfaatini ko'zlaydigan mutlaq ustun zo'ravon irqchi hokim mutlaqlikni tiklab, faoliyat qilish vaziyatini yaratib olmoqda. Vatanimiz doirasida mutlaq ustun hukmron o'rniga erishib olgan bu Xitoy tajovuzchilari xalqimizni bepoyon yezi qishloqlarda chekidan oshgan nadon, namrat va qul holatida qoldirganini azdab, vatanimizga tartib kelgan qo'sh relislik temir yo'l qatnashi vositasi bilan shiddatli ko'chman yo'tkash to'lqinini paydo qilib, vatanimizning qisqa vaqt ichida 100 millionlik sun'iy Xitoy yurti holatiga keltirilish uchun jon jahli bilan urinmoqda. Shiddat bilan sun'iy ortib ketayotgan Xitoy tajovuzchi kelgundilar nufusi navbatda vatanimizning milliy mavjudiyatiga tahdid solayotgan, haddidan tashqari ig'ir xavf keltiradigan bir amaliy kuch bo'layotganligi har bir aql egasiga ayon. Shundoq ekan, vatanimiz xalqini o'z ona tuprog'ida saqlab qolishda bu tajovuzchi ko'chmanlardan to'liq qutulib, milliy mustaqilligimizni qaytadan asliga keltirish ishi vatanimiz xalqining mavjudligi va taraqqiyotiga kafolat qiladigan birdan bir oxirgi chiqish yo'li bo'lib oldimizda turmoqda. Xalqimiz Xitoy mustamlikasiga aylanib ketayotgan vatanini Xitoy tajovuzchilaridan qutqizib chiqish uchun 20-asrning o'rtalarigacha nurg'un qatim qonliq kurashlarni qo'zg'agan bo'lsa-mu, yotlarning aqidasiga e'tiqod qilishgan bir qism so'laychilarimiz tarafidan milliy ozodlik harakatimiz almish tinchlik harakatlariga burib etilib, intayin fojialik ig'ir mag'lubiyatlarga sabab bo'lishdi.
Bo'libmi, kishini eng ajandirdig'ini o'zlariga har xil tinchlik kurash yo'li degandek usullarni mezon qilib olgan yetakchilarimiz bilan vatan xoinlarining vositalik yoki bevosita holda targ'ib qilgan turli tuman tinchlik shuarlari ayni vaqtdagi ikkinchi jumhuriyat milliy armiyamizning 50 ming kishilik muntazam yoki partizan kuchlari bo'lgan vaziyatdan bugungi 1 ming milliy askar bo'lmagan vaziyatga tushib qolishimizga birdan bir sababchi bo'lishi edi. Halbuki bu tinchliklarimizning mutlaq ko'p qismi vatanimiz doirasiga yamrab kirayotgan Xitoy tajovuzchi kelgundilarning bu xil so'roqsiz ko'payib kirib kelishini xohlamaydiganligini har qadamda degudek e'tirof qilganda ko'rinsimi, qiziq yeri bu turdagi yatlarning ko'payishiga qarta qilchimi tadbir qo'llanmasligi. Hatto tadbir qilishni tashabbus qilguvchilarning yo'lini to'sib, undaqlarni parakandichilikni, hatto terrorchilikni tashviq qilguvchilar deb izchil qaralab kelishidir. Ularning bundoq tunishga kelib qolishidagi intayin muhim sabablarning biri bu tajovuzchi kelgunda Xitoylarni tajovuzchi deb qaramay, ularni Xitoy tajovuzchi hokimiyatidan farqlantirib, amalsiz qolgan yuvosh ishlamchi fuqarolar deb qarshida chong turmoqda. 5-iyun qirg'inchiligida vatanimizdagi Xitoy tajovuzchi fuqarolarning vahshiyligini ko'rgan va anglagan bu turdagi kishilar bugun yana qanday o'ylarda bo'layotgandi? Yaqinqi yillardan beri o'tirg'a chiqqan yangi tinchliklarimiz yer shari o'rtaq gavdasi bir qutblik dunyo tuzumi degandek yatlarning manfaati uchun o'tirg'a qo'yilgan shuarlarni bir kanayda tovlashib, bu qadimgi milliy mustaqillik harakatlarimizning tunji bosqichini terrorchilik deb qaralab ko'rsatishlarimi kishini o'yga solmay qo'ymaydi. Tariximizda vatan ozodlik harpisiga yaqinlashganda yoki bugungi kunda jasoratli fidokorlarimiz vatan ozodlik harakatiga atlanish oldida turayotganida bu vatanni mayli angliq yoki angsiz bo'lsin, umumyuzlik munqariz bo'lish yo'liga so'rab mengishi har qanday bahona ko'rsatilishidan qat'iy nazar uchiga chiqqan xoinlik harakati deb qaralishi lozim edi. Bo'libmi, milliy ozodlikqa ko'n sanaydigan holatdan xalqimizni bugungidek tiniq tortishga bo'lmaydigan o'lim girdobiga keltirishga sabab bo'lgan har qanday kishi yoki tashkilotning har qanday harakati qat'iy turda milliy munofiqlik, vatan sotquchilik harakat deb qaralish lozim edi. Demisimi, ana shu davrlarning har xil mafkuridagi tinchlik targ'ibotchilari bugungi munofiqlarning asoschilari bo'lmadimi? Halbuki vatanimiz shuncha fojialik holatga keltirilganiga qaramay, bizning nurg'unlagan o'qimishli kishilarimiz vatanparvar nomi ostidagi ko'p sonli tashkilotlarimiz hadab tinchlik targ'ibotini o'zlarining birinchi o'rindagi vazifasi deb tashviq qilishmoqda. Bu kishilarimiz vatanparvarlik jumpartisiga o'rnab olib, vaziyat pishib yetilmadi, xalq uyg'onmadi, xalqimizda dunyo bilim saviyasi, siyosiy jo'g'rofiya saviyasi yo'q, behuda qon to'kiladi, xalqaro bizni tunib bo'lolmadi, Amerika bizni qutqizishga tayyor bo'lib qoldi, Xitoy demokratchilari bizni e'tirof qilish oldida turmoqda, dunyo zo'mgarlarining mahshar kunlari yaqinlashib qoldi degandek millatimizning taqdiri bilan qilchi munosabati bo'lmagan, yatlar tarafidan burmalangan yoki butunlay yolg'on yovdoq bahonalarni o'ydirib chiqishib, har xil sohalar bo'yicha xalqimizni bexudlashtiradigan, xalqimizni jim turishga, tinch kutishga majburlaydigan, keskin harakat shakllaridan foydalanib tajovuzchi Xitoy kelgundilarni qo'g'lab chiqarish harakatlarini paydo qilishga jur'at qildirmaydigan tashviqotlar bilan hadab shug'ullanmoqda. Biz shuni keskin o'tirib qo'yishimiz kerakki, vatan mustaqillik uchun harakatga atlanishga to'salg'ulik qilishmi o'xshashlar shakli o'zgargan milliy munofiqlik. Bundaq to'salg'u paydo qilguvchilarning faoliyatlari mayli tinchlik uchun barchasiga o'rnab olish yoki xalqimizni tashqi kuchlarning yordamiga tamak qilg'izish bo'lsin, baribir vatanimiz xalqining milliy mustaqillik kurashlariga atlanish harakatini qo'zg'ishiga to'salg'u paydo qiladigan mafkurlardan boshqa narsa emas. Halbuki Xitoyda yurgizilgan kommunizm fojiasi vatanimizda yiligar, vahshiyona shovnizm tusiga keltirib ijro qilingani uchun vatanimiz xalqining beshiga kelgan baloyi ofatlar Xitoylarning beshiga kelganlardan, agar ularni normal bir qo'shni elning aqalli bir odami deb to'nog'inimizda hassilab ig'ir edi. Shunga qaramay, vatanimizni bulantalan qilishga kelgan necha million Xitoy tajovuzchisi o'zlarining chekidan vatanimiz tavasida yagona Xitoy tajovuzchi ko'chmanlarga xos iqtisodiy va siyosiy islohot o'zgarishlarini paydo qilishga kirishib, xalqimizni barliq zamonaviy ishlab chiqarish faoliyatlaridan siqib chiqarishga kirishdi. Eng xatarlik bo'layotgani vatanimizni tez vaqt ichida to'liq xitoylashtirish chorasi hisoblangan xalqimizni Xitoy yurtiga tarqatish orqali ona yurt hukumidan mahrum qoldirish plani va sun'iy Xitoy nüfusini ko'paytirish ishini jiddiy ijro qilishga kirishayotganligidir. Vatanimiz xalqi yaqindan buyon Xitoy tajovuzchilarining foydasi uchun loyihalangan iqtisodiy islohotining qisman yutuqlaridan foydalanib, iqtisodiy jihatda oz-to'la o'ng'ush olishga uringan bo'lsa-mu, Xitoy tajovuzchilarining ansirishi, chetga qiqishi, cheklashi va hatto oshkor holda bulantalan qilish va bostirishlar natijasida umumyuzlik namratlashish qarab yuz tutmoqda.
Bu xil ig'ir milliy zulmga bardoshlik berolmagan nurg'unlagan kishilarimiz, bo'libmi milliy umidini yo'qotgan irodasiz, g'oyasiz yoshlarimiz tuyuq yo'llarga majburlanib, misli ko'rilmagan axloqiy va milliy bulg'anishlarni keltirib chiqarmoqda. Xalqimiz bu xil fojialarning yuz berishidagi eng tubki sababning o'z milliy vatanini Xitoy tajovuzchi ko'chmanlarga tartqizib, o'zlarining milliy hokimiyati, milliy armiyasi va milliy mustaqilligidan mahrum bo'lib qolganligidan kelib chiqayotganligini tadrijiy holda his qilishib, uchiq degidek targ'ib qilinayotgan tinch siyosiy norozilik yoki zo'ravonlik tusini oladigan har xil shakldagi natijasi ko'rilmaydigan oshkora milliy mustaqillik faoliyatlari uchun o'zlarini bag'ishlamoqda. Afsuski, bu xil oshkora norozilik ko'rsatish yoki qarshilik ko'rsatish yo'llarining hech qaysisi vatanimiz milliy mustaqilligining ufqini ko'rsatib berolmaganligi, uzun yillik behuda urinish va behuda qurbon berishlarning izchil maydonga kelib turishi nurg'un kishilarimizni harg'izib o'yga solib qo'ymoqda. Acaba bizning mahkumligimiz peshonamizga putilib ketganmidi? Xalqimiz tarixiy jasorati va ko'rish an'analaridan butunlay mahrum bo'lib qolganmidi? Endi milliy mustaqilligimiz uchun qo'limizdan keladigan hech qanday bir unumli chora qolmaganmidi? Bizni umidsizlantirib kelayotgan bu xil savollar yaqinqi 5-10 yil mobaynida bir qism fikr egallarimizni asta-asta o'ziga jalb qilmoqda. Bu kitobda ayni shu xil umidsiz savollarni o'zgacha bir uslubda tafsiliy tahlil qilib, xalqimizga navbatdagi milliy mustaqillik harakatimizga eng og'ir tahdid bo'lib turayotgan dushman kuchlarining kim ekanligini, milliy mustaqillik harakatimizning xato tushunchalari, bundan keyingi milliy mustaqillik harakatimiz uchun zarur bo'lib turayotgan milliy ozodlik harakatimizning navbatdagi harakat programmasini tuzib chiqishga asos bo'ladigan harakat prinsipi, harakat shakllari va bosqichlari, bu jihatdagi tahlillarimizning muqarrar natijasi bo'lgan birinchi bosqichlik milliy mustaqillik harakatimizning konkretniy usul choralari haqida tafsilroq mulohaza yurgizishga tirishamiz. Bo'libmi mustaqilligimizdan umid bormi degan qardoshlik kitobimizda ta'kidlangan o'zgarish yo'lini alohida ta'kidlab ko'rsatamiz. Bu demak, jim yatsangmi o'ldirilsan, harakatga atlansangmi. Shundoq ekan, ya mustaqillik, ya o'lim deganlikdir. Hurmatli qarindoshlar, kanalımızga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Bismillahirrahmanirrahim. Türkistan keçilleri romanı hakkında. Edip Necip el-Keylani eserlerinin baş temisi İslam dünyasının mevcudiyeti ve kimlik görüşüdür. Türkistan keçilleri namlıq mazkur roman 1971 yıl yazılgan bulup, eserinin kiriş söz ornudaki kısmıda bayan kılınğanıdak Necip el-Keylani həcgi barğanıda Mekke'de ticaret kılıdığan Türkistanlık bir bobayının hayat hikayesini öz ağzından anlaydı. Hikaye, Şərqi Türkistan xalqının qalbida çonqur orun alğan, Xitay istibdatıga qarşı örlük izdigan Xo'janiyaz Hacı yığılıqı bilan başlap, Altay bürkütü Osman Batur'nun köreşleri ve aqibati yanala Qızıl Xitayning çangilida qalğan ana vatanining 1930 yildan 1951 yillargacha bo'lgan qismatlarini bayon qiladi. Buvayning haqiqiy kechirmishlaridan ta'sirlangan Edip Keylani qalamini qo'lga olib, asliga sodiq bo'lib, joyida badiiy jonlantirishlar bilan bir adabiy roman yozib chiqdi. Roman mazmun jihatdan o'xshib ketadigan va Uyg'ur xalqiga tunishliq bo'lgan Uyg'ongan zaman 1988 yilda nashr qilingan va Ana yurt 2000 yillar. Mushu romanlardan xeyli burun e'lon qilingan. Shundaqla chet elda hamda birinchi qo'l shoirning o'z og'zidan birinchi shaxs tilida har qanday tasqash va putashlardan xoli bayon qilingan hayot sarguzashtisining badiiylashtirilgan holidir. Necip el-Keylani hikoyani 1930 yildagi Xitoy istilosidan boshlab Uyg'ur qizga uylanish niyatida bo'lgan Xitoyning bir ofitser, qizning otasini bo'lsa Qumul amiri deb jonlantirdi. Şərqi Türkistan xalqı 1884 yıldan beri Xitaylarning istilası asıda ezilmekte. 1931 yildagi Qumul inqilabının pilsini taştırgan vaqa haqiqatan bir Xitayning bir Uyg'ur qizini mecburi nikohga elishga tirishishdir. Lekin bu yüzsüz Xitay bir ofitser emas, aslida 1931 yılning beshida Jinshurin tarafidan Qumulning Artürk noyisiga qarashliq Shupulga joylashgan Eg'izga bosh boshqaruvchi bo'lib tayinlangan Jangoxu ismli bir Xitoydir.
Qizi so'ralgan kishi saltanatli Qumul amiri emas, balki Qumulning 120 kilometr sharqiga joylashgan Shopulning durg'isi Salih Durg'u degan kishidir. Jangoxo zo'rliq bilan Salih Durg'uning Aysxon yoki Aynisaxon bo'lgan zamin 169-betda shuna qilinibdi. Aysxon ismli qizini nikohga olmoqchi bo'ladi. G'ururluq Shopul Durg'usi Salih Durg'a va do'sti Uchbigi, Dehqonbigi, Charobigi, Subigi, Abduniyaz Mirab va atrofdagi ba'zi durg'ular to'yni ma'qullaydi va yerlik urf-odatlarga uyg'un to'y uyushtiriladi. To'y kechasi ayolchi kiyingan kelin Chimildiqda Jangoxoni, taladikilar Jangoxo bilan birga kelgan Xitoylarni naq maydonda yer tishiltidi. Shuning bilan Qumul tog'larida inqilob birdek portlaydi. Keyin Salih Durg'a va Abduniyaz Mirab qatorliqlar Xo'janiyaz hojiga bay'at qilib, inqilobda faol xizmat ko'rsatdi. Inqilob mag'lub bo'lgandan keyin Salih Durg'a Xo'janiyaz hoji bilan birga 108 kishi 1900 Kaylani Sharqiy Turkistonni shimolga joylashgan bir davlat, qizlarini seriqchach, ko'zi ko'k, xuddi Slav millatlaridek tasvirlaydi. Ba'zi dialektlarda dengiz to'lqinlari bilan elishish va qutqizish kemasi tilga ilinadi. Vaholanki, Sharqiy Turkiston dengizdan eng yiroq, O'rta Osiyoning kinikiga joylashgan, qizlari qunduz qarasi sochlari, qo'y ko'zlari bilan tasvirlangan bir yurtdir. Bulardan muallifning ehtimol texi yarashalashish degandek taraqqiy qilmagan 1970-yillarda cheklik imkoniyatlar tufayli Sharqiy Turkiston haqida atrofli quchurga ega emasligini, balkim hech qachon biriq boqmagan, hatto xarit yuzidami ko'rib boqmagan bo'lishi mumkinligini faraz qilishga bo'ladi. Shumi bir haqiqatdirki, badiiy asarlar reallikdan ustun turadi. Qalam egisi voqelikning texmi jonliq yoritilish ehtiyojiga qarab, o'z tuyg'u tasavvurlarini qo'shib qo'ydi. Muallif O'rta Yer dengizi bo'yiga joylashgan Misr mamlakatida tug'ilib cho'ng bo'lgan biri bo'lish sifati bilan Misr va Arab dunyosiga tunishlik bo'lgan dengiz va shuningga aloqador tasvirlarni, shundaqla shimol ellarining xalqlarining tipik tasvirlarini qo'llanishi nihoyat normal ahvol deb tushunishga bo'ladi. Muallif balkim Turkiston nomidan chiqib turib, Turkiya turkligi o'xshatib qolgan bo'lishi mumkin. Muallif yana bir yerda Xitoy ofitserining Afyun urushini boshdan kechirganligini e'lon qiladi. Halbuki, ikkinchi qatimliq Afyun urushi 1860-yil oxirlashgan bo'lib, romandagi tarixiy davr bo'lgan 1930-31-yillardan 70 yil burungi voqeadir. Demak, Najib el-Kaylani Xitoy tarixidagi ikki qatimliq Afyun urushidan xabardor, ammo tarixiy davr haqida xatolik qo'ygan. Adib Najib el-Kaylani mazkur romanda bayon qilgan tarixiy voqealarning ilgari keyinligi, inqilobchi tarixiy shaxslarning ismlari va voqealarning chilligi cho'ng jihatdan to'g'ri bo'lib, ba'zi inchik tafsilotlarda yanglishib ketishi aslida o'ziga tamoman notanish bir aloqada qalam tavratgan biri uchun saqlanib bo'lmaydigan bir ehtimollikdir. Romanda avtor hikoyani Qumul shahar ichidan, Qumul Vangning saroyidan boshlaydi. İnqilobni boshlaganlarning birining Qumul amiri ekanligini ilgari suradi. Ammo tarixiy yozma manbalar va iz uyg'ongan zamin qatorliq tarixiy romanlardami o'z davridagi Shah Maqsud Vang yoki o'g'li Qo'rchoq Nazar Vanglarning hech qachon xalq tarafdori bo'lmaganligi bayon qilinadi. Mazkur romanlar yoki vatanda e'lon qilingan mavjud yozma manbalarni kommunist tarixchiligi va adabiyotning feodalizmga qarshi maydonining taqozosidan burmalanganmikin desak, 1949-yili vatandan hijrat qilib chiqib ketgan o'z vaqtidagi Xo'janiyaz hojining kotibi marhum Hamidulloh Muhammad Turpani o'zining Turkiston tarixi, ya'ni 1931-yildan 37-yilgacha bo'lgan aralıqdagi Turkiston inqilobi tarixi nomli asrida iz va uyg'ongan zaminning maydonini tasdiqlaydi. Shunga Uyg'ur o'qirmanlarini qaymoqtirib qo'ymaslik uchun asardagi faqatla Qumul amiri Bekka, Qumul sarayi Bek qasrga almashtirildi. Romanda yana ba'zi bir haqiqiy tarixiy voqealarga aloqador xato ma'lumotlar bo'lib, muhimroqlaridan qo'lji qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining qurilish tarixi 1945-yil deb berilgan bo'lib, to'g'risi 1944-yili 12-noyabrdir. Romanning bosh personaji Mustafa Murat Hazrat, ma'shuqi Cho'lpon, og'aynisi Mansur Durg'a, Razvangul, Xitoy saqchilar Chilli, Bog'ding, Satrash Abdulxoliq qatorliqlar muallif tarafidan yaratilgan personajlar bo'lib, Beg, Og'choyim va Bek qizi, Xo'janiyaz hoji,
Sharifxon Töre, Alixon Töre, Ahmadjon Qosimi, Osman Batur, Muhammad Emin Bug'ra qatorliq ijobiy shaxslar va Xitoy ofitser Jin Shurin, Shing Shisay, Wu Zhongshin, Zhang Jijong qatorliq ishg'olchi Xitoylar, Qanxur istixborotchi Seydaji, boshliq puchajlar, Burhan Shahida qatorliq kommunistlar haqiqiy tarixiy shaxslardir. Romandagi ba'zi mazmunlar tarixiy saboq nuqtasidan bugungi qismatlarimizga intayin yorqin selishtirim bo'la oladi. Birinchi, romanning tunji temasi bo'lgan 1930-yillarda Sharqiy Turkiston qizlarining Xitoylarga atalmış qonunliq nikohga zo'rlanishi, ya'ni bu qismat 1933-yildan 44-yilgacha bo'lgan aralıqda hukm surgan Jallod Shing Shisay davrida texim avjiga chiqqan. Atalmış xalqlarning erkinligi tarafdori bolshevik ruslar yoki tajovuzchi Xitoylarning har fursatda bir xalqning g'ururi bo'lgan xotin qizlarga ko'z tikkanligi, hatto ruslarning Sharqiy Turkistondagi nasllik sog'liqlarini tinch qo'ymaganligini, Shing Shisay davridagi majburiy ishpiyonlik va buning natijasi bo'lgan ota boladan, aka inidan xotirjam bo'la olmaydigan o'zaro ishonchsizlik, xohlagancha odam tutish, to'qilma bahonalar bilan turma lagerlariga qamashlar. Shing Shisay va Rus kommunistlarining razil abtibashlaridan biri bo'lgan ijtimoiy axloq dushmanligi, ayollarga chin ma'nodagi hurmatdan yo'qsul ekanligi nihoyat ro'shan o'tirib qo'yilgan bo'lib, cho'lpon xarakterining o'zini qurbon qilish badaliga beg qizi va oilasini qutqizib qilishi. Gerçi ko'rinishda bo'lsa-mu iymon aytgan bovdun xarakteri bilan bir yashash jarayonida aroq o'rganib qilishi. Shing Shisay yoqtirib qolganlik uchun Oltay tarafdan elib kelingan, faqatla oilasining zavolini xohlamaganlik uchun Shingning ish pushqini chiqarishiga ishlab kelgan yosh qiz. Mansur Durg'uning ayolining oyoq osti qilinishi, kommunistlar besib olgan rayonlardagi ayollarning kiyim-kechak islohoti qatorliq oz ammo ibratli misollar orqali kommunistlarning naqadar nomussiz ekanligi, bu xil noinsoniy hokimiyat tuzilmasi ostida Sharqiy Turkiston xalqining naqadar ig'ir kunlarini boshdan kechirganligi bayon qilinadi. Halbuki bu faqatla kelmasga ketgan o'tmish emas. Balki bugungi kundami buningdan kam qolmaydigan qo'rqinchli manzillar Sharqiy Turkiston zaminining ko'tarilgani yo'q. Kunimizdami Sharqiy Turkistonda majburiy millatlar ittifoqligi ulgulik oilalari, tuqqandarchilik, atalmış tarbiyalash markazlari nomidagi lager va turmlarda erkidan majburiy mahrum qilingan qiz ayollarga, hatto erlarga qilinayotgan inson qalbidan chiqqan zulm haqorat, milliy xo'rliq, urf-odatga, diniy e'tiqodga, jumladan tiriklarning masjid jamoalariga, o'liklarning qabr mozorlariga qilinayotgan dafsandichilik, Sharqiy Turkistonda yoki Xitoy o'lkalaridagi korxonalarda majburiy arzon maosh bilan xizmatga selish, zamonning ne'matlaridan bo'lgan tor aloqa imkoniyatining xalqni ta'qib ostiga olishda foydalanishdek siyosat oz kam 100 yildan keyingi bugungi kundami Qanxur Shi Jinpingning rahbarligi va Jallod Chinchangoning bevosita yetakchiligida qayta o'tirib chiqdi. Bu musibat qarorlar kunimizdami Sharqiy Turkiston xalqi orasida haddidan ziyoda ehtiyotchanlik, dardini ichiga yutish, dunyo tugul eng yaqinig'ini anglatolmaslik, eng ig'ri din, irq va madaniyat farqiga parvo qilmay ching tutilayotgan majburiy to'ylashish oz bo'lmagan Sharqiy Turkiston qizlarining va ularning ota-onalarining qon yeshiga sabab bo'lmoqda. Ikkinchi, romanda Sharqiy Turkiston xalqining o'z g'ururi va ar-nomusini qo'g'dash uchun Xo'janiyaz hojining atrofiga uyushib qilgan janglari, jangga aktiv ovoz qo'shganlarni Uyg'ur yoki Qozoq, O'zbek yoki Qirg'iz demay, birli kimlik Musulmon Turkistonlik salohiyati bilan ifodalab, xalqimizning azaldan beri tar doirada millat, qabila ayirmay Turkiy musulmonlik kimligi ostida hur va ittifoq yashaganligi faqatla Misrlik adib Najib Kaylaniyning adabiy tasviri bo'lmasdan, aksicha tarixnomalardami doim uchraydigan bir haqiqatdir va buning eng yorqin misoli 1933-yili Qashqarda qurilgan Ma'arif noziri O'zbek, harbiy qo'mondoni Qirg'iz bo'lgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatimizdir. Ammo bugungi kunda bizlar Sharqiy va G'arbiy Turkistonda kommunistlar o'rnatgan necha avlod qizil ma'arifning natijasida Turkiston xalqini turli millatlarga ayirib, biz va ular deyishga boshladik. Eng muhim bo'lgan tigi bir turk, dini bir musulmon qavm ekanligimizni hammamiz unutib, tar millatchilikda johillarcha azvaylamoqdamiz.
Sovet ittifoqi parchalangandan keyin G'arbiy Turkistonda qurilgan Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston qatorliq 130 millat yashasimi birli millat nomi bilan qurilgan jumhuriyatlarga qarab bizmi Uyg'uriston quramiz degichilar Uyg'ur xalqining butkul Turkiston tarixidagi madaniy va ma'rifiy o'rnini tar doiraga tushirib qo'yayotganligini, behuda tar millatchilik qilayotganligini to'nib yetilmaganligidan boshqa narsa emasdir. 3. Edip Necip el-Keylani əsərlərinin bir alaylıqı İslami kimlik, sağlam etiqad bəkirək aldınqı planı qoyulğanlığı olub, bu əsərdəmi Şərqi Türkistan mücahidləri və rəhbərlərinin kallası nəhayət eniq bolğan İslami mövqe, intayin ustuluq bilan əks etdirilgandır. Əsərdə tilgə ilinğan tarixi şəraitdə Vətənimiz gerçi zamanıvi ma'arif texi yeni bir sürüşki başlagan, ənənvi ma'arifmu nisbeten tar dairede ve keyninde kalgan bolşu qaramay Xo'janiyaz Hacı, Sabit Damullam, Şərifxan Töre, Alixan Töre ve Osman Batırlarının ümmet yeni küçlük İslami ilim asasları müstehkem, xalqara meselelerine qarta bar imkaniyet dairesinde alaqadar buluş ve dəngseşte öz zamanısı nisbeten qabiliyetli kişiler idi. Gerçi inqilab xeyli uzun davamlaşqan bolsa-mı, şu devr şəraiti, xalqaralıq mənfəətlər Şərqi Türkistan xalqının arzusu qarşı qoğdalğanlığı üçün axırı aqibətdə məğlubiyyətə uçrab vətən munqariz boldu. 4. Keylani Kəlkündə Xitaylarının Şərqi Türkistanni kengaymichi çarlıq Rusiyasidan keyin saxtipaz bolşeviklarning G'arbiy Turkistonni besib olganligini tilga olish orqali azaliy qon qarindosh va dindosh Buyuk Turkiston xalqining majburiy ayritilganligini İmam Buxoriy, Farabi, Ibn Sina va olim Biruniylarning ona vatanini arab dunyosiga tunishtirgan. Gerçi bolşeviklardan qaçqan G'arbiy Turkistonlik ziyoli ulamolarning hikoyasi tilga ilinmagan bo'lsa-mu, o'z vaqtida 1949-yili atalmış azadlık armiya Şərqi Turkistonni bir pay o'q atmay istilo qilishdan burun Stalinning qonliq siyosatidan qaçqan nurg'unlagan ziyoli, adib va ulamolar Cümleden asli uçluq o'zbek ulama, sobiq Şərqi Turkiston Cumhuriyati raisi Alixan Töre Sağuni Şərqi Turkistonda panohlik erishgan edi. Vaholanki, bugun mustaqillikqa nail bo'lgan bu zaminlarda qurilgan hokimiyatlar kommunist Xitoy hokimiyati bilan eg'iz burun yalishib, panohlik tilgichilarga kun ko'rsatmayotmoqda. Roman badiiy tasvir va adabiy til jihatda intayin muvaffaqiyatli yozilgan bo'lib, Tundi nashrdan buyanqi oz kam yarim asr ichida turkcha, inglizcha qatorliq nurg'un tillarga tarjima qilingan. Romanni haqiqiy qahramonlarga, asli taqdim qilinish kerak bo'lgan Sharqiy Turkistonlik o'qirmanlarga armag'on qilish vaqti nihoyat yetib keldi. Asar arab tilidan bevosita Uyg'ur tiliga tarjima qilingan bo'lib, romanda tilga ilingan haqiqiy tarixiy shaxslardan Sharqiy Turkistonlik mujohidlar, istilochi Xitoy tajovuzchilari va ularning kommunist gumochchilaridan ba'zi shaxslarning haqiqiy rasmlari mazkur Uyg'urcha tarjimaga xos qilib, kitobning boshida qo'shimcha qilib berildi. Roman ichidami mazmuniga munosib ba'zi bir tarixiy suratlar qistirildi. Tarjimada qo'ldan kelishicha asliga sodiq va ayni fasohatda ifodalashga tirishildi. Ammo tillar orasidagi muqarrar farqlar tufayli yanala savalliklarning xoli bo'la olmaslik tabiiydir. Bu borada har bir o'qirmanning to'g'ri tushunishiga havola qilamiz. Sajiya Islom tadqiqot markazi 2020-yil Istanbul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum qarindoshlar. Bugun huzurunlarga sundigan kitabimizning ismi Balog'at mezgildagi 100 asos qoida. Avtori Adam Güneş. Tercüme qiluvchi Rahima Muhammad Nuri. Tahrirligichi Abdujalil Turan. Adam Güneş efendi 1969-yili Anqarada tug'ilgan. Bu kitap balog'at mezgildagi bolalarga berilgan ta'bir, ya'ni balog'at mezgili avarchilik mezgil bo'lmasdan, balki ruhiyatdagi paklanish mezgili ekanligi. O yillardan beri beshidan o'tkazgan va jo'g'linib portlashga tayyor bo'lgan masalalar, saproliq, jahillik, gap yondirish qatorliq shakllarda oshkor bo'lgan siri bolalar salmoqlashib o'zini tutib oladigan mezgil ekanligi va ota-onalarning ularni cheklashi, ularning ro'yitidagi illatlardan paklanishiga daxli yetkazganligi. Bu mezgil ularning badan o'zgarishi emas, ya'ni his tuyg'ularining boshdan oyoq o'zgarish mezgili. Qisqasi, balog'at yeshidagi bola deganda cho'nglarga xos bo'lgan badanda bolalarcha ruhga ega bo'lgan shaxs ekanligini.
İkinciden, balağat mezgildeki kızının dadısı bilen bolğan riштisi, yani hissi bağlanışı acizliğan seri yat cinsine bolğan mayallıqının şuncha eşip bardığanlıqını. Üçünceden, balağat mezgilini sepra micaz ana bilen ötküzgen kızlar keyin özü ana bolğanda balasıga asan açıqlandıgan bolduğanlıqı. Dördüncüdün, bu mezgildeki ballarning ata-anası tərəfindən başqalarının balları bilan seliştirilişi ularning g'ururunu zidiləydigan işkənligi. Beşinciden, bu mezgilde ballarının bekar qalsalar ya özüge ve başqalarga kaşara tepip yürüydiganlığı. Altıncı, balağatga yetken balının yığılayalmaslığı çoğunqur işki sebebi bolğan pedagog mesele ikənligi. Yettinci, televiziya teatrlarını izchil görüş balağatga yetken ballarda doğrumichi mijazni şekillendirdiganlığı. 8. Ballarning kasb tanlashiga yetakchilik qilganda, jamiyatda yiqib kasblarni tanlagandan ko'ra, ularning mijoziga mos keladigan kasblarni tanlashning muhim ekanligi. 9. Mehri muhabbatsiz o'tgan balalik davr, balaninki balog'at mezgilida mening rost deydigan shaxsiyatchilik yo'l ochadiganligi va mushu mezgildagi balalarga ot choptirish, har xil chiniqish tanharkat turlari ularning mijoz xarakteriga ta'sir ko'rsatadiganligi, ruhiy ozodlikka erishtiradiganligi. Ve ata-analarning bu xil ahvollarga qandaq pozitsiya, so'z muomalada bo'lishini o'zida mujassamlashtirgan va bolalarning psixik o'zgarishini inchkilik bilan bayon qilingan. Bu kitap muhacirat hayotida islomga uyg'un bola tarbiyalashda qilinayotgan va ata-onalarning o'zining ketkizib o'tgan yerlarini va xatoliklarni tunib olishga, qisqasi ularning o'zlarini o'zgartirib olishga, bundan keyingi 100 yilga hamma jihatdan taraqqiy qilgan bir avlodlarni tayyorlash uchun to'xtamay izlanayotgan ata-onalarni azroq bo'lsa yeb uchi bilan ta'minlagisi va tanlashi bo'lib qolgusi. Undaqda başqalarning bu kitobni o'qisaqlar duch kelganlik masalalarga javob chiqamdi degan bu savoliga shundoq xitob qilamizki, bizcha yo'q. Biroq sizni mushu sohada izlanishga qiziqtira olishning o'zi biz uchun cho'ng muvaffaqiyat deb qaraymiz. Chunki qiziqish bo'lganda izlanish bo'ladi, izlanish bo'lganda tafakkur bo'ladi, tafakkurning bo'lishi xaritaning bo'lishi demakdir. Xarita bo'lganda inshaalloh boradigan ma'lum manzil topiladi degan bo'ldi. Ulug' Allohim hammamizni o'zi rozi bo'ladigan manzilga berishga nasib qilsin va bu ilmlardan to'g'ri yo'sinda manfaatligini nasib qilsin. Amin. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2019-yili Tuqburaxon nashriyat tarafidan nashr qilingan Hasan Ibrohim Dug'aymiyning Siyosiy ashqonliq nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Arabchadan qisqartib tarjima qiluvchi Abdurahmon Jamal Kashg'ari. Kitob 4 qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda hozirgi siyosiy ashqonliqning sabablari, ikkinchi qismda siyosiy ashqonliqning xarakteri, uchinchi qismda siyosiy natijalarning oqibati, to'rtinchi qismda Suriyadagi siyosiy ashqonliqning tajribasi bayon qilingan va oxirdagi xotimasida siyosiy ashqonliqni azaytish choralari berilgan. Muqaddima o'rnida. Muhtaram kitobxon, qo'lingizdagi bu kitob Hasan Ibrohim Dug'aymiyning Siyosiy ashqonliq nomli kitobining qisqartirilmasidir. Bu kitob siyosiy ashqonliq va fikriy ashqonliqni keltirib chiqarayotgan masalalar haqida izlanish olib borgan kitoblarning muhimlaridan biri sanaladi. Chunki bu kitobning avtori naq maydonning shohidi bo'lish sifati bilan masalalarni ochiq va dalillik o'tirg'a qo'ygan. Siyosiy ashqonliq va siyosiy ashqon iqimlar haqida nurg'un kitoblar yozilgan bo'lsa-mu, bu kitob ilmiy tanqid asosida jur'at bilan o'tirg'a qo'yishga tegishli bir bo'lak masalalarni o'qirmanga sungan. Albatta, tanqidni qabul qilish qiyinga tushadi. Biroq tanqid ilmiy bo'lsa, qabul qilish foydalidir. Bo'libmi, bizga o'xshash 20 yildan beri ayni balakda so'rgilayotgan kishilar uchun unumlik va o'lchamlik yangi yo'l topishda bakrak foydali kelsa ajab emas. Kitobning biz bilan aloqasi bo'lmagan, Uyg'ur jamiyatiga foyda olib kelmaydigan ba'zi abzaslari, hatto ba'zi batlari qisqartirilib, muhim deb qaralgan nuqtalar tarjima qilindi. Abdurahmon Jamal Kashg'ari, 2019-yili 10-oy. Arab bahori harakati boshlangandan keyin uzun o'tmay avj olgan ashqon iqimlar haqida cho'nqur savollar o'tirg'a chiqmoqda. Ularning ideya asoslari va e'tiqod manbalari haqida ko'p talash-tartish yuz bermoqda. Chunki ular ko'plagan islom tashkilotlari bilan kelisholmagan. Boshqalarni kofirlik, murtadlik va boshqa turli tuhmatlar bilan haqoratlagan. Buning natijasida xavarij, bag'i, xalifalik, imomatchilik, ahli sunni, shia
muhabbat nabrat degan masalalar haqidagi talash tortishlar musulmon xalq ommasi orasiga qadar kengaygan. Shundaqla aqida masalalari harbiy maydonlar va siyosiy talash tortishlarda maydonga tashlanib, islom nomidagi tashkilotlar o'zaro qurolliq urushgan va kishilarni fitnaga uchratgan. Bu ko'rinishlar haqida belgilik qisman ba'zi masalalar munozara qilingan bo'lsa-mu, biroq bu tashkilotlarning kelib chiqish sharoitlari va jarayonlari haqida cho'nqur tadqiqotlar olib berilmagan. Bu kitobcha oshqo'llik xarakteridagi tashkilotlarga mumkin bo'lgan hal qilish choralarini taqdim qilish yoki ularning ta'sirini azaytish uchun ularning shakllanish jarayonlari haqida tushunchlarni yaqinlashtirib taqdim qilishga urinadi. Chunki ular orasidagi ichki to'qnashuvlar parchalanib ketgan musulmon allarni texmo titib tashlamoqda. Bölünüp ketken ellerini texmi bölüp etmekte. O'rta Sharqdagi islom allarini dunyoviy istixborotlarning qo'rchoqlari bo'lgan mustabid hukmronlarga topshirib bermoqda. Halbuki kishilar adolatni, erkinlikni va hurmatini yo'qotib qo'ysa-mu, u mustabid hukmronlardan nisbatan xotirjamlik bor deb qaramoqda. Hurmatli qarindoshlar, texmi ko'p kishilarning foydalanishi uchun qanotimizga a'zo bo'lib, boshqalarga ham baharlab qo'yishni unutmanglar. Rahmat. Teknomakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Bahodir Noma. Avtori Yasinjon Sodiqcho'g'lan. Yozuvchi Yasinjon Sodiqcho'g'lan 1966-yili 3-oyda Yakan Noyi bozorida ishchi oilasida tug'ilgan. Oliy maktab to'liq kurs ma'lumotiga ega. Yasinjon Sodiqcho'g'lan 1988-yili 4-oyda sobiq Yakan gazetida e'lon qilgan Oddiy sodda boshliq nomli hikoyasi bilan adabiy ijodiyat safiga kirib kelgandan buyon ishdan sirtqi vaqtlardan foydalanib, tirishib ijodiyat bilan shug'ullanib, rayonimiz adabiyot ishlarining taraqqiyoti uchun belgilik to'pi qo'shib keldi. Uning bir qism hikoya postlari, shundaqla Jallod xonim, Naznin qizlar, Sharandaz ayol qatorliq tarixiy va real temadagi romanlari o'qirmanlarning va adabiyot tadqiqotchilarining yaxshi bahosiga sazovor bo'ldi. Bir qism asarlarga maxsus temada adabiy obzorlar yozildi. Romanlarning hammasi o'qirmanlar orasida kuchli kitob o'qish qizg'inligi paydo qildi. Qurib ketgan daryo, Qumluq, Kala, Tavus Allayn, Yulduz ko'zingni qisma, Fatimaning ko'ngliki, Bahar qatorliq post hikoyalari Xanzu tili va boshqa tillarga tarjima qilindi. Yasinjon Sodiqcho'g'lan ko'p yillik jaboliq izlanishining natijasi bo'lgan 6 qismliq zo'r hajmdagi tarixiy romani Bahodir Nomini yozib bitirgandan keyin yaqinqi bir necha yil ichida yozgan bir qism post, hikoya, nasr, aslima, maqola va suhbat xotiralaridan tuzilgan adabiy to'plami Oltin juvonni nashrga topshirdi. Mazkur roman 14-asrning oxirlaridan 16-asrning 5-gacha bo'lgan O'rta Osiyo, jumladan Uyg'ur jamiyatining umumiy ko'rinishi atrofli suratlangan bu 6 qismliq roman o'qirmanlarni cho'nqur o'yga solib, tafakkurini yiroq O'rta asrga boshlab bordi. Tug'luq Temur avlodlari bilan Amir Temur avlodlarining taxt saltanatiga varislik qilish, gullanish, zavolliq yuzlanish va qayta bosh ko'tarish tarixiy jarayoni bu romanda daston, epos xarakterlik yo'ritib berilgan. Qavm qarindoshlik, urug' tuqqandoshlik mehri, taxt majrolari, istilochilik, chiriklik, so'pi ishonlarning ayni davr jamiyatiga ko'rsatgan ta'siri, jahiliyat, tafriqchilik, axloqiy yemirilishdan bog'langan ma'naviy puchaklik, saltanat, istilochilik uchun elib berilgan qonliq jang ko'rinishlari, bahodirlik, mardlik, vafodorlik misollari o'qirmanlarni mo'l tarixiy ma'lumotlarga, qonliq saboqlarga, qaynoq hayajon va zo'r ma'naviy quvvatga ega qiladi. Ayni davrda yashab o'tgan Sultan Uvays xon, Amir Xudoydod, Sarkarda Said Ali Olib, Sultan Isa Bug'oxon, Do'st Muhammad xon, Saniz Mirza, Muhammad Haydar Mirza, Sultan Yunus xon, Muhammad Husayn Mirza, Said Muhammad Mirza, Shahrukh xon, Mirza Ulug'bek, Abu Said Mirza Sultan Mahmud xon, Sultan Ahmad xon, Alach xon, Mirza Haydar Go'rkan, Sultan Xotun, Davlat Sultan Malika, Xonish Isa Davlat Begim, shundaqla Eshon Shayx Nizomiddin Xomush, Xo'ja Ahror, Mavlona Muhammad Qozi, Mirza Abubakri, Muhammad Shaybanxon qatorliq tarixiy shaxslarning avtor qalami ostida yuritilgan badiiy obrazi o'qirmanlarning qalbida yorqin bir siymo bo'lib chaqnaydi. Qisqasi, yosh yozuvchi Yasinjon Sodiqcho'g'lanining uzun yillik izlanishining samarasi bo'lgan bu roman o'qirmanlarimizga o'zgacha badiiy zavq bag'ishlag'usi.
Tövəndə sizlərə məşhur kitabdakı Şahzadə Uvays xanның taxtını əsliga keltirish uchun yaqin do'sti Said Ali Alib bilan qilishgan paranlardan huzuringizga sunmoqchiman. Ahvolimiz mana shundoq. O'z elimizda put qo'yg'idek yer topolmay qochqin bo'lib yuryapmiz, dedi Shahzoda Uvays xon xiyoldan bosh ko'tarib hasratlik o'q tortib. Turgan dargohimiz mana shu xaroba shahar. Buran yomg'irdan panohlangudek tuzuk bir kapimizdan mutayini yo'q. Taqdirning rahimsiz buranlari yana naga apirib, naga tashlaydi, bunisini bilmaymiz. Zinhar umidlanmagayla shahzodam, dedi Said Alib do'stiga ishonch bilan qarab. Ümidsizlik insonning eng chong dushmani. Shundaqla har qanday bandaning Allohning inoyatlaridan umidsiz haqqi, Alloh egamningmi bandasining talabini ijobat qilmaslikqa va'dasi yo'qdir. Talab qil, sabab qil debdigan ota-bobolar. Shijoat kamarini belimizga mahkam bog'lasak, ko'nglimizga pukkan buyuk ishlarimizni vujudga chiqarishimizga Alloh madadkor bo'lg'isi. Ashu kunlar tezroq kelsikan ilohim. Keladi, cho'qim keladi. Shu topda Sultan Shir Muhammad xon o'zini ajoyib g'olib chaqlab, mag'rurlanib jahonga patmay qolyotidi. Sen emas, men da'vatidi. Lekin abadil abad undaq bo'lishi natayin. Jahonning tamoshasini bir kun Aysa o'ynasa, bir kun Musa o'ynaydiganligini hamma biladi. Chunki bu jahonning egasi bor. Ayni muddao, dedi Shahzoda Uvays xon hayajonlangan holda. Necha vaqtdan beri umidsizlik dalasida tamtirganim, o'zimni g'arib yegona his qilganim rost. Shu topda Amirzodam boshqacha umid kuch-quvvat bag'ishladi. Endi bol shahar ketkining g'arobasida xam xiyolga asir bo'lib yetavermay, yurt ichiga kirayli. Avam arasidan yaramliq azmat yigitlarni tepib, Oltin tog', Tarim, Lob, Ko'nchi vodisidami bo'lsa, ishtavrotgash turayli. Mening xiyolim shu, dedi Said Alib. Gerçi bol vadilar astanidan yiroq, aholisi shalong bo'lsa-mu, odamlari mard, vafodor, esil kishilardir. Ayni yillarda Jannat makon Sultan Xizr Xo'jaxon oliylariga mushu vodilardagi avam boshpanah bo'lib, riyokor Amir Qamariddinning payloqchi kalla kasallarining qasdidan saqlab qolgan ekan. Ishonamanki, amdilikda ular cho'qim siliga agishidi. Yaqindan beri silni izlash jarayonida shuni sezdimki, bu vodilardami Sultan Shir Muhammad xonning jasus, xufiyan oyoqchilari itning qurtidek mig'ildab ketibdi. Shunga tadbir bilan puxta ish ko'rayli. Ular bizning harakatimizni zinhor sezmasin. Bexutlashib xon xo'jasiga silni g'oyib bo'ldi, qo'rqib boshqa allarga ketdi, toji-taxt davosidan voz kechdi deb ma'lumot bersin. Ish qilib ular qanchalik bexutlashib g'aflatda qolsa bizga foydaliq. Babai buzurg Ulusbegi hazratlari Aqsuda uzoq turmasligi mumkin. Sultan Shir Muhammad xon o'zining soyasidan gumonlanib urkib turganda Qashqarga avatgan jazo yurishi qilg'uchi qo'shinni pat yaqinda Ostoniga qaytarib ketdi. Shunga Babai buzurg bilan aloqalashish hamda urdu vaziyatidan pat-pat xabar topib turish uchun To'rponga yaqinroq joyga yo'tkilaydi. Ko'nglimdagi gapni qildilar Amirzodam, dedi Shahzoda Uvays xon Said Ali Alibning taklifiga qo'shilib. Lob vodiga yo'tkilamdiq. Meningcha Udul Ostoniga borayli, dedi ularning qishig'a usibli kirgan sarkarda Bo'ron xo'ja gapga qo'shiq solib. Ulusbegi hazratlari ichidan maslashsa, biz teshidan hujum qilsak, gap so'z yo'q, Ostonini qo'limizga olib, Sultan Shir Muhammad xondan taxtni tortib olaymiz. Qandoq dedim Amirzodam? Shu ay shu kunlarda o'chidan qochgan to'shqanda qochib mo'kib yurib, ichim baklis qilib ketdi. Qanog'idek bir qirchab qilsam xumardan chiqatdim. Said Ali Alib sarkarda Bo'ron xo'jaga ham hurmat, ham qoyillik bilan nazar tashladi. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين Assalamu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz 2018 martda Taklamakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Doktor A.S. Qarniyning G'am qilmang nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tarjima qiluvchilar Zakirjon Abdulmajid Siddiqi, Bilqays Abdullatif Tumuri, muharrir G'ulam Osman Zulfiqar.
Bu kitob insoniy hayotning ansizlik, ishonchsizlik, umidsizlik, dilxastalik va tushkunlikdan iborat kishi qalbini aromsizlik sandiliga besib, gangrash bozg'onida urush bilan birga g'am suyida sug'urib, o'z zini uchun egaklaydigan, mag'lubiyatga to'lgan fojialik taraflarini davolash va hal qilishni maqsad qilgan zo'rur ham ta'xirsiz o'qishliq. U zamonimiz kishilari duch kelayotgan ruhiy qiyinchiliklarni ilohiy vahiyning parlaq nuri, payg'ambarlikning to'g'ri yo'li bilan sinoqdan o'tgan tajribalar, jonliq misollar, jazbidor qisslar, maftunkor hikoyalar, shundoqla sahobiy va tabiinlarning orasidagi namunalik ulgularning jonliq ish izlari, mashhur shoirlarning xushpuroq qasidalari, ulug' hakimlarning tibobat o'gitlari, olim hukmlarning cho'nqur fikrlik vazlarini misol keltirish orqali sog'lom insoniy tabiatga loyiq ravishda hal qilishga tirishgan. Uning har bir fasli baxtiyor va xotirjam yashang, xushal ham umidvor bo'ling, g'am qilmang degan tilaklari bilan sizni yangi tiniqlarga o'rashtirdi. Ishonimizki, bu kitob ichi siqilish ichida kun o'tkazayotgan, g'am qayg'u yuragini chirmib olgan, musibatdan nari bo'lolmagan, tashvishlanib uxlayolmas bo'lib qolgan kishilarga sirdosh bo'lib hayotiga ma'no qo'shqisi. Sizga shundoq tavsiya qilayki, g'am qilmang nomli bu kitobni o'qib, foydalanib, o'z baxtimni qo'lga keltiray desangiz, kitobni o'qishdan avval to'g'ri ideya, sog'lom aql va ilohiy vahiy oldida hozir va nozir bo'lg'aysiz. Biror shay'i to'g'risida uni tasavvur qilish, tetish, purashdan ilgari uni tuyish iqtidorini hozirlash hikmat jumlasidandir. Biror shay'i to'g'risida uning mazmunidan to'liq xabardor bo'lish, mulohaza qilish, da'vo dasturlariga quloq solish va uningga aloqador paketlik hujjatlarga qarab chiqish, ondan xulosa hukm chiqarish lozimdir. Bu xil tayyorlikdan ilgari oldin hukm chiqarish ma'rifatga qaratilgan zulmning jumlasidandir. Bu kitobga oyat, she'r, obrazliq so'zlarni ibratlik, foydaliq va nodir asarlardan misol olish va qisqa hikoyalarni keltirish bilan cheklanib qolmasdan, yana mashhur shaxslarning faryod chekkan, holsirg'an ruh, baxtsiz, g'amgin ko'ngillarni davolash va ularga malham bo'lish uchun sungan tadqiqot natijalarining qimmatli javharlari kirgizildi. Kitob sizga mundoq deydi: xushal, baxtlik, umidvor, xotirjam yashang. U demakchi, hayotni hayotdek yashang, ya'ni poklikqa, mamnunlikqa va cheksiz go'zallikka to'yindirib yashang. Bu kitob sizga xilma-xil odamlar, xilma-xil iqlim va shay'lar, xilma-xil zamon va makonlar bilan uchrashganda ularga qanday muomala qilish va qanday pozitsiya hozirlashni o'rgatish bilan birga, yana mushu jihatda tabiat qonuniga muxolif holda sodir qilgan xatoliklaringizni tuzatishingizga yordam berdi. Bu kitob sizni hamisha hayotlik bilan zidlashish, qazoyi qadar bilan qarshilashish, ilohiy qonun va yo'llar bilan datalash qilish, dalil ko'rsatmalarni rad qilishdan keskin ravishda cheklaydi. Balki sizga yaqin bir joyda ruhingizning ichki bo'shliqlaridan xitob qilib mundoq deydi: oxirat manzilingizning yaxshi bo'lganligidan xotirjam bo'ling. Sizga berilgan moddiy va ma'naviy boyliqlarga ishonib, qobiliyatingizdan to'liq foydalaning. Hayotning g'am-g'ussalarini, umrning g'alda-g'ashtlarini, hayotlik sabringizda yo'liqqan jafo mushaqqatlarni unutib keting. Men sizlarga tuvanda kitobda o'z ichiga olgan muhim mazmunlardan xabardor qilaman. Bu kitobdan maqsad Allohning rahmat mag'firatini aslash, Allohga tavakkul qilish, Allohga eng chiroyli farazni qilish, qazo va qadariga ishonish, faqat bugun ichida yashash, kelgusiga bo'lgan tashvishni tugutish, Allohning moddiy va ma'naviy ne'matlarini aslash orqali baxt, saodat, tinch, xotirjamlik va ko'ngil ozodligini qo'lga keltirib, orzu, istak, xushallik va go'zallikning ishkini ochqili bo'lganligidan iborat haqiqiy tasavvurni ko'rsatib berishdir. Bu kitob musulmonlar ham g'ayri-musulmonlar uchun yozilgan bo'lib, men buningda insoniy tabiatning dini bo'lgan sog'lom rabboniy ko'rsatmani e'tiborga olib, his-tuyg'ular va insoniy ruhning yutuqlariga rioya qilindi. Ehtimol o'qirman bu kitobni rostchil xabar, adil hukm, insofli so'z, ishonchlik, ma'rifat, to'g'ri fikr, nurli farosat darajasiga ko'tarib o'tishi mumkin. Avtor kitobda barliq insonlarga xitob qilib mundoq deydi: men har bir shaxs bilan so'zlashaman. Men bu orqali belgilik bir toifani yoki muayyan bir avlodni yoki ayrim bir jamoatni yoki xos bir shaharni ko'z tutmadim. Balki bu kitob hayotini baxt saodat ichida o'tkazishni xohlaydigan har kimga xosdir. Bezidim bu kitobni durri gavharlar ila, u quyoshsiz yo'rg'ayki ay bo'lolmas hamshira. Jüp ko'zi o'yg'oqliqadan hurpari hayronu has, chunki haqning so'ygusi oqqay uning har bahrida. Doktor Aiz Qarni. Hurmatli qarindoshlar,
Kanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkos shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 martda Dunyo Uyg'ur yozuvchilar uyushmasi tomonidan tuzilgan Tilsiz qushlar nomli muhojiratdagi Uyg'ur shoirlarining she'r to'plamini tanishtirmoqchimiz. Tuzguchi Mutallib Saydulla. Tahrirlar ilpa tartibi bo'yicha Abdushukur Muhammad, Arkan Qodir, Tahir Hamud Izgil, Fatima Abdulg'afur Sayyah, Mutallib Saydulla, Nur Ahmad Qurban. Korrektor Fatima Abdulg'afur Sayyah. Bu she'r to'plamiga jami 25 Uyg'ur shoirining har xil janrdagi she'r to'plamlaridan tanlab kirgizilgan. Dunyo Uyg'ur yozuvchilar uyushmasi hayatlari muzokara qilish orqali ham ona tilimizning mavjudligini saqlab qolishga tirishish hamda chet elda Uyg'ur tilida nashriy afkor bo'lmaganligi uchun adabiy ijodiyatni yiroqlashib ketayotgan Uyg'ur qalamkashlariga munbar hozirlash maqsadida bu to'plamni chiqarishni qaror qilgan. Qo'lingizdagi bu to'plam Sharqiy Turkiston Uyg'ur shoirlarining diasporadagi tunji kollektiv she'r to'plamidir. Bu kitobning nashr qilinishi bizdagi har qaysi davlatlarda tarqoq holatda yashayotgan, o'z ona tilida asar yozadigan qalamkash do'stlarning bir g'albisi. Shundoq, barliq Uyg'urlar birlashgandala har qanday ishning ro'yobga chiqadiganligining simvollik ishorati. Dushmanlarimizga nisbatan Uyg'urlikning mangu yo'qolmay mavjud bo'lib turadiganligining beshorati. Bu to'plam faqat she'rning ovozli bo'lib qolmasdan Uyg'ur ruhining, ona tilimizning yorqin naqshisi. Bu texi boshlanish. Ishonamizki, bu yo'llar izchillikka erishib, texmi ravon bo'lg'usi, g'albilarga to'lg'usi. Kitobning kirish so'zida Fatima Abdulg'afur Sayyah mundaq deydi. Bu kitobni o'qishga muvaffaq bo'lgan bu minutlarda sizmi to'plamga she'r kirgizilgan Uyg'ur shoirlarimi, to'plamni xolis nashr qildirgan Dunyo Uyg'ur yozuvchilar uyushmasimi tarixning bir parchasiga aylandik. Bu tarix Uyg'urning diaspora she'riyat tarixi. Xalqimizning Xitoy rejimi tomonidan qonliq qirg'inni boshdan kechirayotgan irqiy qirg'inchilik tarixi. Xalqarada Uyg'ur nomi misli ko'rilmagan darajada keng tarqalgan va Uyg'urlarning asrlab ichiga yutgan hasratlari dunyoga anglangan tarixlarning eng muhim bir tarkibiy qismidir. Shoirlar unsizlarning dillariga yoshiringan, tilsizlarning ko'zlaridan taramlagan, qayg'udan kul bo'lganlarning donlaridan to'kilgan, armonliq yuraklarga pukilgan his tuyg'u va aql farosatni o'z qalbida sizib berguchlardir. Bir millatning shoirlarining qandoq yozishi, nimani yozishi, shu millat va ular yashagan davr alohidligini eng tipik aks ettirib beradigan bir aynak sifatida uzungacha mavjud bo'lib, boshqalarning millat ruhiga nazar tashlash uchun oshkora maydonga chiqadi. She'rlar insonlarning unutilgan yoshirin engini bexutlashgan oshkora engiga so'rab kirdi. She'rlar faqat shoirni emas, she'rni o'qiyotgan har bir o'qirmanni uyg'otadi. Irqiy qirg'inchilik uchrayotgan bir millatning psixik holati zodi qandoq? She'rlar bu holatni ifodalashda qanday rol o'ynaydi? Qo'lingizdagi bu to'plamda ko'p qatlamli she'rlarni uchirtisiz. Ularning sohiblari bo'lgan shoirlarning o'xshamagan orqa ko'rinishi sababli ba'zida erkin va cho'nqur tasavvur bilan yozilgan she'rlarni sizni she'rlarni tushunishga emas, tuyishga boshlab ichingizda g'alati hislarni uyg'otsa, ba'zida klassik usulda ommabop tilda yozilgan she'r va g'azallar sizga she'rni ochiq tushuntirib, qiningizni qizitadi. To'plamga tanlangan shoirlardan 16 yoshli o'smirlardan tartib 50 dan oshgan tajribali kishilarning she'rlari bilan uchrashish jarayonida sizning she'rga bo'lgan ko'z qarashlaringizni o'zgarib turadi. Albatta, sizning nazaringizdagi yaxshi she'r balki boshqalarning qarshida layoqatsiz she'r bo'lishi mumkin. Siz boshqalar bilan bu to'plamdagi she'rlar to'g'risida paranglashganda, ba'zilar sizga she'rning qanday bo'lishi kerakligi haqida savod berishi va bu to'plamga har xil o'xshamagan fikr va ko'z qarash iqimlaridan baho berish tabiiy. Biz bu to'plamga she'r tanlashda nuqul birli prinsip yoki birli o'lchamni asos qilmadik. Balki 2019-yili diasporadagi Uyg'ur shoirlar qanday she'rlarni yozayotgan bo'lsa, bu reallikni asli peti bu to'plamda aks ettirib, tarixiy, ilmiy, adabiyot va ma'arif qimmatiga ega bo'lgan bir material sifatida e'lon qilinishini tanladik.
Şiirlarning mazmuni bakrak muhimmi yoki aks ettirilish usulimi degan cho'ng savolga bizning javobimiz shuki, har qanday yoki inson yoki cho'ng bir kollektiv bo'lsin, Uyg'urning beshiga yoqqan hozirgi kulfatlarning ig'ir yuki oldida tilsizlikqa mubtalo bo'lib, hech kim birma ig'iz so'z qila olmay, faqat ikki ko'zini parqaritib qaytib qolgan bir murdadek tursimi, psixik jihatdan bu inkasni normal inkas holatida qabul qilishga to'g'ri keladi. Ammo Uyg'ur shoirlari unda qilmadi. Aksicha ular bu jimjitlikni buzib tashlab, baturona va nozik ruh bilan o'z qavmiga zo'rlab tangilgan ko'tirib qo'pqisiz qayg'u alamlarni Uyg'ur tilining kuchi va nafsligida she'riyat shaklida aks ettirdi. Mayli ular g'arb hozirgi zamon she'riyatining o'lchamlariga xos she'rlarni yozsin va yoki Uyg'ur klassik she'riyatining qalbiga tushadigan misralarni tizsin, she'riyat tanqidchilari bu vaqtda estetika, shakl va til jihatdan mayli qanday baholarni bersin, bu she'rlarning mazmuni dal bu bir necha yildan buyon Uyg'urlarning psixik holatida yuz bergan o'zgarishlarni bayon qilganlik uchun mangulik qimmatga ega. Biz mayli qanday dard alamga mubtalo bo'layli yoki qanday baxtli kunlarga muyassar bo'layli, bizdagi insonlik yanada bizga doim hamroh. Biz insonlar bo'ladiganmiz, qalb ishkimizni tuyg'ularimizga qanchalik ching yepib yetishimizdan qat'iy nazar, tuyg'ularimiz ruhimizning chak ketgan yuchuqlaridan qalbimizga singib kira oladi va o'zimizga har vaqt insonligimizni asıltib, bizni hayotlikni suyishga undab turadi. She'r bo'lsa dal mushu insonlikning taraslab yerilishidir, gurildab to'kilishidir, sharqirab eqishidir va qalblarga unsiz singib ketishidir. Hurmatli qarindoshlar, oxirda sizlarga mushu kitobdagi shoirlarimizdan birisi bo'lgan Gulroy Husayn Sarviyning "Bilki bu Uyg'ur mahbusi uchun" nomli she'rini o'qib oxirlashtirmoqchiman. Bilki bu Uyg'ur mahbusi uchun. Mening nazmim. Qattiq daq yerda uxlay bu kecha, selinchi salmay, yepinchi yapmay, yan peshim og'rib, bel chimildisa, to'nglab titirsam zodi zarlimay. Na hojat desang ay dildor bugun, bilki bu Uyg'ur mahbusi uchun. Bo'lsin ussizlik butkul kun bo'yi, birli piyola tuzliq shakirab, qurib lavlarim chaplashsin tamoq, tashnalikda jon aylansin xarab. Qiynalding desang ay dildor bugun, bilki bu mahbus haqlari uchun. Bir qachi battam yesvilak qaynoq, bilan bir hornan bo'lsin yemikim, och ham zerin bo'p o'tayman bugun, qo'rsqim echib qaysun ham beshim. Aynibsan desang dildorim bugun, bilki bu mahbus nolisi uchun. Tamg'i dumbamni chaplab zo'ngziyib, o'ltiray bunda qamillab beshim, boshni bir sekund ko'tirishlar yo'q, naq 6 soat bo'lsin qaralim. Yurak qon desang ay dildor bugun, bilki bu miskin shu mahbus uchun. Putum uyushib serqirsi jon, jup ko'zlarimga tiqilsa yosh qon, chiday engrimay har lahza har an, uchsun xiyolim shu mahbus tamam. Majnun san desang ay dildor bugun, bilki xarlangan shu mahbus uchun. Qiynalsun tenim, o'rtalsun jinim, yuragim mahbus naqshisi aysun, aziz hayotning ujubu sotkisi, begunoh mahbus uchun atalsun. Aşqın sen desang ay dildor bugun, bilki bu mahbus uvali uchun. Qalbim qayg'uda dolqin yassin, ko'zlarim g'amlik miskin chaqnasin, nazmam yashimga tugal chilishib, nigorim seni o'rtab yig'lasin. Desang yig'latding nigorim bugun, angla bu nohaq tutqun jon uchun. Ko'zlarimga sen alamlik tikil, qarchiqingda men ko'ray mahbusni, ashu daqiqa o'shu bu turqunga atay ömrümni, beray canimni, sorsang nechun bu so'zing bugun, angla bu mahbus qayg'usi uchun. Mo'ramni qisqin shivirla manga, degin ay vatan jonlarim pida, ovozing titrab to'kilsin yashing, larziga kelsin yurak peg'anda. Desang azobda ko'ydirding bugun, angla bu mahbus so'ygusi uchun. Jehring alamdan yamsun ranglanib, yurak qatingdan nazmang urg'utqin, o'qigan vazmin titrak ovozda, tingshab nazmangni to'xtamay o'ksishdan. Angla ay nigar nazmangni bugun, shu mahkum inson hurmati uchun. Sening nazmang qadrsiz emas mahbusning jini, oqqan qonlari tugilgan mushti, ochliq ilkida qiynalgan turqi, yovg'a g'azablik baqqan nigohi, haqqi hurmati mufassal bugun, mazlum dildagi g'ururi uchun. Mahbus qalbiga bo'ludi zohir, biz yaşlı pütken şu güzel şiir, mahbus qalbiga qo'yudi mehr, chunki söygümüz büyük bir sihir. Tabassumlari julalar bugun, qalbi to'ygan bu muhabbat uchun.
Mahbus bilidu, yo'qtur gumoni, o'ziga tarliq qalblar to'ri, mazlum bo'lsa-mu muhtaram o'zi, yovg'i manguga egilmas beshi. Nigar üzülme, ezilme bugün, g'ayur ham jasur shu mahbus uchun. Mahbus tuyudu her damchi yaşı, üçün her insan tutar hürmeti, o'zi alemning büyük g'ururi, canları ketsa şehittir o'zi, mahbus qisasi menil haq bugün, anıt işcay budam shu qisas uchun. Xatima. Bu nazmang yaşsın dildigi tugün, yaşlarım bolsun ko'zimdan sürgün, qisas uchun budam bulayman turgün, biroq mahbus uchun atalsın bugün, Ali ihtiram cheksiz hurmatda, pushlusun yurak shu mahbus uchun. Hurmatli qarindoshlar, kanalımızga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham bahrlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalamu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bütün yamanlıqning manbasi bo'lgan shayton insoniyatni imondan kufrga azdirib kelmoqda. İnsanlarning qon tomirlarida eqib, qalblarini bulg'umoqda. Ammo biz musulmonlar buningdan g'afil yurmoqdamiz. Shaytonning aziqtirishlaridan o'zimizni qochira olmayotimiz. Qanundaqda shaytonning azdirishini bilmoqchi bo'lsangiz, kunda bir kitob sahifamizning bugungi tunishtirmoqchi bo'lgan kitobga quloq solg'aysiz. Talbisu iblis. Şeytanның azdırışı. Hanbali mezhep alimlaridan ataqlıq muhaddis Jamaluddin Abdurrahman İbnul Cavzi. Hicriye 510 yıldan 597 yılgacha. Miladiya 1116 yıldan 1201 yılgacha yaşagan. Onun yazgan qimmatlik əseri. Abdur kitabını 13 babga bölüp şeytanның fitnelerinden agahlandırgan ve şeytanның oyunlarından hazır eyleşki çağırgan. Şeytanның bandalarını to'g'ri yo'ldan azdirishdagi taktikalarını, onun va onunğa ergashgan odamzodlarning o'zini qandoq aldaydiganligini pash qilgan. Şeytanның azdirishi kishilardagi jaholatga qarab kuchni ko'rsatadiganligini muayyanlashtirib, bu illatning jamiyatning turli tabiqalarda shakllangan alomatlari ustida to'xtalgan. Bo'libmi davrdosh mutasavviflardagi haq va sap yo'ldan burilishni qattiq ayblagan. Asarning ismini va mazmunini Abu Hamid al-G'azalining İhya-i Ulumuddin din ilmlarini yashartishdan olgan ham beyitgan bo'lsa-mu, Imom G'azali uning tanqididan o'z nasibasini olgan. Kitobni qurbatimizning yetishicha qisqa ham ixcham tunishtirishga tirishdik. Qolgan tafsiliy mazmunidan xabardor bo'lishni xohlasangiz, men anglagandan bir ko'rgan a'lo degandek, qurbi yetgan qarindoshlarimizning bu kitobni o'qib chiqishini va yaxshi foydalanishini tavsiya qilaman. Allohga emanet. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018 sentabrda Taklanmagan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Professor Doktor Abdul Ahad Andijonning chet ellarda jadidchilikda mustaqillikcha Turkiston uchun kurashlar nomli yozgan kitobini tunishtirmoqchimiz. Türkçeden Uyg'urchalashtiruvchi A. Abdulhaq Boran tarjimasi. Bu kitob ikki qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda Turkiston harakatining kelish manbalari va Turkiston harakatining nazariya manbalari so'zlangan. Ikkinchi qismda Ikkinchi dunyo urushigacha bo'lgan musofirlik ishida o'tgan yillar va turkistonliklarning Yevropada olib borgan faoliyatlari va mustamlika millatlar birlik sepi qatorliq nazariya asoslar so'zlangan. Yana sharq allaridagi faoliyatlar, urush ishidagi faoliyatlar so'zlangan. Professor Doktor Ahad Andijon apandining bu kitobi bugungi kelgucha bo'lgan milliy mustaqillik yoki milliy erkinlik harakatlarimizga o'rtaq ideviy manba yoki harakat ulgusi bo'lib kelayotgan nurg'un tushuncha yoki hodisalar ustida intayin tafsiliy ma'lumotlarni bermoqda. Gerçi avtor bu kitobida Sharqiy Turkistonning yaqinqi zamon tarixiga munosabatli bayonlar ustida to'xtalishni Sharqiy Turkistonlik avtorlarning yozgan kitoblarga havola qilib chatnab o'tib ketganda qilsa-mu, bu asarni astoydillik bilan o'qib chiqqanimizda yanada nurg'un ko'z qarash va harakat usullarimizning aslida O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizning yaqinqi zamon milliy mustaqillik ko'rish tarixi
Bulubmu bugungi kunda chet ellarda qanot yaydirayotgan milliy mustaqillik harakatlarimizga aloqador ideya yoki harakat usullari bilan bevosita tumurdosh. Nurg'un taraflar hatto o'z peti ko'chirib kelingan ekanligini ochiq ko'rib olaymiz. Har bir vatanparvarimizga nisbatan olganda bu kitob bugungacha qanot yaydirilgan harakatlarimizni baholashda va kelgusidagi faoliyatlarimizning yo'lini tanlashda salbiy yoki ijobiy jihatlarda muhim foydalanish materiallaridan biri bo'la olishi mumkin. Bu kitob mazmunidan qaraganda bo'libmi O'rta Osiyo tavasidagi xalqlar uchun ilib aytganda samimiylik bilan vatan ozodlik uchun deb chet eldagi har qanday bir davlatda har qanday shaklda kurash qilishning vatan harakatini ilgari surishda qanchalik amaliy roli bo'lishini astoydillik bilan o'ylanishga to'g'ri keldi. Chorrusiya ayni vaqtida Turkistonni mustamlika holiga keltirib olgan edi. Keyin yana Sovet ittifoqi turk qavmlaridan millat yasab chiqib, Turkiston degan bu ufqimni tarixdan siqib chiqarayotgandi. Turkistonlik jadidchilar bilan bosmachilar bunga qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, tarixdan buyon o'ttirg'i chiqqan eng vahshiy ideologiyalarning biri hisoblanadigan kommunizm oldida muvaffaqiyatga erishishning qilchimi fursatlarga ega emas edi. Natijada yengilib chet davlatlarga tarqalib ketishga majbur bo'ladi. Shunday qilib ularning faqat birla g'oyalari qolgandi. Chet davlatlarda yurib mustaqil Turkiston qurib chiqish uchun qanot yaydiriladigan kurishini izchil davomlashtirish. Afsuski, ular bundoq ulug'vor bir g'oya uchun atlangan yo'lida intayin zo'r badallarni to'laydiganliklaridan qilch xabari yo'q edi. Ular bundoq bir taqdirga qoldiganligini fojialik amaliy tajribalar orqali biladigan edi. Ular to'lash to'g'ri kelgan bu ig'ir badal dunyo kuch tangfonligini belgilaydigan kuchli davlatlar o'ynaydigan shaxmat taxtalarida pishki bo'lib berish ekandiq. Amu daryosining vodilarida, Pamir tog'lar etaklarida nemis va o'rus oldingi saflarda o'lib tugdi. Turayotgan ellarda siyosiy besimlarga duch kelib turdi. Boshqalarning qamaldi va ba'zida surgun qilindi. Ularning ko'p qismi Sovet ittifoqining yemirilishini, Turkiston tuproqlarida yangi Turkiy jumhuriyatlarini tug'ilishini ko'rolmay, bu dunyo bilan xo'shlashdi. Shuningga qaramay, 20-asr tamomlanmay turib, ularning g'oyalari amalga oshgan. Vatani qaytadan dunyo sahnasida ko'rilgan edi. Qo'lingizdagi bu kitob uzun so'zilgan jafo mushaqqatlar bilan to'lgan bu kurashni hamma tarafdan tasvirlab sizga sunmoqda. Doktor Ahad Anjan ayni vaqtdagi asl qo'lyozma hujjatlari bilan har turdagi manbalarga asoslangan bu umumyuzlik tarixiy bayonini bugungacha sir bo'lib kelayotgan chet ellarda Turkiston uchun qanot yaydirilgan kurashlar jarayonini betaraf muomala qilishdek mutaxassislarcha alohidligiga tayinib, tarixning baholashiga sunish bilan birga yana intayin muhim bo'lgan yana bir masalani o'ttirib qo'yib o'tadi. Doktor Ahad Anjanning qarshida bugungi kunda oldimizda turgan eng muhim masala Rossiya Federatsiyasi bilan Xitoy Xalq Jumhuriyati o'rtasida qisilib qolgan O'rta Osiyo Turkiy jumhuriyatlarining kelgusi taqdirining qanday bo'lganligi masalasidir. Ular har biri o'z oldiga harakat qilib yurib, qo'shnisi bo'lgan cho'ng davlatlarning ara qo'ylisi bo'lishdek fojialik holatini davomlashtirish kerakmi yoki siyosiy va iqtisodiy kuchlarni bir nuqtaga yig'ib, ta'sir ko'rsatgudek qudratli Turkiston Jumhuriyatlari ittifoqiga uyushtirish kerakmi? Asrning burilish nuqtasida o'tirg'i chiqqan bu masala yolg'iz Turkiston jo'grafiyasida yashayotganlarning emas, balki barliq turk dunyo allarini alohida qiziqtiradigan masaladir. Bu masala o'z vaqtida yana insoniyat madaniyati borliqqa kelgandan beri mavjud bo'lib kelayotgan Turkiston ufqumining taqdiriga muzij munosabatli bir masaladir. Tarixning bu muhim masalaga beradigan javobini chet davlatlarda Turkiston uchun qanot yaydiriladigan kurashlarni izchil davomlashtirish yoki davom qildirilmasligimiz belgilaydi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018-yil sentabrda Taklanmagan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Professor Doktor Abdul Ahad Andijanning Chet ellarda jadidchilikda mustaqillikcha Turkiston uchun kurashlar nomli yozgan kitobini tanishtirmoqchimiz. Turkchadan Uyg'urchalashtiruvchi A. Abdulhaq Boran tarjimasi. Bu kitob ikki qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda Turkiston harakatining kelish manbalari va Turkiston harakatining nazariya manbalari so'zlangan. Ikkinchi qismda Ikkinchi dunyo urushigacha bo'lgan musofirlik ishida o'tgan yillar va turkistonliklarning Yevropada olib borgan faoliyatlari va mustamlika millatlar birlik sepi qatorliq nazariya va asoslar so'zlangan. Yana sharq allaridagi faoliyatlar, urush ishidagi faoliyatlar so'zlangan.
Professor Doktor Ahad Andijan apandining bu kitobi bugungi kelgucha bo'lgan milliy mustaqillik yoki milliy erkinlik harakatlarimizga o'rtaq ideviy manba yoki harakat ulgusi bo'lib kelayotgan nurg'un tushuncha yoki hodisalar ustida intayin tafsiliy ma'lumotlarni bermoqda. Gerçi avtor bu kitobida Sharqiy Turkistonning yaqinqi zamon tarixiga munosabatli bayonlar ustida to'xtalishni Sharqiy Turkistonlik avtorlarning yozgan kitoblariga havola qilib chatnab o'tib ketganda qilsimi, bu asarni astoydillik bilan o'qib chiqqanimizda yanada nurg'un ko'z qarash va harakat usullarimizning aslida O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizning yaqinqi zamon milliy mustaqillik ko'rish tarixi bo'libmi bugungi kunda chet ellarda qanot yaytirilayotgan milliy mustaqillik harakatlarimizga aloqador ideya yoki harakat usullari bilan bevosita tumurdosh. Nurg'un taraflar hatto o'z peti ko'chirib kelingan ekanligini ochiq ko'rib olaymiz. Har bir vatanparvarimizga nisbatan olganda bu kitob bugungacha qanot yaydirilgan harakatlarimizni baholashda va kelgusidagi faoliyatlarimizning yo'lini tanlashda salbiy yoki ijobiy jihatlarda muhim foydalanish materiallaridan biri bo'la olishi mumkin. Bu kitob mazmunidan qaraganda bo'libmi O'rta Osiyo tavasidagi xalqlar uchun ilib aytganda samimiylik bilan vatan ozodlik uchun deb chet eldagi har qanday bir davlatda har qanday shaklda kurash qilishning vatan harakatini ilgari surishda qanchalik amaliy roli bo'lishini astoydillik bilan o'ylanishga to'g'ri keldi. Chorrusiya ayni vaqtida Turkistonni mustamlik holiga keltirib olgan edi. Keyin yana Sovet ittifoqi turk qavmlaridan millat yasab chiqib, Turkiston degan bu uqumni tarixdan siqib chiqarib o'tgandi. Turkistonlik jadidchilar bilan bosmachilar bunga qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, tarixdan buyon o'ttirg'i chiqqan eng vahshiy ideologiyalarning biri hisoblanadigan kommunizm oldida muvaffaqiyatga erishishning qilchimi fursatlarga ega emas edi. Natijada yengilib chet davlatlarga tarqalib ketishga majbur bo'ladi. Shunday qilib ularning faqat birla g'oyalari qolgandi. Chet davlatlarda yurib mustaqil Turkiston qurib chiqish uchun qanot yaydiriladigan kurishini izchil davomlashtirish. Afsuski, ular bundoq ulug'vor bir g'oya uchun atlangan yo'lida intayin zo'r badallarni to'laydiganliklaridan qilch xabari yo'q edi. Ular bundoq bir taqdirga qoldiganligini fojialik amaliy tajribalar orqali biladigan edi. Ular to'lashga to'g'ri kelgan bu og'ir badal dunyo kuch taqponligini belgilaydigan kuchli davlatlar o'ynaydigan shaxmat taxtalarida pishki bo'lib berish ekandiq. Amu daryosining vodilarida, Pamir tog'lar etaklarida nemis va o'rus oldingi saflarda o'lib tugdi. Turayotgan ellarda siyosiy besimlarga duch kelib turdi. Boshqalarning jinoyatlari uchun gunohkor sifatida jazoga tortildi. Ba'zida turmalarga qamaldi va ba'zida surgun qilindi. Ularning ko'p qismi Sovet ittifoqining yemirilishini, Turkiston tuproqlarida yangi Turkiy jumhuriyatlarini tug'ilishini ko'rolmay, bu dunyo bilan xo'shlashdi. Shuningga qaramay, 20-asr tamomlanmay turib, ularning g'oyalari amalga oshgan. Vatani qaytadan dunyo sahnasida ko'rilgan edi. Qo'lingizdagi bu kitob uzunliq so'zilgan jafo mushaqqatlar bilan to'lgan bu kurashni hamma tarafdan tasvirlab sizga sunmoqda. Doktor Ahad Anjan ayni vaqtdagi asl qo'lyozma hujjatlari bilan har turdagi manbalarga asoslangan bu umumyuzlik tarixiy bayonini bugungacha sir bo'lib kelayotgan chet ellarda Turkiston uchun qanot yaydirilgan kurashlar jarayonini betaraf muomala qilishdek mutaxassislarcha alohidligiga tayinib, tarixning baholashiga sunish bilan birga yana intayin muhim bo'lgan yana bir masalani o'ttirib qo'yib o'tadi. Doktor Ahad Anjanning qarshida bugungi kunda oldimizda turgan eng muhim masala Rossiya Federatsiyasi bilan Xitoy Xalq Jumhuriyati o'rtasida qisilib qolgan O'rta Osiyo Turkiy jumhuriyatlarining kelgusi taqdirining qanday bo'lganligi masalasidir. Ular har biri o'z oldiga harakat qilib yurib, qo'shnisi bo'lgan cho'ng davlatlarning ara qo'ylisi bo'lishdek fojialik holatini davomlashtirish kerakmi yoki siyosiy va iqtisodiy kuchlarni bir nuqtaga yig'ib, ta'sir ko'rsatgudek qudratli Turkiston Jumhuriyatlari ittifoqiga uyushtirish kerakmi? Asrning burilish nuqtasida o'tirg'i chiqqan bu masala yolg'iz Turkiston jo'grafiyasida yashayotganlarning emas, balki barliq turk dunyo allarini alohida qiziqtiradigan masaladir. Bu masala o'z vaqtida yana insoniyat madaniyati borliqqa kelgandan beri mavjud bo'lib kelayotgan Turkiston uqumining taqdiriga zich munosabatli bir masaladir. Tarixning bu muhim masalaga beradigan javobini chet davlatlarda Turkiston uchun qanot yaydiriladigan kurashlarni izchil davomlashtirish yoki davom qildirilmasligimiz belgilaydi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2015-yil 6-oyda Azhar Madaniy meros nashriyat tarafidan nashr qilingan Doktor Abdulaziz Rahmatullohning Fatvolar majmuasi nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Muqaddima bilan fatvo qismining muharriri Abdurashid Niyoz.
Fatva ma'lum narsaga shariat hukmini bayon qilib berishni ko'rsatadi. Fatva berish farz kifoya darajasidagi amal ekanligida ixtilof yo'qdir. Chunki kishilarga fatva beradigan ulamolar bo'lmasa, qat'iy bo'lmaydi. Bu jihatdan fatva berish dinni qo'g'dashdan iborat cho'ng farz amal doirasiga kiradi. Doktor Abdulaziz rahmatulloh Qur'on hadis ko'rsatmalariga qiyos va ijmo, shundaqla salaf solihlarning o'tirhal metodiga varislik qilgan asosda Uyg'urlarning navbatdagi sharoitini chiqish qilib bergan fatvolari shariat bilimlarini tarqatish yo'lidagi ilmiy va amaliy xizmatlari bilan xalqimiz orasida tunilib kelmoqda. Bu jihatdan qo'lingizdagi bu kitob fatvo qalaymaqonchilik hodisasi avj olayotgan bu davrda diniy ilm sohasi uchun islohot va oqartish rolini o'ynag'usi. Shundaqla musulmonlar ommasining shariat ko'rsatmalarini bilishga bo'lgan ehtiyojini oz bo'lsa-mu qondirg'usi. Kitobdagi fatvolarning turi jami 14 turga bo'lingan bo'lib, birinchisi Qur'on va tafsir, ikkinchisi hadis sharif, uchinchisi aqida va iymon, to'rtinchisi tahorat va tayammum, beshinchisi namoz va masjid, oltinchisi zakot va sadaqa, yettinchisi ro'za va ramazon, sakkizinchisi haj va umra, to'qqizinchisi nikoh va nafiqa, 10-si miros va vasiyat, 11-si savdo muomala va hunar kasb, 12-si jinoyat va jazolar, 13-si yemak ichmak va qurbonlik, 14-si adab axloq va yasinish jihatdan va eng oxirida fatvo berish uchun qo'llanilgan asosli manbalar so'zlanadi. Muallif kitob haqida mundoq deydi: darhaqiqat fatvo berish ham sharaflik ham xatarlik ish. İlim ahillaridan ba'zilari Allohning dinida xato javob berib qilishdan qo'rqib, uningdan o'zini qochirgan bo'lsa, ba'zilari mas'uliyat nuqtasidan o'tirg'i chiqdi. Ammo hozirgi davrimizdagi to'r taraqqiyotining tezlashishi va kengayishiga ergishib, fatvo qalaymaqonchiligi va qarama-qarshilik kelib chiqib, musulmonlar ijtimoiyatida ziddiyat va iztirob paydo qildi. Gerçi qisman xalq ammasining taqvodorlik qilib imkoniyatning yetishicha ilm va fazilatda ishonchlik olimlarni izlab tepib hojatini ravo qilgan bo'lsa-mu, lekin bu umumiy xalqning hojatini qondirolmadi, ham qondirolmaydi. Shu sababdan Azhar universitetida o'qishimni to'liq tamomlagandan keyin aziz millatimga qarata bir kishilik diniy va ilmiy burchini ado qilish niyatida Janobi Allohning tavfiqi bilan Sajiya islom bilimlari to'rini qurib, ovozliq dars, fatvo, shar'iy tadqiqot va tarjima asarlarini sunishga boshlagan edim. Qisqagina bir yil ichida manglagan har xil temadagi savollarni topshirib oldim. Savollar bak murakkab va nozik edi. Darhaqiqat millatim hozir tarixda hech qanday faqih yo'liqmagan murakkab bir yashamda jon kechirayotgan bo'lsa-mu, saviyamning cheklik, tajribamning kam bo'lishiga qaramay, xalqimning ehtiyojini qamdashga aldirab, fatvo sunishga boshladim. Bu jihat qilganlarim asosan ilgari keyin o'tgan mo'tabar olimlar bergan fatvolarni ilmiy tadqiqot yakunlarini naql qilish, tarjima qilish, to'plash, ratlash va dalillarni selishtirib bir qancha qarashdan Qur'on va hadisga yaqin, dalil jihatdan bir qadar kuchlik, shariat ko'zlagan nishonlarni vujudga chiqarishda boshqa qarashlardan bir qadar ustun turadigan, diyorimizning amaliy ahvoliga nisbatan musulmonlar manfaatini chiqish qiladigan qarashni tanlab bekitish bo'ldi. Shuningdek, ayrim masalalarda yurtdagi ahli ilmlarimizning qanday fatvo berganligini surishti qilib turib fatvo berdim. Atrofli ma'lumotga erishalmagan masalalarda bo'lsa, yurtdagi ilm ahllariga murojaat qilishni tavsiya qildim. Imom Yusuf Qardaviyning Alloh u kishini va bizni haq ustida mustahkam qilsin. Fatvo muasira zamonaviy masalalarga fatvo nomli asarda bayon qilingan ilmiy metodlar asosida yo'l tutdim. 1. Mutaassiblik qilmaslik. 2. Qarg'ularcha taqlid qilmaslik. 3. Osonlashtirish va qiyinlashtirmaslik. 4. Amaliy turmushga munosibatsiz masalalarga fatvo bermaslik. 5. O'ttirhal bo'lish, bak changtivatmaslik, bak bo'shtivatmaslik. 6. Fatvoni atrofli izohlash. Uningdan boshqa millatimizning mavjudiyatini qo'g'dash, kimligini saqlab qolish, umum manfaatini chiqish qilish, masalaning qisman tarbiyaga eslab olmay, shariat ko'zlagan umum nishonlarni vujudga chiqarishga ahamiyat berish qatorliqlarni asosiy o'rniga qo'yib yo'l tutdim. Bir yil jarayonida Sajiya islom bilimlari to'g'rida e'lon qilingan fatvolar ma'lum ko'lamga kelib qoldi. O'qirmanlarmi bularni kitob shaklida nashr qilish taklifini bergili turdi. Shu sababdan fatvolarni qayta ko'zdan kechirib, naqllarning stata manbalarini, hadislarning tahrij tekshirimlarini to'liqlab nashrga tayyorladim. Tepish qulay bo'lsin uchun fatvolarga nomer qo'yib, mazmuni bo'yicha turli boblarga ayirdim. Oxirida Sajiya islom bilimlari to'rini qurishga yordamda bo'lgan qimmatli
fikir takliflarini, samimiy nasihatlarini aymagan, kitobni tahrirlab bergan, xolis duolarni yada etib turgan ustozlar, ahli ilmlar va barliq qarindoshlarimga Allohdan tashakkur aytaman. Hamda Janobi Allohdan ularga dunyo va oxiratda xotirjamlik tilayman. Alloh taolo xatoliklarimizni afv qilib, din uchun qilgan bu arzimas xizmatimizni solih amallar qatorida qabul qilg'ay. Hurmat bilan Doktor Abdulaziz Rahmatullah. Doktor Abdulaziz Rahmatullah 1971-yili 12 ayning 25 kuni Xotan shahri jamiasining orqa tarafiga joylashgan Do'ng ko'chada dunyoga ko'z ochdi. Tug'ilib uzun o'tmay 1975-yili otasi oilasigalarni olib, asli yurti Qashqar shahri Yag'bazir mahallasiga ko'chib bordi va shu yerda yashashni davom qildi. Ustoz Abdulazizning kindiqqani Xotan diyorida to'kilgan bo'lsa-mu, o'smirlik va balaliq davrlari ota yurti Qashqarda davomlashgan edi. U boshlang'ichni Qashqar shahrining 2-boshlang'ich maktabida tamomlaydi va diniy jihatdagi savodini bir tarafdan chiqargach, 3-o'tir maktabda 1 yil o'qiydi. Uning balaligi mana shunday tarzda toki 1984-yilga qadar davomlashadi. Dadasi Rahmatulloh Qarajim o'qish yoshiga eng munosib keladigan 13 yoshli Abdulaziz bilan uning 15 yoshli aksi uchun pasport hal qilishga kirishdi. U farzandlarini vatanning sirtidagi oliy bilim yurtlarida o'qitish va tarbiyalashni qaror qilgan edi. Xolis va keskin chiqarilgan bu qaror Allohning marhamati bilan o'z mevasini berdi. Abdulaziz va uning aksining pasporti chiqdi va uzun o'tmay safar tayyorligi boshlandi. Ana shundoq kunlarning birida Rahmatulloh Qarajim tuhfikor va mashhur diniy ulamo, Qog'ili xalqining emas, balki butun Uyg'ur xalqining faxriga aylangan marhum Abdulhakimxon Maqsumajinni Qashqarga taklif qilib, kutib olishni hamda o'g'illar uchun o'zatdan duo qilishni unutmagan edi. Shu yili Rahmatulloh Qarajim farzandlarini olib, oldi bilan Pokistonga qarab yo'l oldi. U yerdan Makka Mukarramga hajga berib, andin Pokistonga qaytib, 2 o'g'ilni shu yerdagi madrasalardan biriga o'qishga berdi. U yerning shu vaqtdagi ba'zi bir nabob sharoit tufayli farzandining uzun muddat ilm uchun istiqomat qilishiga mos kelmaydiganligini his qilgan Rahmatulloh Qarajim uzun o'tmay xo'tanlik marhum ma'rifatparvar olim Muhammad Abdullah Maqsumajin bilan birlikda 2 farzandidan boshqa yana 8 nafar o'quvchini birga olib Misr poytaxti Qohiraga qarab yo'l oldi. Bu 2 ma'rifatparvar otaning bu tarixiy sabri Uyg'urlar uchun Misrda yangi asrdagi diniy o'qish yo'lini ochdi. Qohiraga yetib kelgandan keyin bu 2 ma'rifatparvar ota ming bir jafoda boshqa 8 o'quvchini birga olib Abdulaziz va aksini Azhar qarmog'idagi tayyorlik sinifiga o'rinlashtirib qo'ydi. Ustoz Abdulaziz toki Azharning to'liq o'tir maktabiga kirguncha 7 oy oralig'ida arab tilini sistemalik o'rganishga kirishdi. Arqadan imtihon elinib Azharning to'liq o'tir maktabiga qabul qilinib, 1989-yili a'lo natija bilan to'liq o'tirini tamomlaydi. Bu bir bosqich o'qish tamomlangandan keyin shu yili 9-oyda Azhar universitetining Arab Islom tadqiqot fakultetiga o'qishga kirdi. Fakultet o'qishi to'liq ko'ngillik va ma'nilik o'tgan bo'lib, 1993-yili o'qish o'xshashla a'lo natija bilan tamomlanadi. Shu yili o'qish bitirgan o'quvchilar sharafiga atab bir tutash o'qish bitirish murosimi o'tkazildi va bu ishmi uning hayotidagi eng asqalarliq bir kunga to'g'ri keldi. Chunki uning bilan birga o'qish bitirgan saboqdoshlar orasida 10 ga yaqin Uyg'ur o'quvchi bor bo'lib, ularmi uning bilan birlikda taqdirlanguchilar sahnasidan o'rin olgan edi. Kunimizda dunyoning har qaysi joylaridagi islom da'vat sohasida xizmat qilayotgan Muhammad Yusuf, Abdul Ahad Hafiz, Abdul Hafiz Muhammad Abdullah, Abdurashid Qodir qatorliq ijtihodkor ilm ahllari dal bu muborak sahnada uning bilan o'xshash safni tutmoqda edi. Murosimning eng asqadarliq va hayajonli taraflaridan biri shuki, mazkur taqdirlash faoliyatiga 20-asrning mashhur islohotchilari, mujtahid va mujaddidlardan sanalgan Shayx Muhammad G'azali, Doktor Abdul Qodir Tosh, Doktor Said Rizq At-Tavil, Doktor Abdullahi Farmay va Ustoz Ahmad Raif qatorliq olim va mutafakkurlar ishtirok qiladi. Hamda o'quvchilarga o'zlarining umid orzularini, kelgusida ulardan kutadiganlarini, shundaqla ularning islom ummati oldidagi mas'uliyati va majburiyatini aslatib muhim so'z qiladi. Ustoz Abdulaziz o'qishini tamomlaganidan keyin yana yuqorilab o'qish maqsadida 1994-yili aspirantlikka tizimlandi va qabul qilindi. Bu 2 yillik o'qishni o'zining tirishchanligi, savrchanligi va ijtihodkorligi turkisida 97-yili muvaffaqiyatli tamomlaydi va magistrlik ilmiy maqola yozishga kirishdi. Uning o'qish hayotida eng sog'ingan narsasi tug'ilib o'sgan ona vatani bo'lg'achqa, u ona vatanni bir ziyorat qilib kelmoqchi bo'ldi. Garchi vatanda ba'zi bir qiyin sharoitlar uni kutib turayotgan bo'lsa-mu, u yanada tavakkul qilishga majbur edi. Shuning bilan u ilmiy maqola yozishni vaqtincha to'xtatib, safar tayyorliqlariga kirishib ketdi.
2005-yili atasining qo'llab-quvvatlash natijasida o'zining muhim vazifasi bo'lgan doktorlikni tamomlash uchun oilasi bilan birlikda Misrga yana qaytib keladi. Bu navbat u 2 professor yetakchiligida doktor ilmiy maqolasini yozishga kirishgan bo'lib, 3 yil izdinish va izchil tadqiqot olib berish natijasida o'zining doktorlik ilmiy maqolasini yozishga kirishgan bo'lib, 3 yil izdinish va izchil tadqiqot olib berish natijasida o'zining İmam Abulays As-Samarqandining Fiqh yakunlamalari nomli doktorlik ilmiy maqolasini tamomlab bitirdi. 2008-yili 1-oyning 2-kunisi 4 soatlik ilmiy muhokama ochiq so'rinida professor ustozlar tarafidan uning yozgan 450 betlik bu ilmiy maqolasi muhokama qilindi va nihoyat muhokama qilish natijasida islom shariati selishtirma fiqhshunoslik kasbi bo'yicha 1-darajalik doktorlik unvoniga erishdi. Uyg'urlarning Azhar universitetiga kelib o'qish tarixi yaqinqi zaman tarixchilikka ko'ztimida oldingi asrning avvalgi 20dan tartib boshlangan bo'lsa-mu, aniq ma'lumotlarga ko'ra yaqinqi asr tarixida toki 2008-yilga qadar diniy ilm sohasida doktorlik ilmiy unvoniga erishganlar texi yo'q edi. Shunlashqa bu yolg'iz doktor Abdulaziz uchun emas, millatimizning diniy ilm sohasi uchunmi cho'ng bir bosish va buyuk natija bo'lib qoldi. Allah Taaladan doktor Abdulazizning ilm yo'lida va din yo'lida atalgan bu muborak qadamining barakatli bo'lishini, Allah yo'lida qilayotgan xizmatlarining yana ro'noq topishini, avvalining sog'lom boshlanganidek xotimasining sog'lom va utuqli bo'lishini tilaymiz. Hurmatli kitob anglag'ich qarindoshlar, bugungi kitob tunishtirishimiz mush yerda oxirlashdi. Anglab berganingizga rahmat. Yaqinda chiqayotgan va chiqmoqchi bo'lgan yangi kitoblarning mazmunidan qisqacha xabardor bo'lishni xohlasangiz, kanalimizga a'zo bo'lib boshqalarga tarqatib qo'yishni unutmag'aysiz. Hurmat bilan Taqdim Akan kitobxonasi. Bismillahirrahmanirrahim. Musulmon o'smirlar qo'rg'ini. O'smirlar uchun alohida tanlangan duolar majmuasi. Yasin Muhammad Sabinati. Taqdim Akan Uyg'ur nashriyati. 1. Uyqudan uyg'ongan chig'imda Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur deyman. 2. Xo'razning chillig'ini anglagan chig'imda Allahumma inni as'aluka min fadlik deyman. 3. Hojatxonaga kirmoqchi bo'lsam, kirishdan ilgari sol putimni besib Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'ith deyman. 4. Hojatxonadan chiqadigan chog'da o'ng putimni besib chiqqandan keyin g'ufranaka deyman. 5. Tahorat almoqchi bo'lsam, qo'limni suvga tanglagan holda bismillah deyman. 6. Ailemdekilerden biri bilen uçuruşup kalsam Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu deymen. Umu ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip salamını ilik alıdı. 7. Tamak yemekçi bolgan çıkımda 10 kulumunu sungan bismillah deymen. Tamak yep bolgandan keyin Elhamdülillahillazi at'amana ve saqana ve ja'alana minal muslimin deymen. Su, çay ve meyve yoki boshqa bir narsa ichishdan ilgari bismillah deymen. Ichib bo'lgandan keyin alhamdulillah deymen. Kiyimimni salmoqchi bo'lsam bismillahillazi la ilaha illahu deymen. Kiyimimni kiymoqchi bo'lsam bismillah deymen. Uydan chiqadigan chig'imda bismillahi tavakkaltu alalloh la havla va la quvvata illa billah deymen. Musulmon do'stlardan biri bilan uchrashib qolsam, qo'l elishib ko'rishgan holda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deymen. U salomni ilik elib ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deydi. Mescidga kirdigan chig'imda oldi bilan 10 putimni bosgan holda Bismillahi Allahumma salli ala Muhammad
Allahümme iftahli ebvabe rahmetik deymen. Kur'an-ı Kerim tutmakçı bolsam Bismillah deymen. Kur'an-ı Kerim'ni okuş başlaştan ilgiri A'udhu billahi mineşşeytanirracim deymen. Mescidin çıqqan çağda aldı bilen sol putumni basqan alda Bismillahi Allahümme salli ala Muhammed Allahümme inni es'aluke min fadlik deymen. Topluşup durgan kişilerin elinde ötkinimde Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh deymen. Ular cevaben ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deydi. Açıklansam yoki açılangan kişilerini görsem ularning yeniga berip A'udhu billahi mineşşeytanirracim deymen. Yağmur yaqqanı görgünümde Allahümme sayyiben nafi'ah deymen. Bana biri Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu deb salam berse men mu ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deb salamini ilik alaman. Şükürüp kalsam elhamdülillah deymen. Yenimde bir şükürüp elhamdülillah dese onunla yerhamukallah deymen. Umuman cevaben yahdikumullah ve yuslih balakum deydi. Eğer bir Müslüman dostunu yaxşı görsem onunla inni uhibbuke fillah deymen. Dostum bana ahabbekallahu ahbabtani fi deb cevap qaytırdı. Kisel yoklagan çığımda la ba'sa zahurun inşaallah deymen. La ba'sa tahurun inşaallah deymen. Matematikada birer mesele işlelmesem yoki birer bir qancha savol javob tepishda qiynalib qolsam Allahümme la sahla illa ma ja'altahu sahla ve ente tec'alul hazna iza şi'te sahla deymen. Biri bana birer işçi yardım qilsa onunğa minnatdorlik bildirib jazakallahu hayran deymen. İşikni çekidigan çağda on qo'limni so'zgan holda Bismillah deymen. Biri kirişim üçün işini içip derse onunğa Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu deymen. Umu salamını ilik elip ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuh deb cevap qaytırdı. Öy kirvatqan çığımda Bismillahi velecna ve Bismillahi haracna ve ala Rabbina tevekkelna deymen. Öyge kirgenden keyin ailemnikilerge Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu deb salam qilaman. Ularmı bir-birlep ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deb salamga cevap qaytırdı. Kitap okuş yoki xat yozish degandek birer ishni boshlaydigan chig'imda Bismillah deyman. Bismillah chig'imda Bismillahi elhamdülillahi subhanallazi sakhkhara lana haza ve ma kunna lehu muqrinin inna ila rabbina lamunqalibun degan duoni o'qiyman. Ama talat degandek meyip kişilerini görsem elhamdülillah ve feddeleni ala kesirim mimmen halaka tefzila deymen. Avtomobil bilen sefer kılgan çığımda Bismillah elhamdülillah subhanallazi sakhkhara lana haza ve ma kunna lehu muqrinin ve inna ila rabbina lamunqalibun degen duani okuyman. Seferge atlanış niyeti bilen avtobusga çıqqan çığımda Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber Subhanallazi sakhkhara lana haza ve ma kunna lehu muqrinin ve inna ila rabbina lamunqalibun deymen.
Safar ustidagi chig'imda yoki egiz joylarga chiqqanimda Allohu akbar deyman. Safar jarayonida yoki boshqa vaqtlarda egiz joydan to'yib tushgan chig'imda subhanalloh deyman. Bazar yoki do'konlarga kirgan chig'imda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu yuhyi va yumit va huwa ala kulli shay'in qadir degan duoni o'qiyman. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq deyman. Safardan qaytgan chig'imda aibuna taibuna abiduna li robbina hamidun deyman. Mehmonni ustib qo'ygan chig'imda uningga astaudiullaha lidinik va amanatik va xavatima amalik deyman. Safarga atlangan chig'imda atrofimdagilarga astaudiukumullahu allazi la tadi'u va vada'ahu deyman. Yangi oyni ko'rgan chig'imda Allohu akbar, Allahumma ahillahu alayna بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربنا وربك الله deyman. Uxlaydigan chig'imda bismika Allahumma ahya va bismika amut deyman. Muhim aqidalar. Xo'sh xabar. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz qarindoshlar. Avlodlarning sog'lom va safoliq yetilib cho'ng bo'lish uchun muhojirat yashayotgan Rahima xonim, donliq pedagog, mutaxassis va psixologiya doktori Odam Gunash apandining Balog'at mazgildagi 100 qoida nomli kitobini tarjima qilib xalqimizga sundi. Bu kitob balog'at mazgildagi qiz o'g'illarning har xil psixik o'zgarishlari, o'zini tutolmay tizli safra bo'lib ochiqlanib kelishining sabablari, ba'zi bolalarning ziyoda jimg'ur bo'lib qolishi yoki qiz o'g'illarning burunli muhabbatli yo'liga kirib qolishining sabablari, internet, televizorlardan qanday ta'sirlarni qabul qilish va uni qanday kontrol qilish, ota-onalarning ular bilan bo'lgan muomalada qanday bo'lish va qanday bir taraf qilish usullarini o'zida mujassamlashtirgan kitobdir. Odam Gunash apandi Amerika psixologlar jamiyati, o'yin orqali davolash usuli jamiyati, Amerika maslahatchilar jamiyati va xalqaro oilada davolash jamiyatining a'zosi bo'lib, hozirgacha turk tilida 21 parcha asar va ingliz tilida bir qancha kitobi nashrdan chiqqan. Avlodingizga ko'ngil bo'ling. Avlod demak millatning kelgusi demak. Kitob ilm xazinasidir. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yil fevralda Taklamakan Uyg'ur nashriyat sarbidan nashr qilingan faxrlik yozuvchimiz Yalqin Ro'zining Tanqidning ko'zida nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Yalqin Ro'zi o'z xalqini tushungan, millat uchun fidokorona ruh bilan xizmat qilgan ilg'or fikrlik ziyoli edi. U ta'lim tarbiya xizmatida milliy ong va milliy ruhni yetildirishni, milliy madaniyatimizni qo'g'dab, milliy mavjudligimizni saqlab qolishdagi ochiqishliq masala deb qarab, o'qitish, ta'lim tarbiya xizmatiga alohida e'tibor bergan. Uyg'ur til adabiyot darsligi, o'qishliq va qo'llanmalarini tuzish, tahrirlash ishlarida ko'rinarli xizmat ishlagan. Yalqin Ro'zi riyosatchiligida tuzib chiqilgan bir yurish adabiyot darsligi Uyg'ur ma'rifida milliy ruhga bir qadar to'yingan, milliy kimligimizni namoyon qilgan darslik bo'lgan edi. Yalqin Ro'zining Uyg'ur adabiyot san'atining sog'lom taraqqiyot uchun yozgan o'tkir fikrlik obzorlari Uyg'ur adabiy obzorchiligida yangi palla, yangi saviya yaratdi. U kuchlik ma'arif va madaniyat tashviqotchisi sifatida o'tkir notiq edi. O'zining qoyil qilarliq lisiyalari bilan mavjud masalalarning yechimini ko'rsatib, kishilarga kimligini, kim bo'lish kerakligini, millat oldidagi mas'uliyat va burchini tunutib, minglagan kishilarning qalbidan o'rin olgan mas'uliyatchan ziyolilarimizdan biri edi. Biroq bu tunilgan adib obzorchi
o'z millatining ma'rifiy va madaniyatiga fidokorlik bilan ajr so'ndirib, xalqimizning izzat hurmatiga erishgan yosh ziyoli 2016 yil 10 oyda Xitoy hukumati tomonidan tutqun qilinib, milliy bilgirchilik aybnomasi bilan nohaq holda 15 yillik turma jazosiga hukm qilindi. Qo'lingizdagi bu kitob Yalqon Ro'zi maqolalar obzorlar to'plamining 4-kitobi bo'ladi. Bu kitob 2016 yilda tayyorlanib, nashrga topshirilgan bo'lsa-mu, keyin bu kitobning nashr qilinib tarqatilishi cheklangan. Yalqon Ro'zi bu kitobiga Uyg'ur ma'rifiy va madaniyatiga munosabatli asarlarni, jamiyatda alohida ta'sir qo'zg'agan obzor maqolalarini kirgizilgan. Bu kitob asl nashrga tayyorlangan nusxasi asosida bu qatim Taklimakan Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilindi. Hurmatli qarindoshlar, qonlarimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkos shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalamu alaykum aziz qarindoshlarim. Men sizlarga hozir tavsiya qilmoqchi bo'lgan kitobim Abdulmid Xo'ja Abdulla Qaraqashning Zulmatlik tuproq degan kitobi. Bu bir roman kitob. Yozuvchi Abdulmid Xo'ja Abdulla Qaraqashning bir qancha kitoblari vatanda o'qish rekordini yaratgan. Nayeti ko'p o'qilgan. Kitobxonlarda besilishdan burun torlarda intayin ko'p o'qilgan. Shu kitoblarning qatoridan bu Zulmatlik tuproq degan roman kitobi. Men bu kishining kitobini vatanda o'qimagan ekanman, bilmaydi ekanman. Vatandan chiqib, o'sha yaqinda men bu Zulmatlik tuproq degan kitobning danqini angladim va kitobni elib o'qishga boshladim. O'qigandimda nihoyatda tez o'qib bo'ldim. 2 kunning ichida hozirgi bosmasi bo'yicha 522 betlik kitob. Nihoyatda tez o'qib bo'ldim va bu kitobdan nihoyatda ko'p manfaatni oldim. Masalan, bu kitobni masalan nima uchun tavsiya qilmoqchi, qanday foydani olding desanglar, bu kitobda bizlarningki vatanimizga bo'lgan muhabbatimizni oshiradigan, bo'libmi vatanimizning mustaqilligi uchun xizmat qilishga insonni nihoyatda tashviq qiladigan. Shu kitobni yozish jarayonida shu kitobda yozilgan nurg'un hikoyalar bizlarni ana shunga tashviq qiladi. Ya'ni vatanimizga xizmat qilish, vatanimizni zolimlarning qo'lidan ozod qilish. Qanday tashviq qildi desanglar, shu hikoyalarda shu hikoyadagi shaxslarning bo'libmi Podshoxon degan shu farzandning Turkmaniston davlatiga, ya'ni o'zining davlatiga xizmat qilishi, ruslarga qarshi qilgan harakatlari bu meni ajoyib ta'sirlantirdi. Bu yigit, Podshoxon degan yigit nimasi orqali shu Turkmaniston xalqiga va Turkmaniston davlatiga xizmat qiladi. Birisi o bola intayin aqlliq. Aqlliq bo'lish bilan birga ilmlik. Odamda aql bo'lib ilm bo'lmasa yine bakachi. Onun da boshqa ko'p til biladigan. Ya'ni o'zining turkmancha, turk tilini bilish bilan birga inglizcasini ayt yaxshi, arabchasini ayt yaxshi, ruschasini ayt yaxshi.
ko'p til bildigan, o'zi intayin zirak, nayt ushsha. Shuna birga milli ruhi intayin kuchlik. Ya'ni o'zining millatining ruslar tarafidan qiynalayotganligi, ruslar tarafidan zulm qilinganligini nayt eg'ir elib ko'taramay, bularni yo'riqlikqa chiqarish, bu zulmdan qutuldirish to'g'risida harakat qiladi. Bu o'zining shijoati bilan, ya'ni nayt shijoatlik bu bola. Har qanday jafo mashaqqatdan qo'rqib qolmaydi. Shu xizmat qilish, shu vataniga, xalqiga xizmat qilish yo'lida hech narsani qo'rqib qolmaydi. Shunga birga do'st va dushman tushunchasi bu balda nayt aydın. Ya'ni kim mening do'stim? Men kimlarga yaxshilik qilishim kerak? Mening dushmanim kim? Kimlarni dushman tutishim kerak? Degan ang, bu ideya bu balda nayt uchuq. Bu bala mana mushu alohidaliklari bilan, aqlliqligi bilan, ko'p xil til bilish bilan, ilm, bu balda ilm desa ilm bor. Ya'ni Qur'onni yaxshi biladi, musulmonchilikni yaxshi biladi. İntayin zirak, shijoatlik, milli ruhi intayin kuchlik, do'st bilan dushmanni intayin yaxshi ayrıydı. Shuning bilan bu bola mushu alohidliklar bilan o'zining Turkmaniston zaminiga, Turkmaniston davlatiga, xalqiga xizmat qilishga atlandi. Men shunda o'ylab, bu kitobni o'qib, agar bir kishi men Xitoy zolimlar qarshi harakat qilaman, vatanimni qutqizib olaman, xalqimni u qora zulmatdan, zulmdan qutuldirman desa, men mushu balada bo'lgan sifatlar, mushu balada tepilgan sifatlar shu kishida tepilsa bo'ldi ekan deganni tushunib ketdim. Shunga men bu kitobdan nihoyatda cho'ng foyda oldim desam bo'ladi. Hayotimda men nihoyatda ko'p kitob o'qiyman, kitobga bak qiziqaman. O'qigan kitoblarimning ichida menga eng ta'sir qilgan kitoblardan birisi mushu desam hargiz mubolag'alashtirayotgan bo'lmayman. Shuning uchun boshqa qarindoshlarimga uni ko'p tavsiya qildim va o'qib bo'lgan qarindoshlardan so'radim, bu qandayroq kitob deb. Ba'zilari deydiki, har bir Uyg'ur pushti bo'lgan odam bu kitobni cho'qim o'qib chiqish kerak dedi. Ham vatandagi vaqtida, ya'ni bu kitob qachon yozilib tugatgan desalar, bu kitobni yozuvchi 2012 yili 12 ayning oxirlarida Qarqashda tamomlabdi. Shu vaqtning o'zida vatanda nurg'ulg'an qarindoshlarning olqishiga erishib, o'qish rekordini yaratgan kitob deb shunda deb ba'zi qarindoshlar o'qib qilgan qarindoshlar. Shunga men sizlarga bu kitobni tavsiya qilmoqchi, aziz qarindoshlarim. Zulmatli tuproq degan kitob, yozuvchisi Abdumatxo'ja Abdulla Qaraqash. Bu kishiniki yana bir kitobi To'xtib Pokan degan hikoyalar to'plam kitobi. Bu kitobimi zulmatli tuproqdan bakroq mashhur bo'lgan, bakroq yoqtirilib, xalq ichida ko'p o'qilgan, o'qish rekordi yaratgan kitobgan. Mushu kitobni o'qishinglarni tavsiya qilaman va To'xtib Pokan degan kitobni o'qishinglarni tavsiya qilaman. Hammamizga Alloh taolo manfaatli ilm ato qilsin va mushu ilmimizni Alloh rozi bo'lgan yo'lda sarf qilg'ili va Alloh rozi bo'lgan amallarni qilib, vatanimizning, xalqimizning Xitoy zolimlarining qo'lidan qutulishga vasila bo'lgan kishilardan qilsin Alloh taolo hammamizni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Assalamualaikum küçük dostlar. Biz hazır sizlerge okup berdığınımız Kök Ay resimli kitaplar mecmuasidan Qaçanlık qar yağıdı namlı kitap. Yaxtırıp anlaşılığını ümit qilamiz. Bu kitapninki Factory Claire Friedman Angliyadan. Resimli sızıqçı Tina McNaughton Angliyadan. Tercüm qılğıcı Farida Mehmet. Qish kepti. Iyiqchaq bir qish uxlashni azroqmi xolamaydi ekan. Buning do'stlari bilan qarda o'ynasi bor ekan. Qor osmondan mundaq yog'di. Keyinchaq bir siqim qarg'ay urg'uni osmonga etib, azaldan qarni ko'rib boqmagan iyiqchaqni hayajonlantirib tutdi. Iyiqchaqning qishliq uyqusi oxirlashganda, uning do'stlari va'dalashgan joyda paydo bo'libdi. Şikilay dep qaldı qo'zam, depdi iyiq ana iyiqchaqqa. Yana bir qancha kundan keyin sovuq shamol chiqib, havo texim sovib ketdi. Yumshoq ham oppoq qor shamolga qo'shilib yig'ishga boshlaganda biz illiq uyimiz uxlaymiz. Mening uxlug'im yo'q, qorni ko'rgim bor. Yana qor ustida o'ynag'im bor, depdi iyiqchaq. Iyiqchaq shundoq deyinicha onasining qo'ynidan yulqum chiqib mukini olibdi. Keyinchaq daraxt shiqida sanglab turib, daraxt keniga mukini olgan iyiqchaqni ko'rib, xushal oldi buningga. "Hey, men mukim bilan o'ynashqamroq", debdi. Debdi iyiqchaq darhol past ovozda. "Men mukim bilan o'ynamadim." Tuyuqsiz bir qarg'a chaşqan tushdan chiqib, yuqorida "Sen de bo'lding", deb vaqirabdi. Iyiqchaq atcha sekrab tutdi. "Men rostli o'yin o'ynamadim. Men yurolmoqchi", debdi. "Nimishqa?" deb so'rabdi keyinchaq qiziqib. "Chunki onam meni uyga qaytib uxlag'in deydi. Butun bir qish uxlaydi ekanmiz. Shunaqa bo'lsa, men qorning qanday narsaligini ko'rolmayman", debdi iyiqchaq. "Men sana deb biray", debdi keyinchaq. "U qor osmondan mundaq yog'di", deb bir siqim qarg'ay urqini osmonga otgan ekan. Qarg'ay urqini shar qilib yerga tushibdi. "Qar degan qarag'ay urug'idek undaq qattiq bo'lmaydi", debdi qor uzashgan yuqori ovozda. "Qor yumshoq ham o'l bo'ladi." U shundoq debla kastin to'lg'aplay ko'lchak o'zini itib ekan. "Paq!" qilgan ovoz bilan tang patqoq etirib chashrabdi. Buni ko'rgan iyiqchaq shuq vaqirib ketdi. "Vay!" deb vaqirib ketdi. "Qor qilin yog'sa", debdi keyinchaq. "Qor bo'yasiga qarayib o'ynag'ili bo'ladi." U shundoq debla bir parchalarni iyiqchaq itibdi. Iyiqchaq chaqqaloq bilan o'zini oldiga qo'ydi. "Pat!" qilgan ovoz bilan tang kim bo'pti? Lay qarg'a chashqanning beshiga tegibdi. "Qor haqiqatan yaxshi narsa ekan", debdi iyiqchaq kulib. Bu uch do'st bir-biriga lay etishib o'ynabdi. Birdamdila hamma, ya'ni u yoqdan bu yoqqa uchayotgan lay parchalari qoplab ketibdi. Yaxshi o'ynabdi bular. "Sen yana qor ustida farishta paydo qila olaysan", debdi keyinchaq. U shundoq debla 4 butun uzun sinib to'pishni so'naynib yetib, ikki qo'lida to'pini yuqortidan turibdi. U o'rnidan turganda to'p ustida chiroyli keyinchaq farishta paydo bo'ldi. Buning farishtaligini qarang. Unda to'p o'zi o'yinaga yadalqi to'p bo'lgan ekan. Shu o'ziniki nimasiga saytga o'xshash. To'p shag'dan asl bo'lgan nima? Ko'langisga. Iyiqchaq bilan qarg'a chashqami? "Men shuna qilib baqay, men shuna qilib baqay",
Deyishgenicha tiyinchoqni doğrab to'p ustida yetib, nima qilibdi? To'pni o'tishga boshlabdi. Tezla to'p ustida xilma-xil farishtalarning shakllari paydo bo'libdi. Ular farishta deb tarjimani to'langizgan. Tamam. Ular shunda xushal o'ynayotganda iyiqchaq do'stlarim, qish kuni men uxlayotganda sizlar qorda o'ynamsizlar deb so'rabdi. Albatta, deb qarg'u chashgan beshindan ishdik. Biz qor ustida mumkin o'ynaymiz. Bek beyzi bo'ladi. Bu chaqda iyiq ananing iyiqchaqni chaqirgan ovoz anglabdi. Biroq iyiqchaq yerdan qo'pmay yetyapti. Uning faqatla turg'usi yo'q ekan. Iyiqchaq xafa bo'lib qopti. Debdi qarg'ish chashgan qaqoqlab. Iyiqchaq xafa bo'lib qopti. Debdi qarg'ish chashgan qaqoqlab kulib. U qurib qaqshal bo'lib qolgan daraxtlardan qaliti do'p yasab, uni iyiqchaq so'qibdi. Endi uning tasalli berdi. Men uyga qaytib uxlayman. Men unutib qolmoqchiman. Debdi iyiqchaq ko'ngli yerim oldi. Albatta unutib qolmaymiz. Debdi tiyinchoq. Iyiqchaqning ketkisi yo'q ekan. U azroq minib, tiyinchoq bilan qarg'u chashqanning o'zi bor vaqtda kerak xushal o'ynayotganligini ko'ribdi. O'zda hech xushal o'ynayotganmi? Iyiqchaq ko'ngli yerim oldi uyga kelibdi. U iyiq ana qo'lchin kelib uni quchoqlab qo'ymoqchi bo'libdi. Meni quchoqlamang, debdi iyiqchaq. Mening qorin ko'rgim borki. Iyiqlar qishda uzun uxlaydi, debdi iyiq ana muloyimlik bilan iyiqchaqqa. Biz uyqudan uyg'onganda qarimizda ko'rinmay qoladi. Do'stlarimni ko'rinmamdi, deb so'rabdi iyiqchaq. Bularni o'ylagancha uning ko'ngli yerim bo'ldi. O'zini tutolmay yig'lab ketibdi. Haqiqiy do'sting seni tashlab ketmaydi. Xuddi daraxt ustidagi chechak va illiq quyoshga o'xshash. Garchi hozir sen ular bilan xo'shlashgan bo'lsang, lekin uyg'ongandan keyin ular andin iyiqchaqni asta ko'tarib karavotga yotqizib qo'yibdi. Wow. Qarayapti. Iyiq ana bala uxlagan uyquning sirtida mamux yotdi. Yig'ibdi. Qarayapti. Qish ketibdi. Illiq quyosh nuri qarni eritib bo'lgandan keyin iyiq ana iyiqchaqni asta uyg'otibdi. Qo'zam, o'rnidan tur, bahor keldi. Debdi iyiq ana kulimsirganicha. Iyiqchaq ko'zini ochib, xushalliqida sirtga qarab yuguribdi. Vah, kundirning degan illiqa. Bahor kelgachga atrofning gullari, o't-cho'plarning xushbo'yi qaplagan ekan. Qaranglar. Va kepinaklar, chechaklar, gul chechaklar echib ketibdi. Iyiqchaq xushalliqida o'ziga tunish bo'lgan kichik ko'zak tarafga yuguribdi. U tiyinchoq bilan qarg'u chashqanni izlabdi, lekin topolmabdi. Bular u yerda ko'rinmabdi. Ular ketibdi deb o'ylabdi iyiqchaq o'xsanib. Ular rostli meni unutib ketibdi. Dal shu chog'da iyiqchaq qo'ng'iroqdek jaranglik yo'l ovozni anglabdi. U daraxt shoxlarini qayirib qarabdi. Nereden kelayotgan ovozdi? Kim edi u? Kimning ovozidir? Vah, aslida tiyinchoqning ovozi emasmi? U gul chechaklar bilan o'zini urab qarg'uga yasalgan ekan. Iyiqchaq, bizning bek sevindik, debdi qarg'u chashqan iyiqchaqqa o'zini etib. Sen bo'lmasang biz mumkin o'ynasak qizimaydi. Iyiqchaqning ko'zchani qinamlashibdi. U bütün bir qish saqlab, oxir o'zi arzu qilgan narsa dunyodagi eng yaxshi do'stga erishibdi. Mana yaxshi do'stlik erishibdi. O'zi arzu qilgan eng yaxshi do'stlik erishibdi. Do'stlikning qiymati nasib bo'lmasa kerak-a? Shu bilan bu kitobimiz tugadi. Allohga omonat.
Assalamu alaikum, umaqtuslar. Hazır sizlerge oxup kitabımız Kök Ay isimli kitaplar mecmuasidan Ördek Yak deydi. Bu kitabın avtori Timothy Elson Rich İngilizce'den, resmi sözcüsü Hannah George, tercüme kılıcı Feride Mehmet. Ördek kölçek başquruvchisi bo'lgandan keyin mag'rurlanib, "Belok tutishib qo'yilmaydi, suv ichishga ruxsat yo'q" deb davron saldan bo'lib qoldi. U bolqa taxtaylarini tang'ishtib, ogohlantirish taxtlarini yasab, ko'l bo'yiga qadab qo'ydi. Bundan ko'pchilik norozi bo'lib, ko'l bo'yidan bir-birlab ketib qoldi. Shuning bilan timtas ko'l bo'yida yolg'iz qolgan o'rdek ko'z yesh qildi. Ekanning o'zini anglab boqaylik, nima ish bo'libdi? Vay! Deb chiroyli ko'rdek bu. Ördek chiroyli ko'lchakda yashaydi ekan. Oq g'oz bu ko'lchakning xo'jayini ekan. Parlaq quyosh nuri ostida ko'lchakdagi suv parqirab turadi ekan. Ko'lchakning har bir a'zosi ko'lchakda xushal-xuram yashaydi ekan. Qaranglar. Ba'zilari giz to'qiydi ekan, ba'zilari gittar chaldi ekan, ba'zilari pelak tutadi ekan, ba'zilari suvda paranglashadi ekan, ba'zilari suv uzdi ekan, ba'zilari pelak tutadi ekan. Shunami? Hemmasi xushal-xuram yashaydi ekan. Bir kuni oqqoz o'rdakka: "Men nihoyat muhim bir ishni sana topshiraman. Men dem elib kelgili boradigan bo'lib qoldim. O'rnimda ko'lchak qarab qo'ygin" debdi. O'rdak buning rostiga ishonmay qoldi. Oqqoz ko'lchakka qarashni menga topshirdi deb o'ylabdi. O'rdak hayajonlanib, qaraganda ko'lchakni boshqargan o'xshayman. Oqqoz, men cho'qim bor kuchim bilan bu xizmatning uddasiga yaxshi chiqaman debdi. O'rdak ishonch bilan maysiga urib. Ertesi o'rdak saharda o'rnidan turib, ko'lchak bo'yiga kelib, tiz uchishda baslashayotgan bir to'p yo'naqlarni ko'rdi. "To'xtash!" deb to'labdi o'rdak. "Men mush ko'lchakning boshqaruvchisi. Senlarning bu yerda vangildab ushib, jimjitlikni bo'lishga ruxsat yo'q." Baslashayotgan erlarga men qarab, ushlayotgan erlarga boshliq. "O'rdak, biz bu yerda uchdik" debdi yo'naqlar ayronlik bilan. "Buning nima bo'ldi? Bu yerda uchish bo'lmaydi" debdi o'rdak keskinlik bilan. "Men bu ablahlarni eskartib tursam bo'lg'adak" deb o'ylabdi o'rdak. Kechida u ko'lchak bo'yiga taxtaga ekilib, taraq-turuq qilib bir nimalarni yozsa o'tiribdi. Nima yozgandi u kechgacha? Wow! Qaranglar. Ertasi degan ko'pchilik ko'lchak bo'yiga qadilgan ogohlantirish taxtasini ko'ribdi. Nima yozibdi bu ko'lchak taxtasiga? Qarab boqay, ogohlantirish taxtasiga. "Bu yerda musa qilish bo'lmaydi. Ko'lchakni boshqaruvchi o'rdakning buyrug'i." Qaranglar, bu buyruq hammalarni to'limi mayishlantiribdi, umidsizlantiribdi. Hech kim qo'shilmabdi bu buyruqqa. Uzoq o'tmay, o'rdak beliqchi qushning ko'l bo'yida beliqni tutayotganligini ko'ribdi. "Voy beliqchi!" deb baqiribdi o'rdak. "Qo'lingni tart, bu yerda beliq tutish bo'lmaydi." "Emisha, men nega beliq tutaman?" debdi beliqchi norozi bo'lib. "Ishqilib, boshqa yerga bor" debdi o'rdak keskinlik bilan. U qanot quyrug'ini igiz ko'tarib, irg'angancha ketib qoldi. Uzoq o'tmay, u yana bir parcha taxtaga egilib, ogohlantirish taxtasidan yana birini yasabdi. "Nima deb yozibdi deymsizlar? Beliq tutishga bo'lmaydi. O'rdakning buyrug'i. Jazman rioya qilish kerak." Sal eshib ketdimi qanday? O'rdak miglab qolgan paytda bir to'p paqa ko'chak sakrab tushibdi. "Poltong, poltong!" Paqa! O'rdak esi
Kilip yuqori ovozda to'labdi. Bu nima qiladinglar? Bu yerda so'qsa kirsanglar bo'lmaydi. So'qsa kirsanglar bo'lmaydi. Baqilab perishon so'rabdi. Kim shunaqa deydi? Men debdi o'rdak qanotini qiqib. Yuqori ovozda. Men bu ko'lchikning boshqaruvchisi. Bu yerdan darhol yo'qolish. Bu gapni qattiq qarang. Tezla ko'lchakning atrofini ogohlantirish taxtasi to'shib ketibdi. Xudoyim tövbe. Qarang, suv sakirishga bo'lmaydi. Suv sakirish qat'iy ma'ni qilinadi. O'rdakning buyruqi. Yugurishga bo'lmaydi. Musobaqa qilishga bo'lmaydi. Ko'lchakning boshqaruvchisi o'rdakning buyruqi. Beliq tutishga bo'lmaydi. O'rdakning buyruqi. Cho'qim rioya qilish kerak. Suv chachirishga bo'lmaydi. Suv izishga bo'lmaydi. Sakirishga bo'lmaydi. Beliqlar yig'lab ketibdi. Kepinaklar ko'chib ketibdi, qarang. So'ng yerim bo'libdi. O'rdak oxir rozimanlik bilan o'rniga o'ltiribdi. Oxir jimidi deb o'ylabdi. Biroq yana ozroq beram bo'libdi. U oldidagi chiroyli ko'chak qarabdi. Parlab turgan quyosh nuri ostida atrof shunchalik jimjit bo'lib, paqlar ko'rilgan ko'r qilgan, suv sakirgandagi polton qilgan, suvning shashar qilgan ovozi anglanmabdi. Hech qanday ovoz anglanmag'achqa atrof shunchalik tintas bo'lib ketibdi. Ko'pchilik nima ketgandi? O'rdak yig'lashga boshlabdi. Men zodi nima ishni qilib qo'ydim? U shu aman o'rnidan shashrab turib, do'stlarini izlashga mo'ltdi. O'rdak chimliq kelganda ko'pchilikning bu yerda erkin-ozoda o'ynab yurganini ko'rdi. Bu yer nima yaxshi, debdi yanglavich. Yo'nildig'inicha. O'rdak bizni bu yerdan qo'lib kelmaydi, debdi baqalar ko'rkirab. O'rdak yig'labdi. U ig'ir qadamlarini tasti o'tkab, ko'lchak taraf qarab, asta minibdi. Tushdan keyin hammalar aptop qoqinib uyquga ketganda, ko'lchak tarafdan bo'lqin tanilgan ovoz anglandi. Ah, Tangrim, deb g'o'donishibdi baqlar. O'rdak yana ogohlantirish taxtasi yasayotganmidi? Qarama, kepinakdan qulqini yetyapti. Baqlar taqa abballarga allarning qulqiga bir narsa qo'yibdi. Qulqar qo'yibdi, shunday qarang. Ko'lchak tarafdan anglagan bo'lgan ovozi qarang'u tushkish to'xtamabdi. A'satganda chimliqning ustida Allohi cho'ng taxtadan bir paydo bo'libdi. Uning nima yozgandimda? Bu o'rdak. Ko'pchilik ko'lchakka kelganda yana bir taxtni ko'ribdi. Unda bizdu o'rdak namaqul bo'ladi. Qaytib kelgan bo'lsanglar, bu xatni barliq yangnag'ich paqa beliqchi qushqa yozdim. O'rdakdan. Bu yerda musobaqa qilishinglarni qarshi olaman. Beliq tutilgan qarmoqni haqsiz ta'minlayman. Yangi yasalgan suv sakrash taxtasi yugurishga, suv izishga, suv o'ynashga bo'ladi. Hamma ishni qila olasizlar. Wow. Xo'shavatgina bu. Ey ahmoq o'rdak, deb kulib ketibdi, yangnag'ich mo'ndab kuchib. Hammamiz seni sevgandoq, garchi sen odam boshqarishni yaxshi ko'rsangmi, deb ko'karabdi paqa. Hammaning xushalliqqa suv sakrabdi. Oq g'oz dam ilishdan qaytib kelib, qaynam tashqiliq tushungan ko'lchakni ko'rib o'rdakka. O'rdak, men topshirgan xizmatni nihoyat yaxshi o'rinlabsan. Kelar qitim yana seni ko'lchakka boshqarishib qo'yaman, debdi. Yo'q bo'ldi. Rahmat oqqaz, debdi o'rdak kulib turib. Ko'lchakni boshqarish oson emas ekan. Shu kundan boshlab oqqazning ko'lchagi dunyoga boshqalarga buyruq tilab turdi, gap qilmaydigan bo'ldi. Sizlarmi kichik do'stlar boshqalarga buyruq tilab turib gap qilmay, chiroyli, yaxshi, muloyim gap qilsanglar, shunday xushal quram, baxtli yashaylaysizlar bo'lamdi. Boshqalarni boshqarishga amroq bo'lmay, boshqalarga yaxshi do'st bo'lib, baravar o'ssanglar,
Şalqıram yaşayışlar qarang. Buldu. Bu kitabımızın tugidi. Allah'a emanet. الله وما أنا من المشركين Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yili 13 fevralda Taklamakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Dilyar Obulning 2 tomliq tor romani Uyg'ongandan keyin nomli kitobini tunishtirmoqchimiz. Mas'ul muharrir Abduli Ayub. Mas'ul korrektor Batur Qaraxalli. Bat loyihaligüchi Batur Qaraxalli. Nashr qildiruvchi Uyg'ur Yar fondi. Mazkur asar ana til kuniga bag'ishlab Uyg'ur Yar tarafidan nashr qildirildi. Bu roman 2011 yillardan boshlab torlarda e'lon qilinishga boshlagan. Har juma bir vaqtdan chiqadigan bu roman ayni chaqda million qatimdan ortiq ko'rilgan bo'lib, Uyg'ur tor adabiyotida eng olqishli roman bo'lib qolgan edi. Bu asar 2011 yildan boshlab vatanda qalamga ilinganligi uchun muhojiratdagi Uyg'urlar tilga ilinish, anglashni xohlamaydigan so'z iboralarning bo'lishi tabiiy ahvol. Bu sababdan qadrli o'qirmanlarimizning to'g'ri tushunishini umid qilamiz. Romanning tili oddiy, fikri o'tkir, uslubi o'zgacha. Ayni yili vatanda to'rda bir bobdan e'lon qilinganligi uchun azroq imlo xatoligi bo'lsa-mu, ammo kitobning biz yoshlar ibrat va ulgu olishimiz kerak bo'lgan ideya o'ttirib qo'yilgan. Romandagi asosli personajlar Muhit, Ali, Go'zalnur va Mutallib bo'y qatorliqlar bo'lib, bu shaxslarning xarakteri nihoyat ro'shan selishtirib qilingan. Romanda Muhit bilan Go'zalnurning hikoyasi bilan Alining millat uchun cho'ng ishlarni qilishga tirishishi, o'qirmanni nimadan voz kechish va nima uchun yashash haqida o'ylanishga da'vat qiladi. Asarda Muhitning to'liq o'tirdagi vaqtida Go'zalnurni yaxshi ko'rib qilib, u qizning oliy maktabga o'tolmasangiz, mendan umid ketmang degan bir og'iz gap uchun kapsizlikni, o'yin qiliblikni, g'oyasizlikni tashlab, tirishchan, g'oyalik o'quvchiga aylanib, dangliq oliy maktabga o'tishi. Keyin u qizning Muhitni sababsiz tashlab o'tishi, Muhitning u qizdan ayrilishi bilan Allohning hidoyatiga erishib, diniy hayotini boshlashi. Uning oliy maktabda birinchilikni qo'ldan bermay o'qishi va eng yaxshi natija bilan maktabni bitirishi. Shu sabab bilan oilasining tuzilishi, oilasining texmi illiqlik to'lishidek go'zal hikoyalar bor. Yana Alining maktab bitirishiga bir oy qolganda vatan uchun cho'ng ishlarni qilaman deb 5 yil o'qigan maktabining diplomidan voz kechib, o'z arzusini amalga oshirish uchun qadam qo'yganligi. Alining yoshlarda kamchil bo'lgan tavakkulchilik ruhini ifodalagan. Avtor asarda Mutallib buvayning Qizil alma guruhini qurish bilan yoshlarni yetaklab, vatan millatni jafo mushaqqatdan qutqizish, xalqning madaniyat safosini o'stirayotganligidek bayonlarni yozish orqali milliy korxonalarning vatanga qanday foydalarni olib keladiganligini o'qirmanlarga bildirgan. Kitobdan olingan parchalar. Xotirjamsizlik kishi qadrlik deb biladigan narsasidan ayrilganda yoki ayrilib qolishdan andish qilganda bo'ladigan tuyg'u. Lekin bu dunyoda hech bir narsa odamga mangulik taalluq emas. Dunyodagi narsalarga ziyoda muhabbat bog'lab, shuningdan hayotiga ma'no beradigan odamlar ashu narsadan ayrilgan hamon so'g'uq tanga, o'lik o'xshab qoladi. Dunyodagi har bir ko'rinadigan ham sezgili bo'ladigan narsalarning egisi inson emas. Yana kelib, bu narsalar hamon yo'qoladi, yutkiladi yoki o'zgaradi. Biroq odamlar bularni go'yo mangulik narsadek o'ziga abadiy taalluqdek his qilib, ularga ziyoda berilib, oxiri bir kuni azob tepib oladi yoki ayrilib qolishdan ansirab g'am ichida yashaydi. Shuhrat qo'g'lashquchilarning na maqomi, na vazni bo'lmagan ulug' quruq gap bilan odamlarni bo'sh bekor hayajonga solib, jamiyatni harg'uzib tashlashlari bekor emaskan. Hatto u shuhrat sohiblarining qalbida Makka bo'lsa-mu, ulardan shirdan qochganda qachish kerak ekan. Dunyodagi jahongir allarining guruhlari amaliyotda hozirgi zamondagi taraqqiy qilgan jang mashinalari va armiyalarga o'xshaydi. Lekin bu yangi zamon jang mashinalari va askarlarning shakli, hujum qilish usuli burungi davrlarga o'xshamaydi. Ular istitaksiz hujum qiladi.
qo'rg'on tomlar bilan qo'rshalgan qarshilik uchirmaydi. Amerikaliklarning bu Coca-Cola ichimligi Jungo bozorining 12%ni egallagachga har yili Jungodan Amerikaga millionlab dollar eqib turdi. Lekin burunqi jahongirlar mushunchalik boyliqni Jungoning ma'lum o'lkasini besib olib, andin alalaydi. Yaponiya 1937-yili sharq shimoldagi 3 o'lkani ishg'ol qilib olgan chaqda olgan foydasini ularning hozir cho'ng quruqlik setilayotgan esil mollar orqali elayotgan foydasi bilan solishtirib ko'rsak, texmi cho'chib ketsin. Shakli o'zgargan bilan mohiyat o'zgarmadi. Burun boshqa davlatlar Jungoni qonunsiz besib olgan va oshkora talon-taroj qilgan bo'lsa, mana endi qonunli holda kirib, Jungoning oltin kumushlarini to'salg'usiz yetkazib ketyotdi. Ma'lum ma'nodan aytganda, raqobat madaniylashdi. Ammo raqobatning o'z maydonida hech yerga ketgani yo'q. Hurmatli qarindoshlar, bu qatimliq kitob tunishtirishimiz mush yerda oyoqlashdi. Anglab berganlarga rahmat. Kanalimizni qo'llash uchun a'zo bo'lishni unutmang. Agar bermoqchi bo'lgan yaxshi taklif fikrlaringiz bo'lsa, kanalning ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yishni unutmag'aysiz. Hurmat bilan Taklimakan kitobxonasi. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Kunda bir kitob sahifamizning bugungi tunishtirmoqchi bo'lgan kitobi bo'lsa, atoqliq hadis olimi Imom Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim Nishaburining eng ishonchli deb nom olgan ikki hadislar to'plami Sahihaynning ikkinchisi deb nom olgan mashhur asri Sahihul Muslim. Imom Muslim Hijriya 206-yildan 261-yilgacha, milodiya 821-yildan 875-yilgacha yozgan bo'lib, Imom Muslim degan nomi bilan mashhurdir. Imom Muslim bu mashhur asrni 15 yilda, ya'ni Hijriya 235-yildan 250-yilgacha, milodiya 849-yildan 864-yilgacha yozgan. Bu kitobiga hadis ilmida intayin qimmatli bir muqaddim yozgan. Hadislarni tekshirish, raviylarning ahvolini egallash va rivoyatlarni selishtirishda alohida kuch chiqargan va bu hadis to'plamini 300 ming hadisdan so'zib olgan. Ondan faqat sahih hadisni bayon qilgan va uningga sahoba va tabiinlardan kelgan bayonlarni aralashtirmagan. Bir mazmunga aloqador hadislarni bir yerga jamlagan. Bu jihatdan alohidaligi ko'p. Muhaddislarning nazarida Imom Muslim kitobidagi hadislarni raviylarning asli tutish qobiliyatiga binoan ikki qismga bo'lgan. Biri asosli hadislardir. Eng pishqan raviylar rivoyat qilgan hadislar. Ikkinchisi mutabaat, o'rta darajalik raviylar rivoyat qilgan hadislar. Boshqa sahobadan o'xshash mazmunda rivoyat qilingan hadislar bo'lib, bu turli hadislarda birinchi turdagidek qattiq o'lchamlar shart qilinmaydi. Onundagi sanatlik hadislarning soni takrorlarni hisoblamaganda 3333. 4000 deganlarmi bor. Takrorlar bilan jami 7275 yoki 8000 yoki 12000 deganlarmi bor. Jami 54 bo'lim. 3450 bablar Imom Navaviy tarafidan qo'yilgan. Hurmatli qarindoshlar, kitobni qurbitimizning yetishicha qisqa ham ixcham tunishtirib qilishyapmiz. Agar sizlarning texmi yaxshi fikr takliflaringiz bo'lsa, inkas bo'limiga qoldirishingizni so'raymiz. Kitobning qolgan tafsiliy mazmunidan xabardor bo'lishni xohlagan qarindoshlarimizning bu kitobni o'qib chiqishini va yaxshi foydalanishini tavsiya qilaman. Rahmat. Alloh omonat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hukmdorlar dasturi. Avtori Niccolo Machiavelli, Italiya. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. Machiavelli 15 va 16 asr oralig'ida Italiyaning Florensiya degan joyda yashagan bu buyuk shaxs 1469-yilda tug'ilib, 1527-yilda vafot bo'lgan. U razil obraz bilan bog'lanib ketgandi. Razil ham yovuz, ikki yuzlimichi, gibida turmaydigan, maqsadiga yetishda vosita olmaydigan degandek bir qator salbiy xususiyatlar Machiavelli degan nom bilan qo'shilib bir simvolga aylangandi. U bo'lsa-mu Machiavellizm.
Hükümdarlar dasturini umumiy jihatdan kuzatganda so'zlandig'ini asosan xonning davlatni idora qilish yo'li va davlatni gullantirish tadbirlari bo'lib, asosiy maqsadi shoh yoki boshqa monarxiyalik hukmronlarning o'z hokimiyati hamda o'rnini qandoq mustahkamlash, uni qandoq kuchaytirish. Markaziy masala siyosiy usul va harbiy ishlar tadbiridan iborat ikki nuqtadan chetnab ketmaydi. Hükümdarlar dasturi har xil tipdagi xalq davlatini aniq ayirib berdi. Alayliq varislik tipidagi xalq, aralashma xalq, o'zining qo'ral kuchi va iqtidoriga tayanib erishgan xalq, boshqalarning askariy kuchi va ta'lim omadi bilan erishgan xalq, shahar aholisi xalqi va diniy xalq qatorliqlar. Machiavelli shuning uchun mushundoq konkret ayirish, tarixiy faktlarni dalil qilish, bu atalg'u ismlarning haqiqiy ma'nosini yeshib tushuntirish, shundaqla bu o'xshash bo'lmagan xalqlarning ayni vaqtdagi mag'lubiyatlik tajriba saboqlarini tunishtirish orqali hukmronlik o'rnatuvchi podshohlarning boshqa davlatlarning tarixiy tajribalaridan qandoq foydalanish, uni o'z davlatining amaliyoti bilan qandoq birlashtirish, o'z yerining shart-sharoitiga biqib ish ko'rgan asosda o'zining xalqiga mos keladigan hokimiyat qurish uchun bishorat bergan. Shubhisizki, bu har qanday bir podshoh davlat qurishdan burun o'ylamasi bo'lmaydigan muhim bir prinsipdir. Xalq davlati o'z iqtidoriga yarasha ish ko'rishi, asosiy nuqtani o'z kuch-qudratiga markazlashtirish kerak. Shunday qilganda keyingi vaqtlarda o'zini saqlab qolishi ta'sga tushmaydi. Tuvanda sizlarga bu kitobning 3-bobida ilingan istilo qilingan rayonni qanday boshqarish kerak degan temadagi bir bo'lakni o'qib bermoqchi. Ilova: istilo qilingan rayon xalqlarini imkon qadar paypalash kerak. Agar bu mukar qilmasa, ularni tub yildizdan quritib etish kerak. Chunki bir odam ziyon chaqmak yengilroq uchirsa, uning hamon bir kuni qisos elishda qurbi yetadi. Agar bir odamga berilgan zarba og'ir bo'lsa, u qisos elishga mangu ojiz keladi. Abadiy to'g'ri bo'lgan mundaq bir umumiy prinsip bor. Kim boshqalarni kuchaytiradi ekan, u o'z-o'zini alo qilgan bo'ladi. Mening ko'zlashimcha, istilo qilg'uvchi davlat bilan istilo qilinuvchi davlatning bir bo'lsa, har ikkisi millatdosh va tildoshlardan bo'ladi. Bir bo'lsa, g'ayri millatdosh, g'ayri tildoshlardan bo'ladi. Ularning millati, vatani ayrim bo'ladi. Agar istilo qilingan elning xalqlari istilochilar bilan o'xshash bir millatdan bo'lsa, bo'libmi istilo qilingan el erkin muhitda o'tmagan bo'lsa, undaq elga bo'lgan hukmronlikni davomlashtirish o'ng'ay bo'ladi. Hech qanday kuch ketmaydi. Aslidagi davlat xonning avlodlarini yo'qotsa, mustamlika el amin topadi. Boshqa jihatdan elib aytganda, istilo qilingan rayondagi xalqning an'anasini saqlab qolib, aslidagi urf-odatlarga tegmasala, istilo qilingan rayon xalqlari yangi hukmdarning boshqarish ostida tep-tinish ketaverdi. Bundaq ahvollarni kishilar Britan, Burgun, Gaskoni, Normandiya qatorliq rayonlarga oid misollardan uchirdi. Agar istilo qilingan rayon xalqi til, qonun, urf-odat jihatlarda istilochilari bilan farqli bo'lsa, qiyinchilik intayin zo'r bo'ladi. Bundaq ahvol ostida istilo qilingan rayonni saqlab qolish uchun tirishchanlik, omad bilan birlashib kelgan bo'lish kerak. Eng yaxshi va eng ishonchli usullarning biri shuki, istilochi istilo qilingan rayonda o'ltiraqlashish kerak. Bu hukmdarning ashu rayonga bo'lgan igidorligini bexatar qiladi va o'zartadi. Turklar Gretsiyada ana shunday qilgan. Agar ayni vaqtda Turkiya podshohi Gretsiyaga berib uzoq muddat o'ltiraqlashmasa, podshoh istilo rayonini saqlab qolish uchun har qancha qilsa bekorga ketgan bo'lar edi. Buningdagi qoida nihoyat oddiy. Chunki yangi hukmdor istilo qilingan joyda tursa, to'polon va tartibsizlik omillari ko'rilsa, hukmdor ularni darhol sezib, bu holatida tinchlikka ulguradi. Agar hukmdorlar istilo qilingan joyda turmasa, hukmdor yuz bergan ishlarni cho'ngib ketganini sezadi. Bu chaqda hukmdor keskin tadbir qo'llansami, kechikkanligidan to'polonni besiq tura olmaydi. Bu xil ahvoldan saqit bo'lishning ipi shuki, yerli xalqni amaldorlarning zulmidan xoli qilish, avomni podshohning xayr-saxovatidan bahramand qilib, ularni rozi qilish lozim. Shundoq bo'lganda, podshohning sodiq fuqarolari podshohni taxmi qo'g'daydigan bo'ladi. Podshohga yomon g'ara saqlagan fuqarolar podshohdan qo'rqadigan bo'ladi. Natijada bu elga xiris qilayotgan sirqiy dushmanlar harakat qilishga petinilmaydi. Xulosa kalam shuki, hukmdor o'zi istilo qilgan joyni egallab tursa, uni qaytarib olish mushkul ish bo'ladi. Agar bir hukmdor yuqorida deyilgandek til, qonun, urf-odat jihatdan o'zlariga yot bo'lgan bir rayonni egallasa, undaqda u o'zini ashu ojiz qo'shni elning rahbari va himoyachisiga aylantirish kerak. Ularning orasidagi qovul kuchlarni har xil amallar bilan ojizlashtirish kerak. O'ziga o'xshash kuchli chet el hukmdorlarining tasaddibi holda
atrofidagi ojiz davlatlarga hujum qilib kirishidan har vaqt ogoh bo'lish kerak. Real turmushda bunu ahvollar yuz berib turadi. O'z xonidan rozi bo'lmagan kishilar makkarlik va qo'rqinchoqlik bilan chet el kuchlarining o'z eliga kirishini talab qiladi. Bo'rini qo'toniga boshlashdak bundoq ahvolni Rumliklarning Yunonga kirishiga doir ishlardan ro'shan ko'rgili bo'ladi. Qiziqarli yeri shuki, Rum kendi. Ishlar hamisha shundoq bo'ladi. Chet el kuchlari ma'lum bir rayonga o'sib kirgandan keyin mazkur rayonning ojiz kuchlari o'z hokimiyatining hukmdorlaridan qanoat topmay yoki ularga hasad qilib tajovuzchi chet el kuchlarining qo'yniga o'zini atadi. Şoňlaşqa istilaçı noktasından elip aytganda, el bolgan rayondagi ojiz kuchlarni o'ziga tartish kerak. Chunki ular istilachilarning hokimiyati bilan o'zini xalab sаңышыды. Istilachi ana shu kuchlarning zo'rayib, kunlarning birida o'ziga tahdid bo'lishidan hazar aylish kerak. Istilachi o'zining kuchiga tayanib, ojiz kuchlarning maslashishi bilan istila rayonidagi kuchli guruh mazhablarni o'ziga bo'ysundiradi va o'zini ashu rayonning mangulik hukmdoriga aylantira oladi. Agar istilachi bularni muvofiq hal qila olmasa, qo'lga keltirgan hamma narsalarni tezlik qo'ldan berib qo'ydi. U mazkur rayonni boshqargan ahvoldami avarishlik ko'p bo'ladi. Hurmatli qarindoshlar, shunda qilib bu kitobni tunishtirishni eng oxirdagi bu she'r bilan oxirlashtirmoqchiman. Yovuzlikqa botirona qarshi turayli, qo'l-qo'llariga qural alayli. O'tib ketar bu urush payti, ishimiz ajdodlarning ruhiy qudrati. Uyg'onishqa undaydigan xitob davati, İtalyan yurkidan o'chmidi taxay. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hukmdorlar dasturi. Avtori Niccolo Machiavelli, Italiya. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. Machiavelli 15 va 16 asr oralig'ida Italiyaning Florensiya degan joyda yashagan bu buyuk shaxs 1469-yilda tug'ilib, 1527-yilda vafot bo'lgan. U razil obraz bilan bog'lanib ketgandi. Razil ham yovuz, ikki yuzlimichi, gibida turmaydigan, maqsadiga yetishda vosita tanlamaydigan degandek bir qator salbiy xususiyatlar Machiavelli degan nom bilan qo'shilib bir simvolga aylangandi. U bo'lsa-mu Machiavellizm. Hukmdorlar dasturini umumiy jihatdan kuzatganda so'zlandigani asosan xonning davlatni idora qilish yo'li va davlatni gullantirish tadbirlari bo'lib, asosiy maqsadi shoh yoki boshqa monarxiyalik hukmronlarning o'z hokimiyati hamda o'rnini qandoq mustahkamlash, uni qandoq kuchaytirish. Markaziy masala siyosiy usul va harbiy ishlar tadbiridan iborat ikki nuqtadan chetnab ketmaydi. Hukmdorlar dasturi har xil tipdagi xalq davlatini aniq ayirib beradi. Alayliq varislik tipidagi xalq, aralashma xalq, o'zining qo'ral kuchi va iqtidoriga tayanib erishgan xalq, boshqalarning askariy kuchi va ta'lim omadi bilan erishgan xalq, shahar aholisi xalqi va diniy xalq qatorliqlar. Machiavelli shuning uchun mushundoq konkret ayirish, tarixiy faktlarni dalil qilish, bu atalg'u ismlarning haqiqiy ma'nosini yeshib tushuntirish, shundaqla bu o'xshash bo'lmagan xalqlarning ayni vaqtdagi mag'lubiyatlik tajriba saboqlarini tunishtirish orqali hukmronlik o'rnatuvchi podshohlarning boshqa davlatlarning tarixiy tajribalaridan qandoq foydalanish, uni o'z davlatining amaliyati bilan qandoq birlashtirish, o'z yerining shart-sharoitiga biqib ish ko'rgan asosda o'zining xalqiga mos keladigan hokimiyat qurish uchun bishorat bergan. Shubhisizki, bu har qanday bir podshoh davlat qurishdan burun o'ylamasi bo'lmaydigan muhim bir prinsipdir. Xalq davlati o'z iqtidoriga yarasha ish ko'rishi, asosiy nuqtani o'z kuch-qudratiga markazlashtirish kerak. Shunda qilgandila keyingi vaqtlarda o'zini saqlab qolishi ta'sga tushmaydi. Tuvanda sizlarga bu kitobning 3-bobida ilingan istilo qilingan rayonni qandoq boshqarish kerak degan temadagi bir bo'lakni o'qib bermoqchi. Ilova: istilo qilingan rayon xalqlarini imkon qadar paypalash kerak. Agar bu mukar qilmasa, ularni tub yiltizdan quritib etish kerak. Chunki bir odam ziyon zahmat yengilroq uchirsa, uning hamon bir kuni qisos elishda qurbi etadi. Agar bir odamga berilgan zarba ig'ir bo'lsa, u qisos elishga mangu ojiz keladi. Abadiy to'g'ri bo'lgan mundaq bir umumiy prinsip bor. Kim boshqalarni kuchaytiradi ekan, u o'z-o'zini aloq qilgan bo'ladi. Mening ko'zlashimcha, istilo qilg'uchi davlat bilan istilo qilinuvchi davlatning bir bo'lsa, har ikkisi millatdosh va tildoshlaridan bo'ladi. Bir bo'lsa, g'ayri millatdosh, g'ayri tildoshlardan bo'ladi. Ularning millati, vatani ayrim bo'ladi. Agar istilo qilingan elning xalqlari istilochilar bilan o'xshash bir millatdan bo'lsa,
Bulupmu istilo qilingan el erkin muhitda o'tmagan bo'lsa, undaq elga bo'lgan hukmronlikni davomlashtirish o'ng'ay bo'ladi. Hech qanday kuch ketmaydi. Aslidagi davlat xonning avlodlarini yo'qotsa, mustamlika el amin topadi. Boshqa jihatdan elib aytganda, istilo qilingan rayondagi xalqning an'anasini saqlab qolib, aslidagi o'rib-odatlarga tegmasila, istilo qilingan rayon xalqlari yangi hukmdarning boshqarish ostida tep-tinch ketaverdi. Bundaq ahvollarni kishilar Britan, Burgun, Gaskoni, Normandiya qatorliq rayonlarga oid misollardan uchirtdi. Agar istilo qilingan rayon xalqi til, qonun, o'rib-odat jihatlarda istilochilar bilan farqli bo'lsa, qiyinchilik intayin zo'r bo'ladi. Bundaq ahvol ostida istilo qilingan rayonni saqlab qolish uchun tirishchanlik, omad bilan birlashib kelgan bo'lishi kerak. Eng yaxshi va eng ishonchli usullarning biri shuki, istilochi istilo qilingan rayonda o'ltiraqlashishi kerak. Bu hukmdarning ashu rayonga bo'lgan igidorligini bexatar qiladi va o'zartadi. Turklar Gretsiyada ana shunday qilgan. Agar ayni vaqtda Turkiya podshohi Gretsiyaga berib uzoq muddat o'ltiraqlashmasa, podshoh istilo rayonini saqlab qolish uchun har qancha qilsa bekorga ketgan bo'lar edi. Buningdagi qoida nihoyat oddiy. Chunki yangi hukmdor istilolar ularni darhol sezib, bu holatida tinchlikka ulguradi. Agar hukmdorlar istilo qilingan joyda turmasa, hukmdor yuz bergan ishlarni cho'ngib ketganini sezadi. U chaqda hukmdor keskin tadbir qo'llansa-mu, kechikkanligidan to'polonni besiq tura olmaydi. Bu xil ahvoldan saqit bo'lishning ipi shuki, yerli xalqni amaldorlarning zulmidan xoli qilish, avomni podshohning xayr-saxovatidan bahramand qilib, ularni rozi qilish lozim. Shundoq bo'lganda podshohning sodiq fuqarolari podshohni taxmi qo'g'daydigan bo'ladi. Podshohga yomon g'ara saqlagan fuqarolar podshohdan qo'rqadigan bo'ladi. Natijada bu elga xiris qilayotgan sirqiy dushmanlar harakat qilishga patinilmaydi. Xulosa kalam shuki, hukmdor o'zi istilo qilgan joyni egallab tursa-da, uni qaytarib olish mushkul ish bo'ladi. Agar bir hukmdor yuqorida deyilgandek til, qonun, o'rib-odat jihatdan o'zlariga yot bo'lgan bir rayonni egallasa, undaqda u o'zini ashu ojiz qo'shni elning rahbari va himoyachisiga aylantirishi kerak. Ularning orasidagi qovul kuchlarni har xil amallar bilan ojizlashtirishi kerak. O'ziga o'xshash kuchli chet el hukmdorlarining tasaddubi holda atrofidagi ojiz davlatlarga hujum qilib kirishidan har vaqt ogoh bo'lish kerak. Real turmushda bunu ahvollar yuz berib turadi. O'z xonidan rozi bo'lmagan kishilar makkarlik va qo'rqinchlik bilan chet el kuchlarining o'z eliga kirishni talab qiladi. Bo'rini qo'toniga boshlashdak bunday ahvolni Rumliklarning Yunonga kirishiga doir ishlardan ro'shan ko'rgili bo'ladi. Qizqarliq yeri shuki, Rumliklar boshqa ellarga kirganda hamisha shu eldagi ayrim kishilarning yuchuq echib berishi bilan kirgandi. Ishlar hamisha shundoq bo'ladi. Chet el kuchlari ma'lum bir rayonga o'sib kirgandan keyin mazkur rayonning ojiz kuchlari o'z hokimiyatining hukmdorlaridan qanoat topmay yoki ularga hasad qilib tajovuzchi chet el kuchlarining qo'yniga o'zini atadi. Shunlashqa istilochi nuqtasidan elib aytganda, el bo'lgan rayondagi ojiz kuchlarni o'ziga tortish kerak. Chunki ular istilochilarning hokimiyati bilan o'zini xolab sangishadi. Istilochi ana shu kuchlarning zo'rayib, kunlarning birida o'ziga tahdid bo'lishidan hazar aylish kerak. Istilochi o'zining kuchiga tayanib, ojiz kuchlarning moslashishi bilan istilo rayonidagi kuchli guruh mazhablarni o'ziga bo'ysundiradi va o'zini ashu rayonning mangulik hukmdoriga aylantira oladi. Agar istilochi bularni muvofiq hal qila olmasa, qo'lga keltirgan hamma narsalarni tezlik qo'ldan berib qo'ydi. U mazkur rayonni boshqargan ahvoldami avorishlik ko'p bo'ladi. Hurmatli qarindoshlar, shunday qilib bu kitobni tunishtirishni eng oxiridagi bu she'r bilan oxirlashtirmoqchiman. Yavuzlikqa boturona qarshi turayli, qo'l-qo'llarga qurol olayli. O'tib ketar bu urush payti, ishonimiz ajdodlarning ruhiy qudrati. Uyg'onishqa undaydigan xitob davati, Italiyan yurgidan o'chmidi taxi. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Atabatul Haqoiq. Avtori Ahmad Yuknaki. Nasrlashtiruvchi Ali Hamid. Nashrga tayyorlovchidir. Adib Ahmad etim, adib pand so'zim, so'zim mundoq qalur, barur bu o'zim. Ahmad
Ahmad Yuknaki. Farg'ona viloyatining Yuknak degan xushavorliq bo'stonligida tug'ma ama ajoyib bir ruhiy kalon hazrat o'tgan ekan. Uning ko'zi ojiz bo'lgani bilan fikri o'tkir, qalbi o'yg'oq bo'lib, bir umr ilm tahsil qilib, samoviy balog'atda oriflikqa yetibdimish. Tug'ma ama shoir va faylasuf Ahmad bin Yuknaki 1110 yildan 1180 yilgacha Qora xoniylar sulolasining oxirgi yillarida O'rta Osiyodagi Yuknak degan joyda yashab, ijodiyat bilan shug'ullangan. Navoiy o'zining Nasaimul Muhabbat nomli kitobida shoirga yuqori baho berib, Turkiy xalqdan chiqqan ulug' adib. U har kuni Imom Azamdan dars oladi deydi. Hamda zamondoshi Badiuz Zamanni Ahmad Yuknakidan o'rganishga da'vat qilgan. Aytishlariga qaraganda Ahmad Mahmud Yuknaki ko'zi ama kishi bo'lishiga qaramay Bag'dodda ilm tahsil qilgan. Shayxul Mashoyix Xo'ja Ahmad Yasaviyning shogirdi bo'lgan ekan. Atabatul Haqoiq haqiqatlar bo'sog'isi didaktik daston bo'lib, so'zlik qurilish alohidaligi va Chag'atoy tiliga xali yaqinlik nuqtasidan qaraganda 1250 yildan 1260 yillar atrofida yozilganligini faraz qilishga bo'ladi. Asar 14 bob, 484 parcha she'rni qo'shganda hammasi bo'lib 512 misra bo'ladi. Asar rubai shaklda yozilgan. Bu asar ba'zida Hibatul Haqoiq, haqiqatlar sovg'isi degan nom bilan tilga olindi. Dastonda ilm ma'rifatlik, go'zal tillik, rostchilik, mardlik, saxiylik, yaxshilik, halollik, kamtarlik, muloyimlik qatorliq go'zal axloq, insoniy xislatlarga zavq-shuq bilan madhiya o'qish orqali johillik, nadonlik, xasislik, ochko'zlik, yomonlik, yolg'onchilik, rahimsizlik, zolimlikqa o'xshash razil illatlar, obrazlik, jonliq, yengil she'riy til bilan qattiq ayblangan. Bu xil ilg'or ideyalarning qimmati bebaho bo'lib, nurliq go'harlardek xislatlik, daryo suyidek ulug', qashtashidek sirliq va xosiyatlikdir. Bu asar Uyg'ur adabiyot tarixida muhim o'rinni egallash bilan bir vaqtda Uyg'ur tili tarixini tadqiq qilishdimi nihoyat muhim ahamiyatga ega. Dastonning alohida bir yorqin nuqtasi shuki, uningda ifodalangan muhabbat nabratining intayin ro'shanligi, ya'ni xalqchilik, haqqoniyat tuyg'usining bulduqlab teshib turganligi. Bo'libmi, butun insoniyatni millat, din ayirmay, ota bir, ana bir xalq degan yuksak insonparvarlik ideyasi bilan yo'g'rilgan ittifoqliq, inoqliq ruhi hisoblanadi. Shoir dastonda boy tasavvur kuchi, mo'l til boyligi va folklor sehri bilan intayin yuqori mahoratini jo'ralantirgan bo'lib, tafakkurga qanot berib qolmay, hissiyotga bag'ishlaydigan estetik kuchimi ajoyib. Masalan, bulut ushshaq qadrini hadiya qilsa, dengiz uni oz ko'p demay qabul qiladi. Bilimli kishi qimmatli dinardir. Bilimsiz nadonlar qimmatsiz yarmoqdir. Baxt go'yo yoz buluti yoki tushdir. Kang qo'rsaqliq bir bino bo'lsa, muloyimlik uning o'lidir. Rost gap hasaldek, yolg'oni piyoz. Nadonlik yuyib tozalag'ili bo'lmaydigan kirdir. Ay yomonlik qilib yaxshilik kutgan kishi. Tikan taragan odam o'zim ololmaydi. Qatorliqlar. Mazkur o'qishliq bolalarga moslashtirish uchun to'qilma personajlar va qo'shimcha hikoyatlar muvofiqlashtirilib, Adib Ahmad bin Yuknakining falsafaviy qarashlari ommaboplikqa yetkazilib sharhlandi. Do'stlarning yoqtirib o'qishini, tafakkurga qanot, qalbiga nurliq chiroq bo'lib qolishini umid qilamiz. Ay yaxshilikqa qo'l uzatquchi aziz inson, angla. Adib Ahmad Mahmud Yuknaki aytadilarki, aya mendan keyin kelganlar qani, o'qisang duoda unutma meni. Sana hadiyadir bu tangsuq so'zim, manga qilsa deb yaxshi duo seni. Tuvanda sizlarga kitobning eng oxiridagi bobdan o'zim ketdim, so'zim qoldi degan bo'lkini huzuringizga sunmoqchiman. O'zim ketdim, so'zim qoldi. Milodiya 1158-yili safari oxirlashib, qiruv mazgili keldi. Yo'g'on va kang yupurmoqli dal-daraxtlar oltin halqa esishib, to'yga jamlangan qizlardek go'zallashdi. Hazratning kichikina beg'imi ajoyib rang julosi bilan bezalgan. Yeshil, sariq, qizg'uch, ko'koch, oq rang bo'yoqlarning sezimida kishi mast bo'ladi. Oddiy, ammo pokiz saramjon ancha-muncha bo'lmagan mehmonsaroyda Hazratim o'z hikmatlarini Janbek Husnxal Kamolida ratlab chiqqan nusxasidan qayta o'qitib, anglab, ba'zi so'z jumlalarni o'zgartirish to'g'risida taklif berdi. Ömrümden kaç göz yetip geldi, dedi Hazret eğer osunup. Ey balam, bahar ötüdü, köz keledi. Ömür ötüdü. Bu bahar, bu közler ömrünü tüytüdü. Kişi gitidi, sözü qaradı. Şunun için bu Türkiye kitabını çıkardın. Xalisan bunu qabul qil, ey dost. Xalisan ayıpla.
Özüm ketsem sözüm qalsın deb bu kitobni tangdashsiz go'zal so'zlar bilan yozdim. So'zlarning keraksizlarini tashlab, tanlab keltirdim. Odatda hazil ko'p, lekin nadir va sap so'z az bo'ladi. Xuddi zarlik atlas az, arzon bo'z ko'p bo'lganidek. Ey Mavlanam, dedi Janbekmo tasalli sharbatidan liqlab to'ldirib. Hikmatlarini o'git nasihat shaklida sap qashqar tilida ratlab chiqdim. O'qisa til xuddi asal yegandek bo'ladi. Kimiki bu so'zlarni boshqalarning so'zi bilan solishtirsa, durust bilan yolg'onni solishtirgan bo'ldi. Shunga Hazratimning bu divoni sap va o'z kitobdir. Ey Mavlana padarim, bu bakmo xosiyatlik emgak bo'pti. Qut bo'lsin. Har bir betini yulduzlar naqshligay. Har bir qo'lini gul rayhon so'ygay, dedi Ibrohim divonni qo'lga olib suyib turib. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi 100 mashhur Uyg'ur. Avtori Muhammad Tursun Ahmad Uyg'ur. Muhammad Tursun Ahmad 1968-yili 4-oyning 14-kuni Kucha Koni shahrida tug'ilgan. 1975-yildan 1983-yilgacha Kucha 3-boshlang'ich va Kucha 1-o'rta maktablarda o'qigan. To'liqsiz o'rta maktab saviyasiga ega. Muharrir Abduli Ayub. Muhtaram kitobxon, bilamsiz, qo'lingizdagi bu kitobni yozgan yigit yozuvchi emas, olimmi emas, tadqiqotchimi emas. Qisqasi, hech qanday ilmiy unvoni, sharaf unvoni bo'lmagan o'rta savodliq oddiy bir Uyg'ur. Ishonamsiz, bu Uyg'ur tarixining kichiklatilgan xazinasini sizga sunayotgan sizdek, balki sizchilikmi emas bir yigit. Bu qadar zo'r bir ilmiy emgakni bitirib chiqqanligi bizga bir haqiqatni so'zlaydi. Kitob deganni savod emas, sabat yozadi ekan. İzdinish degan unvon ish emas, vijdon ish ekan. Mana qo'lingizdagi kitob buning dalili. Bilamsiz qarindishim, siz bir olimning tadqiqot mevasini tetish oldida emas, bir oq ko'ngilning, pokiz qalbning, vatan millat deb so'qqan yurakning sadosini anglash oldida tursiz. Men angladim. Kashki ilmdorlarimizda mushunchalik ruh, matonat bo'lgan bo'lsa, qandoq buyuk emgaklar o'ttirg'i chiqmaydi. Bugünkidek beşimizga 6000 yillik tariximiz bo'yicha tarqallarımızdan jug'larimiz kelayotgan, umumiyizlik yo'q bo'lishga majburlangan bir davrda tariximizning qarang'uliklarini, botur ajdodlarimizning qahramonliklarini, dahiylarning ochiq savoqlarini, milliy munofiqlarning razilliklarini hikoyat qilib beradigan mundaq bir kitob milliy ruh tarbiyasiga muhtoj bo'layotgan mushu kunimizda shifoh baxsh dori edi. Bu dori hozir bo'ldi. Tarix bir millatning o'tmishi va madaniyatining yig'indisidir. Tarixini bilish, o'rganish, o'rgatish, dunyo madaniyatiga o'chmas tuhfalarni qo'shgan katta olimlarning, dastan yozgan qahramonlarining ish izlarini kelgusi avlodlarga yozib qoldirish har bir millatning tabiiy haqqidir. Biroq Uyg'ur millati o'tmishda shalliq tarixlarni yaratgan bo'lsa-mu, ishg'olchi Xitoylarning bo'libmi kommunist hokimiyatining mustamlikasida qolgandan tartib bechora bo'lib, insoniy haqqidan izchil holda mahrum bo'lib kelmoqda. Burmalangan yolg'on va saxta tarixlar bilan zaharlanmoqda. Natijada o'zining kimligini, millatining kim ekanligini bilish fursatidan mahrum qolmoqda. Hurmatli o'qirman, biz Uyg'urlar beshimizga kelgan bu og'ir kunlardan qutulamiz deydiganmiz, oldi bilan tariximizni pishiq o'rganishimiz kerak. Chunki tarixini bilmagan millatlarning xaritasini har zaman boshqalar sizadi. Tarixni o'rganish demak, o'tmishdan ibrat olish, kelgusi uchun to'g'ri qadam olish demakdir. Tarixini bilmaganlar do'st dushmanlarini bilolmaydi. Boshqalarning yolg'on yumshoq gaplariga asalda aldanib ketadi. Muallif kitobi haqida mundaq deydi. Men aslida tarixchi emas, yozuvchimi emas. Shundaq bo'lsa-mu, bir qancha yil o'ylangandan keyin 2009-yil 6-oyning 3-kunidan boshlab 100 mashhur Uyg'ur nomli bu kitobimni yozishni boshladim. Men kitobimga millatimizning tarixda iz qoldirgan mashhur shaxslarimizning tarixini qisqacha bo'lsa-mu amal bor, to'g'ri, aniq va tafsilroq yozib chiqish uchun qo'limdan kelishicha tirishdim. Bu kitob 2 qism bo'lib, birinchi qismga 50 nafar mashhur shaxsning tarjimaholi kirgizildi. Ikkinchi qismga 50 nafar mashhur shaxsning tarjimaholi kirgizilgandan boshqa yana 10 nafar shaxs qo'shimcha yer oldi. Shundaqda 100 mashhur Uyg'ur nomli bu kitobga jami 110 nafar mashhur shaxslarimizning qisqacha tarjimaholi kirgizildi. Bizning tarixiy bilimimiz va tushunchamiz bir qadar tez bo'lganlikdan ba'zi shaxslarimizning tarixini yozishda texnik tushunishlik bo'lishi uchun
shu davrning tarixiy jarayoni ustida qisqacha to'xtalishga to'g'ri keldi. Biz oldi bilan xalqimizda milliy ruhni yetildirishimiz kerak. O'z ichimizdagi ittifoqlik va hamkorlikni texnik kuchaytirishimiz kerak. Uyg'urlarning tarixida qurilgan dunyoga ta'sir ko'rsatgan shonliq imperiya va davlatlarning bo'lganligini Uyg'ur xalqining boshqa davlat va millatlardek dunyoviy olim va mashhur shaxslarning bo'lganligini bildirishimiz kerak. Xalqimizni mana shunday amaliy faktlar orqali o'zining tarixi bilan yuzlashtirib, oldi bilan o'z-o'ziga ishonishga, o'zining qadr-qimmatini bilishga, kelgusi taqdiriga ko'ngil bo'lishga yetaklash kerak. Bu kitobda tuvandagidek 4 xil prinsip bo'yicha yozildi. 1. Kitobda yer olgan shaxslar Uyg'ur bo'lish. 2. Tarixda o'tgan real shaxs bo'lish. 3. Ijobiy shaxs bo'lish. 4. Kitobga kirgizilgan mashhur shaxslarni dastlabda birinchidan boshlab radga tizish ustida ko'p o'ylandim. Bir qancha qadimliq suhbatdan keyin shaxslarni radga turg'izishda tug'ilgan yilini asos qilib radga turg'izishni muvaffaq ko'rdim. Shuning uchun kitobdagi mashhur shaxslar milodidan ilgirki eng burungi vaqtdan boshlab bugungi kunimizgacha tug'ilgan yili rad tartibi bo'yicha radga turg'izildi. O'qirmanlarning bu nuqtaga diqqat qilishini umid qilaman. Bu kitobni yozib chiqishimga bir qancha yil tayyorlik qilganim hisobga olmaganda 9 yilga yaqin vaqt ketdi. Bu jarayonda nurg'un qiyinchiliklarga duch keldim. Imkonlarim doirasida tayyorlagan materiallar kamchil bo'lg'achqa, ba'zi shaxslarning tarjimahlarini yozish jarayonida vatan ichi va sirtidagi to'r munbarlarga bir qancha qatim e'lon chiqarib, qarindoshlardan yordam so'radim. Ba'zi qarindoshlar qo'lidan kelishicha yordam qildi. Men bu yerda u birodarlarga samimiy rahmat aytaman. Yaqin kelgusida tarix tadqiqotchi olimlarimiz tomonidan tariximiz, shundaqla tarixda o'tgan mashhur shaxslarimiz to'g'riliq texnik to'liq mukammal yozilgan asarlarning borliqqa kelishiga ishonaman. Bu kitobga kirgizilgan mashhur shaxslar Uyg'urlarning mashhur shaxslarining hammasi mushu deganlik emas. Necha ming yillik tariximizda ajdodlarimizdan bugungi kunimizgacha bo'lgan shuncha uzun zaman ichida yuzlab emas, balki minglab mashhur shaxslarimizning o'tganligida shak yo'q. Albatta, shuning uchun mashhur shaxslarimizning tarjimahlarini milodidan burungi 7-asrdan O'roxon Uyg'ur davlati ayoqlashgan milodi 840-yilgacha bir davr. Qaraxoniylar davlati qurilgan 840-yildan boshlab Saidiya xonligi munqariz qilingan 1678-yilgacha bir davr. Undan keyin bizning davrimizgacha yana bir davrga ayirib, har qaysi davrlar bo'yicha yozishimiz kerak edi. Ammo mening saviyam cheklik, imkonim yetarsiz bo'lg'achqa faqat mushunchalik yozib chiqdim. Yaqin kelgusida tarix tadqiqotchi olimlarimiz tomonidan tariximiz, shundaqla tarixda o'tgan mashhur shaxslarimiz to'g'riliq texnik to'liq va mukammal yozilgan asarlarning borliqqa kelishiga ishonaman. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz Uyg'ur yaqinqi zamon harbiy ishlar tarixida maxsus harbiy maktab bitirib, izvod, rota va polik komandirlik darajasigacha bo'lgan 20 yillik harbiy musofani besib o'tgan, shuningdek o'z qo'shiniga qo'mondonlik qilib, uzun vaqt bevosita qonliq janglarni beshidan kechirgan oliy harbiy qo'mondonlarimizdan biri Sopaxon Surovning 2010-yil Millatlar nashriyati tomonidan Bejonda nashr qilingan o'zi yozgan kechirmishlari "Men kechgan kechiklar" nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Kitob jami 11 bobdan tuzilgan bo'lib, avtor avvalgi bo'laklarda Xo'jani Zojining 1931-yildagi Qo'mil dehqonlar qo'zg'olonidan boshlab, keyin harbiy maktabdagi ahvollari va Gomindanning armiyasida ilib borgan janglari, oxirida bo'lsa G'oljidagi Sharqiy Turkiston Jumhuriyatiga qochib berib, Gomindanga qarshi ilib borgan janglari so'zlandi. Biroq uning 1945-yili 6-oydan 1949-yili 13-oygacha bo'lgan araliqdagi harbiy hayoti bo'libmi, kishilar eng qiziqqan Aqsu jang maydonlaridagi tafsilotlari Xitoy tajovuzchilari tomonidan kitobdan chiqarib etilgan. Kitobda avtor o'zining hayotini tafsiliy to'xtatganlik uchun biz sizlarga qisqacha qilib, bundan ilgari tanishtirgan 100 mashhur Uyg'ur nomli kitobimizdan foydalanib, qisqacha tarjima holidan bir parchasini sunmoqchimiz. Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri Sopaxon Surov 1915-yili Qumul shahrining Ostona yezisida kambag'al dehqon oilasida dunyoga kelgan. Sopaxon Surovning ismi Sopaxon Surov.
Sopaxun Surov debmi yoziladi. U o'smirlik vaqtida dastlabda o'z yezisidagi diniy maktabda, keyin Qumul shahridagi tunji fanniy maktabda o'qigan. 1936-yildan 1939-yilgacha millatchi Xitoy Gomindaning Huangpu harbiy maktabining Urumchi sho'basida o'qigan. 1939-yili maktabni a'lo natija bilan bitirib Qashqarda, keyin Urumchiga yetkazilib kelingan otliq 31-polikda Payjang shtab ofitseri, Lianjang qatorliq vazifalarni o'tagan. 1944-yili 9-oyda Sharqiy Turkistonning G'o'ldi shahrida tajovuzchi millatchi Xitoy Gomindanga qarshi Sharqiy Turkiston inqilobi portlaydi. Bu inqilob qisqa vaqt ichida g'alaba qilib, 1945-yili 11-oyning 12 kuni G'o'ldi shahrida mustaqil Sharqiy Turkiston Jumhuriyati qurildi. Bu vaqtda millatchi Xitoyning 31-qismining Sopaxun Suvorov qo'mondonligidagi 8-9 liyalari Maytag'da edi. İnqilob xabarini olgan Sopaxun Suvorov qo'zg'olon ko'tarish uchun qat'iy niyatga kelib, jiddiy tayyorlik qildi. Chunki Maytaq bilan Azad rayonining orliqi necha yuz kilometr bo'lib, bu joylarga millatchi Xitoyning minglarcha askari o'rnashtirilgan edi. Sopaxun Suvorov 1945-yili 4-oyning 27-kuni qo'l ostidagi 200 dan ortiq Uyg'ur askarlari bilan qo'zg'olon ko'tarib, Maytaq, Shixo, Jing atrofidagi millatchi Xitoy qismlari bilan qonliq kurash qilib, dushmanning 20 mingdan ortiq askarini bosib o'tib, Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining Azad rayoniga yetib keladi. 1945-yili 7-oyda Sharqiy Turkiston hukumatining qaroriga asosan Sopaxun Suvorov Sharqiy Turkiston armiyasi janubiy qism urush sepining bosh qo'mondonligiga tayinlandi. Qasimjon Qambiri hukumat vakili, Abdukarim Abbasov siyosiy komissar bo'lib tayinlandi. Bu qo'shin 1945-yili 7-oyning 23-kuni Tekasdan Aqsu frontiga atlanadi. Hukumat rahbarlari va Tekas xalqi ularni dag'dug'i bilan uzitib qo'ydi. Ular ig'ir tabiiy sharoit qiyinchiligini yengib, muz dovondan eshib Aqsu tarafga o'tadi. Bay Koni shahar noyillarini azod qilib, millatchi Xitoyning qo'lidan o'lja ilingan ochliqlarni Aralli jana qolgan xalqqa tarqatib berdi. Xalq bularni bejidi ko'tardi va yigitlar to'p-to'p bo'lib ularga qo'shildi. Kishilar o'z o'g'illarini Sharqiy Turkiston armiyasiga fidoilikka berishdi. Xalq ularning kelganligini anglab, kechalab yo'l bo'ylariga yetib kelib, ularning yo'liga talmurib, ularning kelishini intizorlik ichida kutdi. Ular yetib kelgandan keyin xalq ularni yig'izari bilan qarshi oldi. O'z qo'shinini ko'rgan Uyg'ur xalqi jangchilarning pashlarini yuziga surtib, jangchilarning otlariga esilib yig'ilishib ketdi. Bu vaymomaylar o'z qo'shinimizni ko'rdik, o'lib ketsak armonimiz yo'q deb qo'llarini egiz ko'tarishib Allohga duo qildi. Yuzlarcha xalq ağır toqmaqlar bilan qurollanib, ularga madad berdi. Sopaxun Suvorov Muzat qo'rg'onidagi millatchi Xitoy qismlarini yo'qitib, dushmanning Sharqiy Turkistonning janubidagi asosiy kuchni tutib turish orqali Sharqiy Turkiston armiyasining Shixoga yurish qilishiga kafolatlik qilish vazifasini muvaffaqiyatli o'rinlaydi. Sharqiy Turkiston hukumatı Sopaxunni Muzat qo'rg'onidagi botırlik uchun 1-darajalik oltin medal bilan mukofotlab, Aqsu frontida ko'rsatgan xizmatlari uchun oltin medal bilan mukofotlaydi va polkovnik unvoni berdi. Sopaxun polkovnik keyin Tekas atliq 1-polkqa polk komandiri, Milliy armiya ta'lim-tarbiya bo'limining muavin boshlig'i bo'ldi. Sopaxun polkovnik Sharqiy Turkiston hukumati bilan millatchi Xitoy hukumati orasida tuzilgan 11 moddalik bitimning ro'yi bo'yicha Aqsudan chekinish buyrug'i topshirib olgan vaqtda qattiq g'azablanadi. U oxiri Aqsuni ozod qila olmay, fojialik turda Aqsudan chekinganligidan cho'nqur afsuslanadi. 1949-yili Kommunist Xitoy Sovet ittifoqining yordami bilan Sharqiy Turkistonni bosib olgandan keyin Sharqiy Turkiston armiyasini Xitoy armiyasining 5-korpus armiyasiga o'zgartgan. Sopaxun polkovnik 1950-yili 2-oydan 1951-yili 6-oygacha 5-korpusning harbiy ta'lim-tarbiya bo'limining boshlig'i bo'lgan. 1951-yili ofitserlar siyosiy o'rganish kursida Xitoy boshliqlarining ziyonkashligiga uchrab, polkovnik darajasidan rota darajasiga tushirib qo'yilgan. Keyin harbiy saptanma chekindirilgan. 1951-yildan 1953-yilgacha atalmish yer islohoti xizmatiga qatnashgan. 1953-yildan 1955-yilgacha dehqonchilik 4-diviziya transport 4-atirtida cho'ng atart bo'lim boshlig'i bo'lgan. 1955-yildan 1984-yilgacha atalmish avtonom rayonlik tashyo'l idorasida boshqurish, nazorat qilish bo'limining muavin boshlig'i, mexanizm ishlari bo'limining boshlig'i, tashyo'l idorasining maslahatchisi qatorliq vazifalarni o'tagan. U atalmish madaniyat inqilobida yana zo'r ziyonkashlikka uchragan. Sopaxun Suvorov 1984-yili dam olishga chiqqan. U shundan keyinmi vaqtini chang tutib, zehnini yig'ib, keyingi avlodlarga ashu yillardagi ajoyib tarixni aynan yetkazish uchun "Men kechgan kechiklar" ismli tarixiy aslamasini yozib chiqqan. Bu asar 2010-yili 8-oyda Millatlar nashriyati tomonidan nashr qilingan. Bu Sopaxun Suvorovning har bir Uyg'ur o'qib chiqishga arziydigan esil asardir. General mundaq vasiyat qilgan: "Balarim, men askar boshlab qurol ko'tarib so'qish qildim. Turmaga tushib mahbuslar qatorida ig'ir emgakmi qildim.
Zay zindonlarda, qo'rqinchli qiynashlarda xo'rlandim, ammo bosh egmadim, tizlanmadim. Meni ikki narsa yiqilgan yerimdan turg'izdi. Biri men o'rgangan tarix, yana biri men egillagan hunar. Men bilgan tarix menga millat uchun kurash qilib, hurlik talab qilgan ajdodlarimizning kurash irodalari orqali ma'naviy yo'lak bo'ldi. Bovularimizning shalliq tarixi va qahramonlik ish izlari menga zay zindonlarda bosh panoh bo'ldi. Ruhiy oziq bo'ldi. Dushman och qo'ydi, ammo umidsizlantira olmadi. Tenimni qiynadi, ammo ruhimni bosh egdira olmadi. Chunki mening ruhiy dunyorimda ajdodlarimiz hikmatlardan allaqachon yiqilmas iroda munori tikilgan edi. Bu xosiyatli munarni hech kim yiqitolmaydi. Men bovularimizning insonga 72 xil hunarmi oz degan tavsiyasi bo'yicha fursatli bo'lsa hunar o'rgandim. Turmaga tashlangan chog'imda qo'limdan navoiylik, shopurlik, rimnutchilik, ko'rik yasash, tamchilik qatorliq hunarlar kelganligi uchun dushmanlarning menga ehtiyoji tushib turdi. Balki mushu hunarim xosiyatidan bo'lsa kerak, shuncha qiynadi-yu o'ltirishmadi. Hunarning xosiyati sababli hayot qolgan malla emas. Marhum O'tkir apandim xizmatini qoldirilgandan keyin yog'ochlik bilan jon saqlagan. Urumchida ko'nilar Elimi O'tkir apandimni Daraz yog'ochchi deb atishadi. Bolarim, ishxonada gazet o'qib o'ltirib xizmat qilyapman demanglar. Qizil varaqlarni yig'ib olib bayliqmikin demanglar. Bovlarimiz kimdan qolmagan jahon bu deb to'g'ri aytgan. Biz jiq jahon ko'rdik. Bağlan pullar bir kechada quruq qog'ozga aylandi. Hayvatli qasrlarda g'adayganlar bir kundala osh zarlarga aylandi. Ruhimiz solmasin desanglar, tarix o'rganinglar. Qaddimiz solmasin desanglar, hunar o'rganinglar. Mashhur Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri marhum Supaxon Surov 2001-yili 12-oyning 17-kunisi 86 yoshida Urumchida vafot bo'ldi. Hurmatli qarindoshlar, qonimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun hamdardlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2013-yili 9-oyda vatanimizda Xalq nashriyati tomonidan nashr qilingan chet el yozuvchilarining nadir asarlaridan Farosatlik hayot nomli kitobni tanishtirmoqchimiz. Tuzguchi Gochen, tarjima qilguvchi Abduqodir Jaloliddin. Turmush ibrat bilan to'lgan bo'ladi. İnsanlarning ibratli kechirmishlari o'ziga xos ifoda shakllarini barliqqa keltirgan. Adabiyotdagi masal va hikoyatlar insonlarning ibratli kechirmishlarini bayon qilishga loyiq keladigan janrlar sifatida tarix davolaridan o'tib, hozirmi iste'mol qimmatini ko'rsatmoqda. Bu kitobga kirgizilgan hikoyatlar G'arb va Sharq allaridagi adiblar va ustozlar qoldirgan vasiqalardan terilgan boshaqlar bo'lib, hozirgi zamon kishilari duch keladigan ruhiyat va jamiyat hodisalarini yig'inchoq ko'rsatib berish ahamiyatiga ega. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin kitobida mundaq deydi: Ba'zida men qisqa, ibratlik narsalarni ko'rganimda alman-talman qalamga olib boqaman. Odatda xanzu o'qirmanlar ibratlik hikoyatlarga yetarlik erishib, safarda va oiladagi tanaffus vaqtlarida tafakkur qilgudek turklarga noil bo'ladi. Uyg'ur o'qirmanlarga aldirashlikda o'ylangudek xo'rish lozimdi degan o'yda qo'lingizdagi kitobning tarjimasiga sabab bo'lgan. Farosatlik hayot degan kitob nihoyatda qisqa hikoyalar bilan to'lgan bo'lib, oxirida sizlar bilan Taqdim nomli hikoyani huzuringizga sunib oxirlashtirmoqchiman. Agar qiziqsangiz, kitobni sotib olib, boshdan oxir o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman. Taqdim. Popning vaznini anglagan bir odam qattiq hayajonlanib, popning qashig'iga berib uningga o'zining borlig'ini Xudoga taqdim qilishga rozi ekanligini aytibdi. Bu gapni anglab, pop uningdan: Agar sizning ikki mashinangiz bo'lsa, birini Xudoga taqdim qilishni xohlamsiz deb so'rabdi ekan, u xohlayman debdi. Pop yana: Agar sizning ikki yurish uyingiz bo'lsa, bir yurishini Xudoga taqdim qilishni xohlamsiz deb so'rabdi ekan, u odam xohlayman deb javob beribdi. Shuningdan keyin pop texmi oddiy bir savol so'rabdi: Agar sizning ikki jup xo'rum oyog'ingiz bo'lsa, bir jupini Xudoga taqdim qilishni xohlamsiz? Bu chaqda haliq odam o'ylamagan yerdan: Yo'q, men xohlamayman deb javob beribdi.
Hayron bo'lgan pop uningdan nima uchunligini so'rabdi ekan u. Chunki mening 2 mashinam yo'q, 2 yurish uyimmi yo'q, biroq 2 jup xo'rim oyog'im bor debdi. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tanishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2016-yil 5-oyda Taklimakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Shayx Muhammad Qutubning Kilanglar bayavan zulmatlaridan chiqib ketayli nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tahriri Abdujalil Turan. Kitob 5 bobga bo'lingan bo'lib, birinchisi kirish so'z, ikkinchisi biz bayavonga qanday kirib qoldik, uchinchisi bayavonning hajmi, to'rtinchisi muborak uyg'onish, beshinchisi biz arzu qilayotgan kelajak. Kitobning tafsilotiga kelsak, bayavondan chiqib to'g'ri yo'lga qaytish chaqiriqi butkul ummatga, xususan uyg'onish harakatini tashkil qiluvchi yoshlarga qilingan chaqiriq bo'lib, bu yoshlar yo'lida ummatni yetaklaydigan, ummatning yo'liga qaytishni va yo'lda mengishini osonlashtiradigan boshlamchidir. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menginglar. Noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayirib etadi. Sura An'am 153-oyat. Avtor bu sahifalarda ummatning bayavoniga qanday kirib qolganligini, qisqagina bir mezgilda ruhiy, ideviy, axloqiy, siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan ummatning hayotini bir butun qoplab ketgan ashu bayavonning doirasining qanchalik ekanligini, muborak uyg'onishning garchi uning salbiy taraflari va chechanag'uliqlari bo'lsa-mu, mushu daqiqalarga qadar o'z rolini qanday joriy qildirganligini yozib chiqqan. Undan keyin Allohning izni bilan uyg'onish voyaga yetib, ummat bayavon zulmatlaridan to'liq chiqib bo'lgan hamda Allohning va'dasi bo'yicha yer sharida qudrati kuchaygan chaqdiki, biz o'zimdan beri arzu qilib kelayotgan go'zal kelajakning qanday bo'lganligi tasvirlangan. Alloh ichinglardagi iymon aytgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarga ulardan burun o'tganlarni zaminda hukmron qilgandek, ularni cho'qim hukmron qilishni, ular uchun tanlagan dinni cho'qim mustahkam qilib berishni va ularning qo'rqinchisini amallikqa aylantirib berishni va'da qildi. Ular menga ibodat qiladi, menga hech narsani sherik keltirmaydi. Sura Nur 55-oyat. Ummatga bayavondan chiqishning to'g'ri yo'lini va u yo'lda mengishning to'g'ri prinsipini ko'rsatishga Alloh mas'ul. Aytqinki, bu mening yo'limdir. Kishilarni Allohga da'vat qilaman. Men va menga ergashganlar ro'shan dalilga asoslanamiz. Alloh paktur, men mushriklardan emasman. Sura Yusuf 1:8-oyat. Bugun islom ummati Alloh rahim qilgan kishilardan boshqalar bayavon zulmatlar ichida yashayotdi. Allah Musa alayhissalomning qavmini bayavondan chiqmaslik jazosiga mubtalo qilgan bo'lib, ular 40 yilgacha bayavonda adishib yurgan edi. Chunki ular Allohning muqaddas zimini Falastinga kirish buyrug'ini rad qilganlik uchun Alloh ularni ashundoq jazolagan edi. Musa alayhissalom qavmining 40 yilgacha bayavondan chiqolmaslik jazosiga mubtalo qilinishining sababi shuki, bu qavm Firavnning mustamlikasi va qulluq ostida o'sib yetilgachga ilahiy elchilikni amalga oshirish va zaminda Allohning qonunini yo'lga qo'yishdek ulug' vazifani ustiga olish salohiyatini, bo'libmi Alloh tarafdan ularga tushirilgan omonatni ado qilish irodasini butunlay yo'qotgan edi. Shunga Alloh ularni bir muddat ashu bayavonni qoldirish orqali jazoladi. Bu jarayonda qulluq va xorliq ichida o'sib yetilgan bu qo'rqinchoq atalar olamdan o'tib, ularning o'rnini cho'lda o'sib yetilgan yangi bir avlod egalladi. Bu yangi avlodlar bayavonda tug'ilib, jafo va mushaqqat ichida o'sib yetildi. Ruhiy va jismoniy jihati tavlandi. Jafo mushaqqatdan qo'rqmaydigan kuchli irodaga ega bo'ldi. Natijada Alloh ularni muqaddas zaminga kirishiga ruxsat qildi va ularni zaminda kuchish imkoniyatiga ega qildi. Islom ummati bugun bayavonda yashayotdi. Biroq bu Isroil avlodlari yashab o'tgan hissiy bayavon bo'lmasdan, balki ma'naviy bayavondir. Ya'ni ideya, his tuyg'u, tasavvur va harakat yo'llaridagi bayavondir. Ummat Allohga ko'p shukrlar bo'lsinki, oxiri uyg'onish barliqqa keldi. Ummat bir mezgil mugdab qolgan hamda bayavonda cho'rgilab yurgan mezgillarda tashlab qo'ygan haqiqiy to'g'ri yo'l va haqiqiy kuch-quvvat manbasiga qaytish uchun ummatning bayroqdorlari bayavondan chiqishga boshladi.
Serblar Bosniya Hersegovinada ilib bargan ahli salib qirg'inchiligi hamda butkul g'arb xristianlarining bu xil vahshiy qonxo'rlik qarta sharmandalarcha sukut qilib turishi dal ashu saxta madaniyatning haqiqiy o'lchami bo'lib, bu o'lcham ashu madaniyatning haqiqiy manbasini va ummatning hayotidan qanchalik tarafini shaytonga ozuq qilib berganligini ichib tashlab berdi. Gerçi ahvol yuqorqidek bo'lsa-mu, biroq u atalmış madaniyatlik dunyo sodir qilgan yoki uningga qarata sharmandalarcha sukut qilgan yoki oshkora va yoshirin holatda uningga olqish yangratgan birdan-bir vahshiylik emas. Chunki Tojikiston, Hindiston, Kashmir, Falastin, Filippin va vatanimizda bo'layotgan irqiy qirg'inchiliklar yer sharining boshqa joylaridagi vahshiy qirg'inchiliklarni hargizmi Bosniya, Hersegovinadagi qirg'inchiliklardan tuvan degili bo'lmaydi. Undaqda İslam ümmeti içindeki g'arbga aldanganlarning hoşuğa keladigan va o'zini bayavan zulmatlardan qutuldiradigan vaqti yetib kelmadimi? Kitobning tafsili mazmunlariga qiziquvchi do'stlar, kitobni boshdan oxiri tafsili o'qib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Hurmatli qarindoshlar, qanotimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham bahirlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Ko'pincha insonlar kitob o'qishni nihoyat yaxshi ko'radi. Har xil kitoblarni o'qishga qiziqadi. O'qigan kitoblarida nurg'un voqealar, bilimlar va uchurlarga erishadi. Lekin bu kitoblardagi ma'lumotlarning to'g'ri yoki xatoligini bilib bo'lmaydi. Chunki ba'zi kitoblar haqiqatan tadqiqotchilarning tirishchanlik natijasida erishilgan bilimlar bo'lsa-mu, ya'ni ba'zi kitoblar o'qirmani jalb qilish uchun yolg'on sabchatlarni o'ttirg'a qo'ygan bo'lishi mumkin. Ammo yuqorida aytilgan shubhalardan xoli, Qur'ondan qolsa birinchi o'rinda turadigan butun islom olimlari ishonchligi haqida birlikka kelgan bir kitob bor. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan o kitob Sahihul Buxoriydir. Sahihul Buxoriy mashhur hadis olimi, hadis ilmida hadis illatlarining doktori, Amirul Mu'minin deb nom olgan muhaddislar sardori Imom Buxoriy. Hijriya 194-yildan 256-yilgacha, milodiya 810-yildan 870-yilgacha yashagan. Imom Buxoriyning Sahihul Buxoriy nomi bilan mashhur. Eng ishonchli ikki hadis sahih hadislar to'plami bo'lgan Sahihaynning birinchisi Al-Jami'us Sahih. Al-Jami'ul Musnadis Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alayhi ve sellem ve sunanihi ve eyyamihi. Cemi alimler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'den kalsa en sahih kitap Sahihayn. Sahihayn'ın en sahihi Sahihul Buxoriy ikenligida birde qarashda bo'lgan. Imom Buxoriy 16 yilda Hijriya 216-yildan 232-yilgacha, milodiya 831-yildan 846-yilgacha tamomlagan bu kitobida aqida, ahkam, tafsir, tarix, jihad, adab, qoida va fazilatlarga aloqador eng sahih hadislarni 600 mingga yaqin hadisdan suzib to'plagan. Imom Buxoriy bu kitobiga tanlagan sahih hadislarga qattiq shartlarni qo'ygan va har bir hadis uchun 2 rakat namoz o'qib, istixora qilib, hadisning sahihligini jazm qilgandan keyin ondan uni kitobiga kirgizgan. Uningdagi sanadlik hadislarning soni takrorlarni hisoblamaganda 2602, takrorlar bilan 7563, jam'iy sanadliklari 9082. Ba'zi joyda sanadlik kelgan bo'lsa-mu, umum muallaqatlari sanadsizlari 1341, faqat sanadsizlari 159 hadis bo'lib, jam'iy 98 bo'lim, 3450 babga bo'lingan. Qarindoshlar, kitobni mushunchalik tunishtirib o'taman. Men anglagandan bir ko'rgan a'lo. Qurbi yetgan qarindoshlarimizning bu kitobdan yaxshi foydalanishini umid qilaman va texmi ko'p yangi kitoblar bilan qisqacha tunishib chiqishni xohlasangiz, bu qanotimizga ergashib qo'yishingizni hamda qarindoshlaringizga tavsiya qilishni unutmasligingizni so'raymiz. Rahmat. Allohga omonat.
Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Uyg'ur taomlari qomusi. Tuzguchi Vali Kerim Ko'kalov. Tekshirib bekitguchi Ahmadjon Ismoil. Vatanimizga tunji qatim kelgan kishi ta'mi o'zgacha, lazzatlik va quvvatlik, etilish hunar san'ati nihoyatda inchika, xilma-xil Uyg'ur taomlariga ig'iz tekkanida qadimdan tartib Ipak yo'lining o'rta balvog'ida yashab, iqtisod va madaniyat jihatda ko'rikli rol o'ynagan Uyg'urlarning o'zgacha va yuksak darajada taraqqiy qilgan taom madaniyatining borligini va uning bugungacha davomlashib kelganligini his qilmay qolmaydi. Shundoq ajdodlarimiz yaratgan va bugun biz varisi qilib kelayotgan Uyg'ur taomlarining turining ming xildan eshib ketishi, har birining etilish, hunar san'atining o'zgachiligi, inchikligi, lazzatliligi, quvvatining yuqoriligi, quyuq suyuq, issiq sovuq tabiatli taomlar nisbatining tangpungligi, Osiyoning ichki quruqligiga joylashgan, havosi qurg'oq va nihoyatda o'zgacha bo'lgan bu zaminda yashayotgan Uyg'urlarning mizojiga nihoyatda moslashganligi, ularning mushu taomlardan oziqlanib, avlodma-avlod sog'lom tirishlik qilganligi, oziqlanishdagi tibbiy folklorning keng xalq ommasining zarur bilimiga aylanganligi qatorliq madaniyat omillarining hammasi buning jonliq dalilidir. Uyg'ur taomlari qomusi necha ming yildan beri Uyg'ur xalqi iste'mol qilib kelayotgan an'anaviy tabiiy taomlarning mujassimi bo'lib, uningga ming xildan ortiq yemak-ichmak turi kirgizilgan. Bu qomus Uyg'urlarning yemak-ichmak madaniyatini umumiylik aks ettirib qolmasdan, balki Uyg'urlarning o'zlari yashagan Osiyo qit'asining ichki quruqligining qurg'oq havo klimatiga loyiqlashgan, mushu alvak zamindan chiqadigan go'sht, donliq ziroat, meva va ko'ktat va dori-darmaklardan foydalanib ijod qilingan parlaq taom madaniyati, oziqlanish odati va tibbiy folklorni namoyon qilib berdi. Buningga ta Qumuldan O'rta Osiyogacha, Xotandan Altay va Yettisugacha bo'lgan bepoyon zaminda yashayotgan Uyg'urlar iste'mol qilib kelayotgan taomlarning hammasi asosan kirgizilgan. Uyg'ur taomlari kundan kunga shuhrat qozonayotgan va kishilarimizda yemak-ichmakda yodlashish ko'rilayotgan mushundoq ochiqlik paytda Uyg'ur taomlari haqida maxsus to'xtalish, uni texmi mukammal tunish, xalqimizning tan holati, madaniyati, psixikasini tibbiy folklor madaniyatiga bog'lab tushunish, buningdan keyin uni ashu an'anadan yiroqlab ketmagan asosda taraqqiy qildirish va uni varislik qilish jihatda intayin muhim ahamiyatga ega. Biz Uyg'ur taomlari to'g'risidagi eng dastlabki ma'lumotlarni O'g'iz nomida uchirta olamiz. Ana shu davrlarda Uyg'urlar chorvachilik va ovchilik egiligida bo'lg'achqa, go'sht yemakliklarini asosiy oziqlik qilgan. Bo'libmi qo'y, kala, tuga, at qatorliq hayvonlarning go'shtini yeb, sutini ichgan. Terisidan kiyim-kechak tikib kiygan. Silincha va yepinchi qilgan. Qo'y, kala, at va boshqa yovvoyi hayvon go'shtlarini kabob qilib, sho'rp qilib va qoq go'sht qilib yegan. Sutlarni kunda qaynatib ichishdan sirt, uningdan yana erimchik, pishloq, qurut, suzma yasab iste'mol qilgan. Shuni ta'kidlash kerakki, har qanday bir taom madaniyati aholi zich o'ltiraqlashgan, madaniy hayot jush urib rivojlangan, shaharlar avatlashgan, bozor qaynagan rayonlarda nisbatan rivojlanadi. Taomlarning xilma-xil turlari maydoniga keladi. Etilish, hunar san'ati va pishqan taomni bezash san'ati yuqori bo'ladi. Shu davrlarda Yarkan, Qashqar, Xotan, Kuchar qatorliq shaharlarda mana mushu talabga to'shadiganlik sababli Uyg'ur taom madaniyatining bushki bo'lib qolgan va hozirmi shundoq bo'lib kelmoqda. Aqsuning sharqidan boshlab Turpan qumullarda aholi nisbatan shalom, bir yurt bilan yana bir yurtni sayliq va bayovan ayirib turg'achqa, har holda madaniy hayot va bozorlar o'ziga xos shaklda imkoniyatning yetishi rivojlangan hamda Uyg'ur taomlarining asosiy qismini saqlab qolgan va o'zgacha taom turlarini ijod qilgan. 20-asrning 90-yillariga kelganda Uyg'urlarda restoran madaniyati nihoyat tezlikda umumlashib, qisqagina 5-6 yilda nahiya yezlargacha umumlashib ketdi. Restoranlar Uyg'urlarning an'anaviy esil taomlarini taom shirasiga chiqarish bilan birga boshqalardan qabul qilingan yoki shakli o'zgartirilgan isloh qilingan yemaklik qo'rimlarni shiraga chiqardi. Bu yemekliklarga qizilmuch umumiylik ishlatilganligi, ta'mi achchiq, qirtoq bo'lishi nurg'un kishilarni bezar qilgan bo'lsa-mu, bunda holat davomlashavergachga yana bozorlar qo'rimlardan bo'lib qoldi. Sirtdan izchil holda ko'chirib kelingan qo'rima va yemak-ichmaklar restoranlarning yangi yuzlanishi bo'lib qoldi. Buning bilan Uyg'urlarga xos bo'lgan yemak-ichmaklar ma'lum darajada ziyonga uchragan bo'lsa-mu, u xalqimizning necha ming yillik tajribalarining yakuni sifatida yana o'zining qimmatli o'rnini saqlab keldi. Mana mushu munosabat bilan bundoq mukammal madaniyat merosining tuzilishi va nashr qilinishi hammamiz uchun xushallanarli ish albatta. Hurmatli qarindoshlar, tuvanda sizlarga mushu kitobdagi cho'chura etish usulini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Cho'chura
Xo'ruchi bug'doy uni 1 kilogramm, semiz go'sht 1 kilogramm, piyoz 100 gramm, oqmuch, tuz, yumg'oq sut muvofiq miqdorda. Tayyorlash usuli: tuzni normal silib, ching'roq petir xamir yo'g'irib, tindirib qo'yamiz. Go'shtni ushshoq to'g'rab, piyozni qo'shib chanab, xamirda qilib etib, tuz, oqmuch silib, obdan aralashtirib qiyma tayyorlaymiz. Xamirni no'g'uch bilan tekshi nepiz yeyib, 4 cm cho'nliqda chasi kesib, jilti tayyorlaymiz. Qiymini jiltiga silib qatlab, chetlarini ching'roq besib yemlab, ikki chetini egib birlashtirib chimdib tugimiz. Qaynayotgan qozonga silib, pishqanda yumg'oq sut, penna, savza qatorliqlarni silib, chinalarga suyini qo'shib suzib olamiz. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2015-yili Hurriyet nashriyati tomonidan nashr qilingan yozuvchimiz Sadoyining O'sinish nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Hurmatli kitobxonlarning diqqatiga. Qo'lingizdagi bu kitob vatan ishidagi matbuotlarda e'lon qilish ko'zlangan holda yozilgan. Bu nuqtani kitobxon har vaqt esida tutgan bo'lsa. Qo'lingizdagi O'sinish nomli to'plam yozuvchi Sadoyining Asiy bandalar, Sahrolik qiz va yoshlikqa qaytishdan iborat 3 povestidan tarkib topgan. Ularni milliy mavjudlikning xilma-xil ko'rish nuqtalarida sezilgan tiz sezmasi deyishga bo'ladi. Asiy bandalarda yozuvchi Uyg'urlarning 20-asrning boshlaridagi siyosiy taqdiri haqida, jumladan Uyg'ur siyosiyonlarining psixik dunyosi haqida cho'nqur o'ylanish olib boradi. Bu nuqtadan mazkur asarni siyosiy psixologiyalik tragediya deyish mumkin. Asardagi Mehmet Tursunning tragediyasi o'z navbatida Uyg'ur milliy inqilobchilarining tragediyasidir. Oningda ko'riladigan nurg'un psixik ojizliklarning Uyg'urlar uchun universal ma'nosi bor. Asiy bandalardagi Mehmet Tursun kichkina bir baxtsiz oilada tug'ilgan va keyincha yetimchilikda Qozonga borib, u yerda o'zini beqib olgan tatar ziyolisining yordamida ko'zini ochgan bir inqilobchidir. Keyin u vatanni sig'inish istaklari bilan Qashqarga qaytib, avval tog'asining homiyligida bo'ladi. Andin tasaddibi o'zi danqini Qozonda anglagan Abduqodir Damollam bilan ko'rishib, uning ilm homiyligiga o'tadi. Damollamning yerlik kuchlar tarafidan qatl qilinishi butkul Uyg'urlarning emas, balki uning hayotiga cho'nqur ta'sir ko'rsatdi. U Qashqardan Fayzobodga borib, o'zining madrasadagi saboqdoshining yanida jon saqlash uchun bir mazgil panohlanib turishga majbur bo'ladi. Fayzobodda u yerliklar bilan birlashib, hukumatga qarshi qurolli qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lganda, intizomsizlik, shuhratparastlik, xamlik, qo'rqinchoqlik, soddalik va salochilik sababidan mag'lub bo'ladi. Natijada u jinini mingtaslikda elib, sobiq Sovet ittifoqiga qochib chiqib ketmoqchi bo'lib, Atishning Qirg'izistonga yaqin Joypatcham degan yeriga bordi. Mehmet Tursunning teg-tegdan elib aytganda, qahramonlashtirilgan qahramondir. Ya'ni u anti qahramonlik sifatiga ega shaxsdir. Uning qahramonligining ziddiyatlik nuqtasi shuki, u qahramon bo'lishga qancha uringan sari shuncha qahramonsizlashadi. Uning qahramonligining echinishli tarafi shuki, u o'zi yaratmoqchi bo'lgan qahramonlikning haqiqiy ma'nosini tushunmaydigan to'pning manfaati uchun qahramonlik qiladi. Garchi uning qahramonligi amaliyotda shaxsiy nom qo'g'ilishga qanchalik berilgan bo'lishidan qat'iy nazar. Postda 20-yillarda Qashqarda diniy va madaniy oqartish bilan shug'ullangan Abduqodir Damollamning tragediyalik o'limi bilan 1980-yillarning boshlarida Fayzobodda haqiqiy yuz bergan qurolli qarshilik harakati asar personaji Mehmet Tursunning hayot kechirmishlari bilan yo'g'ri o'tilgan. Bu orqali avtor asarning reallik tusini texmi quyuqlashtirib qolmasdan, balki yana uning zamon boshlig'ini maqsadli kengaytgan. Yana bir nuqtadan ilib aytganda, bu xil usul tarixiylikdan az-to'la hal qilgan mundaq bir sezimni ishoralaydi. Uyg'urlarning siyosiy ahvoli vaqtning iqinidan mustasno holda odamni shirkindirgidek darajada o'xshashlikqa ega. 1920-yil mag'lub bo'lgan Uyg'ur qarshiligi 1980-yildami, garchi 60 yildan ko'proq vaqt o'tganiga qaramay, o'xshash usul bilan mag'lub bo'lyapti. Dushman o'xshash bo'lganidek mag'lubiyatni o'xshashdir.
Chunki Uyg'urlarning bu kurashlar davomida ifodalayotgan psixik to'salg'ulari hali ham o'xshashdir. Yana boshqa bir nuqta, bosh qahramon Muhammad Tursunning xarakteri orqali ifodalangan milliy xarakterimiz bo'lib, Muhammad Tursun garchi bak arzu qiladigan bo'lishiga qaramay, irodasizligi, g'ururligi, izchil bo'lmasligi tufaylidan ziyolimi bo'lolmaydi. Gerçi o'zi inqilobchi bo'lsa-mu, g'oya yo'lida o'zliksiz emas. Gerçi bir musulmonning pushtidan bo'lgan va o'zini musulmon chaqlaydigan bo'lishiga qaramay, tuzukroq musulmonni bo'lolmaydi. Qalbi illatga, past arzu-havaslarga, shaxsiy huzur, halovat tamosiga to'lgan. Ikkinchi post sahroliq qiz. Ko'z oldimizga Uyg'ur mavjudligining chidog'siz darajadagi bir xilligi, yuzakiligi va zerikishlikni mundoq bayon qiladi. Bir tarafi cheksiz ketgan sho'rliqqa, yana bir tarafi ochiq oqboz to'piq taqir dalga, yana bir tarafi qog'oz taqqa tutishib turadigan bu yeza namoratlik quchqida ingrayotgandek ho'ldab turadi. Odamlarning rang ro'hidan, taxshi tamlardan aplab-saplab yasalangan uylardan, yo'parmoqlari chang to'zan dastidan rangini yo'qitib, oqarib ko'rinadigan paxmoq va shalon daraxtlardan tinjiq issiq ustiga qurg'oqchilik dastidan chanqab ketgan etizlar va cho'ng muhit ta'siriga uchrab yovishib qolgan malvaranlar, hatto taxshi tamlar ustida tukuni yurib aytib, g'ururlik bilan churqirab turgan oq quchqachlarning abdidanmi to'pichang g'arib miskinlik chiqib turadi. Bu yuzida hayot xuddi Abdur aytgandek qansiq purg'ili turgan to'xtam suvdek o'tidi. Qarg'ushdek kür yezining o'zining odamni buruqtirma qiladigan kuchini kitobxonlarga asarning birinchi quridan tartib toki oxirgi qurg'icha his qildirdi. Asar personaji Go'laysham xuddi birinchi postdagi Muhammad Tursunga o'xshash anti qahramonlik xarakteriga ega. U rasida bo'lib dunyoga qiziqish bilan beqiyotganda, dunyo uningga garchi jafoliq bo'lsa-mu, to'limi oddiy bilinadi. Uning hayoti odamni parishon qiladigan oddiylikqa to'lgan. Uy ishlarini qilish, talada g'aybat anglash va qilish, allikimlarni yushirin sig'inish, shaharda payzi surishni xiyol qilish va hokazolar. Gülaysham yashayotgan yezliklarning realligi shu qadar bekinmiki, ular tashqi dunyoda bo'libmi o'z atrofida nima ishlarning yuz berayotganligini bilmaydi. Faqat tashqi hamiyat kuchlarining ta'siri sezilarli nuqtaga kelganda kishilar nimani yo'qotayotganligini xirashira his qiladi. Yezidagi so'ning kunsir avayotgan Xitoy ko'chmanlarga to'lgan shaharga tartilishi va yaqin yerda Xitoy ishchilari ishlayotgan Boruvoyning qo'llanishi yezidagilarni az-to'la sarosimaga soladi. Lekin ular xuddi har qadamqadek salohiylarning nasihati va yezdikilarning beg'amligi bilan tizli untiladi. Beg'amlik orqali hayotning sinoqlaridan xotirjam o'tib olishga ko'nikkan bu xalq o'zining yashash boshligiga sunilayotgan qora qo'llarga intayin ojiz, bilinmas qarshilik ko'rsatib bilan bo'ldi qiladi. Ular atrofda yuz berayotgan ajoyib taraqqiyotlarga hech nimaga erisha olmaydi. 3-post yoshlikka qaytish. Uningdagi bosh personaj yoshlikdagi shav-shuvlar, hurmat va baxtlarni qayta qo'lga keltirish uchun qancha kuchaygan sari uningdan shuncha ayrilib qoladi. Uning o'tmishdagi saltanatlarni asabiylarcha izlashtirilishi xuddi ba'zilarning hozirgi reallikdagi baxtsizliklaridan o'tmishga sig'inish orqali qutulmoqchi bo'lganligiga o'xshab qoladi. Kollektiv ongdagi kasallik alomatlari uningdan ko'riladi. U o'tmish orqali reallikda qanmagan istaklarga, psixik darmon izlashga qancha intilgan sari o'tmish uningdan shuncha yiroqlashadi. U o'tmishdagi o'zini izlagan sari uni reallikda shuncha yutirib qo'yadi. Mazkur postni bir psixologik drama deyishga bo'ladi. Sadoyining o'sha bu postlari Uyg'ur hayotining azob-uqubatlarini xilma-xil ko'rish nuqtalaridan ifodalaydi. Ma'lum nuqtadan bu postlar kollektiv gumron bo'lish tarixini so'zlayotgandek bilinadi. Ammo sinchilab qarasak, asardagi odamni parishon qiladigan mag'lublik ichida intayin so'g'uqqan va sal qarg'usiz bir haqiqat bor. Bu haqiqat bizni yengiltaklik va soddalik va'da qiladigan xatarlik umidvorlikning iziqtirishlaridan saqlaydi. U nima qilishimiz haqida so'g'uqqan bo'lishga undaydi. Qahramonlikning nima ekanligini bizga mayli biz qabul qilishni xohlaylik, xohlamaylik ochiq tarzda aytadi. Shu sabab bu postlarda Uyg'urlarning mavjud realligiga qarata cho'nqur psixik analiz, siyosiy ishora va estetik sezim bor. Uning anti qahramonlik xohishiga ega qahramonlari o'z hayotidan halqib bir butun millatning mavjudlik krizisiga to'lgan hayotini so'zlaydi. Uningda tarixning to'pi-to'zanlari, reallikning pardasiz yuzi va kelgusining muzdek ishorasi bor. Bu asarlar Uyg'ur realligini estetik sezimchanlikda turib his qilg'uvchilar uchun ko'ngildagidek badiiy asar. Uni tarixiy nuqtadan tushunishni xohlaydiganlar uchun yaxshi darslik. Uningga siyosiy istiqbol nuqtasidan qaraydiganlar uchun sal qarashga bo'lmaydigan muhokama va uni psixologik nuqtasidan kuzatmoqchi bo'lganlar uchun o'zgacha psixik analizdir.
Hürmetli qarindoshlar, oxirida sizlarga Asi bandalar nomli postning eng beshini sizlar bilan o'rtoqlashib oyoqlashtirmoqchiman. Yazning quyoshi g'arbga qaysaygan bo'lib, endi janni qaqshatquchi issiq o'rniga tog'ning sap havoliq salqini almashishga boshlagandi. Chegara punktida ikki soqchi oddiy bir yo'lovchini aqtirib, qog'ozlarini tekshiryotdi. Yo'lovchi amdila burti xat tartgan, yigitlikning jushqun hislari teshiq tepib turadigan mazgildagi yosh yigit bo'lib, uchisidagi kiyim-kechaklari oddiy, ammo ratlik edi. O'zimi ashu muhitga nisbatan xali madaniy ko'rinadi. Uning qo'lida kichikina tugunchak bo'lib, buningdan uning savdogarmi emas, o'g'rimi emas, oddiy ishlamchi ekanligi bilinib turadi. Anjoniga demishga borgan, savdo karvonlariga yallanib borgandim. Keyin ko'proq pul topamanmikin deb qilib qoldim. Ammo sayzida inqilob bo'lib, ocharchilik ig'ilab ketdi. Xudoni bijdab Qashqarimni tepib olay-ya degan niyatga keldimda bu yandim. Bir necha oddiy so'roq javoblardan keyin uni bu tarafga o'tkazibdi. Yigit saqchilardan 20-30 qadam o'zida o'zini aydalaga tashlab so'zilib yetib oldi. Uning bundoq yetishida uzun yil yetimlik zulmi chekkan balaning onasini topgandagi erkinligi bor edi. Janub taraflarda zerikishlik qish faslini o'tkazib, bahorda yurtiga qaytgan qushlarning sho'xliq bilan churuqlab, o'z tilida tinmay hikoya qilishlaridek qonmaslik bor edi. U o'ngda yetib olib, osmonni yurib turgandek bilinadigan cho'qqilarni tomosha qildi. Bu taraflardagi necha ming kilometrlik davlat chegarasi tabiiy jo'grafiyalik chegarani tog' cho'qqillarni asos qiladi. Bu ibtidoiy chegara ayirish usuli o'z zamonasi uchun bir ijodiyat, shundaqla mudofaaga qulay edi. Bu chegara badavlat char podshoh hukumati bilan birlikda bekitgan oxirgi chegara edi. Cho'qqillar orasidagi ba'zi tekshirliklarda, jilg'inlarda choruvchilarning mahallilari, qo'y padillari ko'zga chaliqatdi. Ammo yigit bularga qiziqib yetayotgani yo'q. Uning hissiyotida hozir u o'z uyiga, jonijon onasining bag'riga qaytib kelgan. Bu yerda yetirqosh, xuduksirash yotdi. Shunga mayli tog'da, mayli bog'da bo'lsin, mening degan xo'jayinlik ruh bilan kibrlanib yetib harduq oladi. Yuragini to'ldirib nafas oladi. Bu yerning sap havosi, allaqanday shifoliq tarkiblarga ega xushpuroq havosi uningki. Chunki bu uning vatani. Tog' shivoqlarining puroqlari shu qadar xushbo'yki, attarning do'kinimi bundoq yaqishliq emas. Hurmatli qarindoshlar, qadrimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun hamdardlikni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Anamning aslimilari. Avtori Abdushkur Muhammad. Abdushkur Muhammad 1967-yili 1-oyning 1-kuni Kucha noyasi Koni shahrida tug'ilgan. Avtor keyincha Shvetsiyada o'tiraqlashib qolgandan keyinmi o'z ijodiyatini to'xtatmay, tarixiy, siyosiy, diniy va adabiy maqolalarni yozib, Ma'rifat jurnali, Uyg'ur akademiyasi tarixchi, tadqiqotchi va adiblar munbiri va boshqa nufuzli torbatlar orqali o'qirmanlar bilan yuz ko'rishtirmoqda. Anamning aslimillari nomli bu kitobdan bir mehribon onaning og'zidan qadimiy Ko'san diyori Kuchaning o'rta asrdagi tarixiy va madaniyatini, Kuchada yashab o'tgan ilm ahlilari va qadimiy yerlarni va xalqimizning shu davrlardagi turmush kartinasini bilib olamiz. Onundan sirt yazılgan başka temadagi maqolalarning ba'zilaridan ana vatanimizga aloqador qimmatli tarixiy bilimlarni bilib olsak, ba'zilaridan avtorning adabiyotimiz, ayollarimizning huquq va majburiyatlari va shuningdek xilma-xil temadagi ko'z qarash va ilg'or fikrlar bilan tanisha olamiz. Oxirida Xitoyning bizning til yozuqlarimizni cheklab, yozuvchi adablarimizni tutqun qilib, Uyg'ur adabiyotimizga ig'ir buzg'unchilik qilayotgan bugungi kunda vatan sirtidagi sanoqli yozuvchilarimizning o'z mas'uliyatini unutib qolmay, xalqimizga foydali bilim, istik zo'q ato qilayotganiga rahmatimizni bildiramiz. Qadiminglarning taxmi kuchli bo'lishini, xalqimizning ma'naviyatini beyitish uchun aslab tirishchilarni umid qilamiz. Ishonamizki, hozir yashayotgan realligimiz va tortayotgan zulmlarimiz sizlarning qalaminglar bilan tarix qilib turadi. Va avlodlarimiz bu qari kunlarimizni hech bir zaman unutmaydi. Ham bu ulug' kurashni davomlashtiradi. Tuvanda sizlarga mushu kitobdagi qiz ayollarning tarixni bilish majburiyati bor degan maqolasidan azroq o'qib bermoqchi.
Ayollar insoniyatning yarmini tashkil qiluvchisi bo'lish sifati bilan o'zlari yaratgan tarixni bilishi zarur. Ularning tarixda iz qoldirgan g'oyat zo'r tuhfalarga ko'z yumishqa bo'lmaydi. Ular tarix sahnasida nomsiz qahramonlik obrazi bilan tarix kitobining har bir bitiga singib ketgan. Ular erlarga o'xshashla tarixning yaratquchilari va guvohchilari. Shunga ularning tarixni bilish majburiyati bor. Bo'libmi bizning qiz ayollarimizga qarata taxmi shundoq. Ayollar millatning onasi, balalarning tunji tarbiyachisi. Har qanday bala tunji darsni onasidan oladi. Balalarning tunji o'rgangan narsasi toki hayotining oxirigacha mangu esidan chiqmaydigan asosiy bilimga aylanadi. Oldin olgan bilimning qanday bo'lishi balaning keyingi taqdirida muhim rol o'ynaydi. Balaning kichkidilla xalqparvar, vatanparvar, oliyjanob qo'rqmas bo'lib yetishib chiqishi umuman onaning tarbiyasidan keladi. Ana tarixini, hatto o'zining tarixini bilmasa, balani qandaqmi mundaq fazilat bilan tarbiyalasin? Hurmatli qarindoshlar, qanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Dunyoviy mashhur asar Kalila va Demina. Avtori Obul Hasan Abdulla Muqaffa. Hijriya 1130-yili, milodiya 1717-yili Qashqar Hekimbegi Imom Muhammadning tavsiyasi bo'yicha Molla Muhammad Temur bu kitobni Faris tilidan Uyg'ur tiliga tarjima qilib, bu kitobga Asari Imamiya deb qo'shimcha mavzu qo'ydi. Molla Muhammad Temurmo nihoyatda fasohatli til bilan ijodiy tarjima qilib kitobga yangi libos kiygizdi. Umuman aytganda, bu kitobdagi masal va cho'chaklar quldorlik va feodallik jamiyatlarida vujudga kelgan. Aslida buni ijod qilguvchi asosiy jihatdan quldorlik va feodallik jamiyatlaridagi ezilgan xalq ammasi. Mazmun jihatdan bu masal cho'chaklarning bosh qahramonlari ko'pincha uchar qanot va hayvonotdan iborat. Lekin ularning fikr tuyg'ulari insonning fikr tuyg'ulari. Tilimi insonning tili. Bu uchar qanot va hayvonot amaliyotda insonlarning timsollaridir. Hozirgi tilimizga o'zlashtirib nashrga tayyorlovchi Hoji Ne'matulloh Abaydulloh. Hikmat so'zlarining o'zaro bog'lanish qoidasi bo'yicha tuzilgan kitoblardan va nasihat siyoqini ifodalash usulida bitilgan risolalardan biri Kalila va Demina degan kitobdir. Bu kitobni Hindi olimlari o'ziga xos usul bilan ratlab, hikmat bilan yo'g'irib, uningga nasihat, hikmat va chaqchaqlarni qo'shib yozib chiqqan. Danalarning uning haqiqatidan lazzat tepish niyatida mutolaa qilishi va nadonlarning uning afsonasidan bahra olish maqsadida o'qish uchun, ya'ni kishilarga ta'lim berishni va ularning tabiati, maylini nazarda tutib, so'z surtini afsona tariqasida sizib chiqqan hamda vahshiy hayvonlar, charpaylar va qushlar tilida turli hikoya rivoyatlarni bayon qilib, ularning zaminga rangarang, foydali hikmat va nasihat durdullarini chashqan. Qisqasi, bu kitob sir asrar daraxtlari, kishilarning nafs ishtiholarini qo'zg'aydigan gul chechaklarning tuslari bilan bezalgan. Gulzorlarning atrofini hech qanday ko'z ko'rib boqmagan, hech qanday quloq anglab boqmagan go'zal gullarning bo'ylari bilan xushburoqqa kirgan hikmat beg'idir. Bu kitobning asli ismi Kitobi Kalila Demina edi. Bu kitobda bayon qilingan hikmat ilmi insonga hayotning qoida yusuni va qiladigan ishlarining chora tadbirlarini bildirdi. Bu hikmat ikki qism bo'ladi. Onun birincisi her bir kişiye alayda zarur bo'lgan hikmat bo'lib, u poklik axloqiy deb ataladi. Buningda kishining xuy paylidagi poklikni bayon qiladi. Ikkinchisi jamoat bilan muomala qilish ishlarida lozim bo'ladigan hikmat bo'lib, bu mu ikki xil bo'ladi. Buning biri mahalladorchilik, qo'shnidarchilikda yoki uyda uchraydigan har xil muomalalarda lozim bo'ladi. Shunga bu manzil tadbiri deb ataladi. Yana biri bo'lsa, shahar viloyatlarda va iqlim mamlakatlarda lozim bo'ladigan hikmat bo'lib, siyosat deb ataladi. Bu kitob yuqorida bayon qilingan 3 xil hikmat ilmining keyingi ikkisining ba'zi foydalarini o'z ichiga oladi. Hikoyalarning asli kitob bo'yicha Roy va Barahmanning savol-javobi tariqasida yozib chiqqan. Har bir bobdan ilgari asli hikoyadan ayrilib turadigan so'z beshi o'rnidagi bayonlarni qo'shib qo'yishni lozim topgan hamda so'zga zinat bo'lsin uchun shu joyga loyiq keladigan oyatlarni kirgizib, so'z javharlarini she'r go'harlar bilan zinnatlagan. Yazar har kimiki u bo'lsa aqlliq, asar nazmisiga she'rni yiqimliq, o'qib topqay kishi ko'ngli halovat bo'lib tan topqanidek istirohat.
Tövəndə sizlərə mushu kitobdagi bir qadar qisqa ham ma'nilik bo'lgan bir qarg'u yo'lovchining hikoyasini huzuringizga sunmoqchiman. Bir qarg'u bilan bir kishi birlikda safarga chiqibdi va qosh qarayganda bir manzilga kelib tushib, kechasi shu yerda qo'nibdi. Ular atsi adigini taxassubihi yurmagan vaqtda yo'lga chiqmoqchi bo'lib atlanibdi. Lekin qarg'u qamchisini izlab topolmabdi. Shu joyda sovuqdan to'nglab qolg'ili tas qolgan bir yilon yotgan ekan. Qarg'u uni qamchi o'xshaydi deb xiyol qilib qo'liga olibdi va silab ko'rib beqib, siliq ham yumshoq qamchi ekan deb ko'ngli shod bo'libdi. Ular atlanib birer soat yo'l yurgandan keyin subihi yurib olam ro'shan bo'libdi. Qarg'uning yilonni ko'tarib olganligini ko'rgan hamrohi qattiq cho'chib ketib, "Hey birodar, qo'lingda zaharli yilon turdi. Uni darhol tashlag'in, bo'lmasa senga zarar yetkazib qo'ydi" debdi. Qarg'u hamrohimning bu qamchiga ko'zi tushgan o'xshaydi deb gumon qilib, "Hey aziz" debdi u. "Kishining baxti bilan kishining nima kari bor? Men qamchini yuturib qo'ygandim, sehiy parvardigorim menga uningdan yaxshiroq qamchi ato qildi. Sana mutaliyang madad qilsa, yaxshi qamchidan birini tepib olarsan. Men sening afsuning bilan bu qamchini tashlab o'tadigan ahmoq emasman." "Hey birodar" debdi hamrohi kulib. "Men hamrohlik haqqini ado qilmoq uchun seni bu xatardan ogohlantirib qo'yyotaman. So'zimni anglab yilonni tashla." Qarg'uning achchiq kelib uning shundoq debdi. "Bu qamchiga sen tama qilib olding nemancha? Anglag'inki har kimga haqdan yetar nesiva. Senza mening qamchamga ko'z tikib, men tashlab etsam o'zing ilib olishni o'ylayapsan? Bu sening xam xiyoling. Menga g'oyib alamdan kelgan qamchi bu. Haqning kuch ko'rtishi bilan qo'ldan beramanmi buni? Hargiz bermayman." Hamrohi uningga qancha nasihat qilgan bo'lsa-mu, qarg'u uning so'zini anglag'ini unmabdi. Havo barbara qizishga boshlaganda yilonga salpal issiq o'tib midirlabdi. Yilon ko'zini ochib, o'zining bandga tushganligini ko'rib, qarg'uni chiqib o'ldiribdi. Bu misolni shuning uchun keltirdimki, senmi bu dunyoga ishonma va uning naqshliq yilonga o'xshaydigan suratiga aldanma. Uning postining yumshoqligini do'st tutqining bilan uning ichi halok qilg'uchi zahar bilan to'lgan qotildir. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum qarindoshlar. O'qish insoniy safa va ilmiy ruh yetildiradi. Kitob bir millatning ma'naviy qudratini o'lchaydigan muhim belgi. Kitob bilim buluqi, kitob dilning chirig'i, kitob rahnama, kitob bebaho. Insoniyat tarixi taraqqiyot sahnasida o'tirib chiqqan ijobiy va salbiy shaxslar, muqarrar va tasodifiy yuz bergan zo'r voqealar, xilma-xil ta'tir qismat va qiyin xatarlar ichida mo'jizdek saqlanib qolgan kitoblarning addi-hisobi yo'q. Bularni bir-birlab eglab bo'lish mumkinmi? Mumkin emas. Undaqda biz sizga mushu kitoblarning ichidan ba'zilarini qisqacha tunishtirib o'tamiz. Tuvan tunishtirganimiz insoniyat ideya tarixidagi tunji utopiya lohisi Aflatunning G'oyiviy davlat nomli kitobi. G'oyiviy davlat Yunonlik faylasuf Aflatunning asosiy falsafiy asari. Aflatun Afinada bir martabalik oila dunyoga kelib, o'smirlik davrida yaxshi tarbiya olgan bo'lib, zo'r adabiy ishtiyoq va iste'dodga ega edi. U 20 yoshida Sokratga shogird bo'lgan. Ana shundan e'tiboran butkul hayotini falsafa ishlariga bag'ishlagan. Milodiydan ilgariki 399-yili zavollikqa yuz tutgan Afina demokratik tuzumi Sokratga o'lim jazosi bergan. Aflatun shundan keyin sirtlarni kezib, davlatni qutqizishning unumli to'g'risini izlashga kirishgan. Milodiydan burunqi 387-yili Afina qaytib kelib, do'st birodarlarining iqtisodiy yordami bilan Afina shahrining sirtidagi Arkadem degan joyda Yevropa tarixida tunji bo'lib universal maktab Aflatun madrasasini qurgan. U toki milodiy 529-yili xristian diniga kirgan Rim podshohi Chashtin pechatlab tashlagan qadar ilgari oxir 900 yildan ortiq mavjud bo'lib turgan. Aflatun falsafa tarixida eng dastlab ko'plagan falsafiy asarlari bilan obyektiv idealizmning zo'r falsafa sistemasini barliqqa keltirgan faylasuf bo'lib, 30 xilga yaqin asar qoldirib ketgan.
Bu əsərlər söhbət şəklində yazılğan, üslubu güzel bo'lib, adabiyot tarixidagi namunlik əsərlər deb ta'riflangan. Aflatunning Afinaning demokratik tuzumi gullangan hamda xarablashgan mezgillarda yashagan. U yoshlik davridan boshlabla o'zini siyosiyga bag'ishlagan niyatiga kelib, to'g'ri falsafaning yetakchiligi bo'lgandila, ondan haq bilan nohaqni ayirib olg'ili, shundaqla polis, shahar davlatini idora qilg'ili bo'ladi deb qaragan. Afinaning realligi uni umidlantirib qo'ygan. U 3 martam Sitsiliyaga safar qilib, o'zining siyosiy qoyasini amalga oshirishni sinab ko'rgan bo'lsa-mu, mag'lubiyat bilan oxirlashgan. U o'z g'oyasi bilan reallikning chunqur ziddiyati ichida asar yozishni to'xtatishga majbur bo'lib, davlatni idora qilish ilmi ustida izlangan hamda g'oyaviy idora qilish iddiasini barpo qilgan. G'oyaviy davlat mana shunday tarixiy sharoitda yozilgan. G'oyaviy davlat yana davlatnoma, Cumhuriyet degandek nomlar bilan tarjima qilingan. Bu Aflatunning mutlaq ko'p sondagi asarlarga o'xshashla Sokratni asosiy personaj qilib suhbat, dialog shaklida yozilgan asar bo'lib, jami 10 jilddan tarkib topgan. Uning sahifasi uzun, qonunnomadan qolsa 2-chi o'rinda turadigan bo'lib, odatda u Aflatunning o'rta tipdagi asari deb qaraladi. Bu falsafa qomusi Aflatunning ilgirki o'z falsafiy iddiasini umumlashtirish va yakunlash bilan qolmay, ayni chog'dagi har qaysi fanlarni umumlashtirib beradi. Asarda falsafa, siyosat, etika, ma'arif, adabiyot, san'at qatorliq har qaysi jihatlardagi masalalar xususida izlanish elib berilgan hamda tushunish ta'limot asosida sistemalik bir g'oyaviy davlat loyihasi o'ttirib qo'yilgan. G'oyaviy davlatda mulohiza qilingani haqqoniyat masalasi. Shuningmi, keyingilar bu asarni haqqoniyat dasturi degandek qo'shimcha nom bilan atashgan. Ilgirki kamdan kam tepilgan aktiv natijalik suhbatlarga o'xshamaydigan shuki, Aflatun bu suhbatida haqqoniyat qatorliq masalalarni aktiv va sistemalik bayon qilgan. G'oyaviy davlat kitobida eng dastlab davlat haqqoniyati mulohiza qilingan. Aflatun yaxshi bir davlatda farosat, boturlik, o'zini so'rash hamda haqqoniyatdan iborat 4 turlik axloq fazilat hozirlangan bo'lishi kerak deb qaraydi. Davlatning farosati butkul elni idora qilish bilimlarini talab qiladi, faqat intayin oz sonli kishilarda mana shunday farosat bo'ladi. Davlatning boturligi uni yovdan qo'dayotgan qo'g'diqchilarga mansub. Davlatning o'zini so'rashi bir xil moslashish. İstiloq qiluvchi bilan istiloq qilmovchi birdek moslasha olgandala, bu davlat o'zini so'rash darajasiga yeta oladi. Agar bir davlatda bu 3 xil axloq fazilat bo'lsa, bu davlatda haqqoniyat bo'ladi. Haqqoniyat har xil qatlamli kishilarning o'zida hozirlagan axloqiga asosan davlat uchun eng yaxshi to'p qo'shish, ya'ni har kim o'z burchini ado qilish, ammo boshqalarning ishlariga aralasha olmaslik. Mana bu haqqoniyat prinsipi. Mubada yog'ochchi mo'zuzning Sodigar askar yoki istiloq qiluvchining ishini qilaman desa, u holda haqqoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun haqqoniyat boshqa 3 turlik axloqiy mezonning sirtida bo'lmasdan, ular bilan bir qatorda turadigan boshqa bir axloq, balki u boshqa 3 turlik axloq fazilatning ustida turadi. Ularning muvofiq axloqini umumiylik ega qiladi. Shaxsning haqqoniyati bilan davlatning haqqoniyati o'xshash degandan ko'ra, davlatning axloq fazilati shaxsdan keladi degan yaxshiroq. Odamning ruhida aql, hissiyot, umid, arzudan iborat 3 tarkibiy qism bo'lib, ulardan farosatlik kelgan aql. Bu boshlamchilik rol o'ynaydi. Hissiyot uningga biqinadi. Uningga yordamda bo'ladi. Umid, arzu eng chong tarkibiy qismni egallaydi. U ochko'z to'ymas bo'lib, aql bilan hissiyotning kontrolida bo'lishi zarur. Bu 3 tarkibiy qismning o'ziga xos rolini farqlantirish farosatdir. Shodlik bilan qayg'uni aqlga bo'ysundirib, hissiyotni tizginlash boturlik. Bu 3 tarkibiy qismga aqlni yetakchi qilib moslashtirish, o'zini so'rash, bu ishi o'z oldiga burchini ado qilishi, vazifasini qo'g'dishi, birdaklikni saqlab tirishib, ruhni o'z-o'ziga xo'ja qilishga tirishmoqi zarur. Mana bu shaxs ruhidagi haqqoniyat va sog'lomlik. Unda bo'lmaydigan har qaysi tarkibiy qismlar o'rtasida o'zaro nizolar yuz beradi-da, ruhning haqqoniyatsizligini keltirib chiqaradi. Shuning uchun shaxsiy haqqoniyat bilan davlatning haqqoniyati birdek bo'ladi. Aflatunchi bo'lganda davlatning haqqoniyatini amalga oshirish uchun birla chora bor.
u bo'lsa-mu faylasufni podshoh qilish. Chunki faylasuf farosatni haqiqiy so'yguchidir. Faylasuf farosatni haqiqiy so'yguchi, ammo har qanday ishqa qiziq sinovchilar faylasuf bo'la olmaydi. Haqiqatni qizg'in izlagan kishilar faylasuf bo'la oladi. Bu haqiqat masalasiga berib taqiladi. Aflatun dunyoni hissiy dunyo va tushunish dunyosi deb ikkiga ayiradi. Konkret shaylar alayliq go'zal melodiya yoki obrazlarni yoqtirgan kishida birla bo'ladi. Fikrli bo'ladi. Bilim bo'lmaydi. Go'zallikning o'zini taniydigan, ya'ni go'zallik tushunchasiga ega bo'lgan, go'zallik bilan konkret shaylarni farqlantira oladigan hamda ularni o'zaro aralashtirib qo'ymaydigan kishilar bilimli kishidir. Bilimning obyekti real mavjudiyat, tushunch dunyosi. Halbuki fikrning obyekti aksiya mavjudiyat bilan la mavjudiyat o'rtasidagi odisiy dunyo. Bir davlatni falsafa bilan idora qilish va chiriklashib ketmaslik uchun eng negizlik bo'lgani falsafa istidodiga ega kishining yaxshi falsafasini qabul qilib chiniqishi kerak. O'rganilgan bilim ichida eng muhimi ezgu tushunchasi. Chunki u haqqoniy bo'lgan uchunla uning roli va ahamiyati bo'ladi. Aflatun quyoshni tamsil qilib shunday izohlaydi. Quyosh zahiran dunyo bo'lgani uchun zahiran sababiyat bo'lganidek izgulik tushunch dunyosiga bar tushunchlarning mavjudiyat sababi. U eng oliy tushuncha. Aflatun yana yipni tamsil qilib, texim ilgirgan holda yuqorqi ikki dunyoni tövendikidek to'rtga ayirgan. Birinchi obraz, ikkinchi obraz suratidagi shay'i, uchinchi tushunchlar obyekti. Ruh obrazning shay'larini obraz deb mutaala qiladi. U qiyosni chiqish qilib xulosa chiqarib o'tadi. To'rtinchi tushuncha. Ruh qiyosni chiqish qilib birinchi prinsipni o'ttirib chiqaradi. U obrazga emas, tushunchaga tayinib sistemni tadqiq qiladi. Oldingi ikki tarkibiy qismi ko'rgili bo'ladigan zohiran dunyo, keyingi ikki tarkibiy qismi belgili bo'ladigan dunyo. Shuningga masalda ruhning holati 4 bosqichga bo'linadi. Bular tasavvur yoki qiyos, e'tiqod, aql, idrak. Aflatun o'nkirni tamsil qilib, bilimning 4 bosqichi keyingi o'rganishning taraqqiyot jarayoni emas, balki ruhning burilishi deb ko'rsatdi. Chunki ruhning o'zi bir xil bilish iqtidoriga ega, ta'lim tarbiya bu xil iqtidorni o'rgatib, to'g'ri yo'nalishga yetaklaydi. Uni zulmatdan yo'riqqa, hodisiy dunyodan haqiqiy chin dunyoga o'zlantiradi. Shunga ta'lim tarbiyami g'oyaviy davlatning muhim mazmunlaridan biri. Aflatun bir yurish g'oyaviy ta'lim tarbiya darslik tuzgan. Tantarbiya va muzikadan iborat bu ikki darsdan boshqalarida hisob, bo'shliq geometriyasi, astrometriya, astronomiya, ahangdoshlik ilmi qatorliq 5 xil darsni o'rganish so'rar. Mushtarak asosan ruh zohiran dunyodan barabara falsafaga buriladi. Uningdan maqsad davlatning hukmron ixtisos egillarini yetishtirib, ularning ruhini burishiga yordam berishdan iborat. Aflatun tushunch ta'limoti bilan davlatning tushunchisi, ya'ni g'oyaviy davlatning mavjudligini isbotlab qolmay, real mavjudlikdagi 4 xil siyosiy tuzumni kuzatgan. Bu 4 xil tuzum shansharaf tuzumi, oligarxiya tuzumi, demokratiya tuzumi va podshohlik tuzumidan iborat. G'oyaviy davlatda donishmandlar tuzumi ostida kishilarga eng yaqini shansharaf tuzumidir. Uning aloyiligi boshqalarni besib tushish, nom-obro'yini saqlab turish, Sparta tuzumiga mos keladi. Shaxsiy mol-mulk vayron bo'lganlikdan shansharaf tuzumi mulk salohiyat asosida oligarx tuzumini barliqqa keltirib, oz sondagi boylarla hukmronlik huquqiga erishadi. Bu tuzum boyliqqa ziyoda e'tibor bilan qaraganlikdan hukmdorlarning iqtidorsizligini keltirib chiqaradi. Buning bilan hukmronlik qilinguvchi nomrod xalq inqilob qo'zg'aydi. Demokratik tuzum o'rnatiladi. Demokratik tuzumning eng chong alohidaligi erkinlik. Halbuki chekdan oshgan erkinlik uning o'z asosini buzg'unchilikka uchratadi. Mustabid hukmronlar ziyoda erkinlashib ketgan hukumatsizlik holatiga xotim beradi. Buning bilan podshohlik tuzumi kelib chiqadi. G'oyaviy donishmandlik tuzumidan podshohlik tuzumiga borganicha tuvallab boradi. Aflatun g'oyaviy davlatda qonun hech narsaga asqatmaydi deb qaragan. Hamda odam siyosatni tashabbus qilib, faylasufning davlatni idora qilishini arzulagan. U umrining oxirgi yillari yozgan qonun nomida donishmandlar tuzumi g'oyasining barpo bo'lishiga ergashib, odam siyosatini tashabbus qilish maydonini o'zgartgan.
Qonunning nufuzi hukmdorlarning nufuzidan ustun bo'lgandala, ondan davlatni idora qilish normal bir izg'i tushidi deb qaragan. Darvaqa g'oya bilan reallik o'rtasida o'tkir ziddiyatlar mavjud bo'lib tursimi, biz qanday qilib kishilarning g'oyaga bo'lgan e'tiqodini yo'qotib qo'ymay, haqqoniyatni chin dilidan izlashiga turtki bo'la olamiz? Aflatun ruh o'lmaydi va ruh metempsixoz ta'limot orqali bu qiyin masalani hal qiladi. U axloqiy fazilatga belgan eng chong in'om ruhning o'lmasligidir deb bilgan. Ruhning o'lmasligi aqliy ruhning o'lmasligiga qaratilgan. Chunki 3 tarkibiy qismda aql, idroklar uning tub mohiyatiga vakillik qila oladi. Bundaq ruhda ichki qabohat mavjud emas. Alayliq nahaqchiliklar kasallikka o'xshash vayron bo'lsa-mu, uningga razillik yo'qmaydi. U mangu mavjudlikdan qolmaydi. Haqqoniy bir odam bu dunyoga turilishdan burun bo'lsin yoki o'lgandan keyin bo'lsin, ilohning iltifotiga noil bo'ladi. U qatma-qat baxtsizliklarga duchor bo'lsa, uni ilohmi nazardan saqlash qilmaydi. Haqqoniyatsiz kishi dastlab ba'zi bir foydaga erishishi mumkin, biroq eng oxir yanala Xudoning jazosidan qochib qutulolmaydi. G'oyaviy davlat nomli bu kitob falsafa tarixi, hatto butkul insoniyat tarixiga nihoyat chuqur ta'sir ko'rsatgan. Aflatunning nomini bildiganligi kishi uning bu kitobini biladi. Aflatunning G'oyaviy davlat nomli kitobi uning burunqi idealizmlik falsafiy ideyasiga nisbatan eng mukammal, sistemlik bayoni bo'lib qolmasdan, balki insoniyat tarixida tunji qatim mukammal, sistemlik holda g'oyaviy davlat doirasini o'ttirib qo'ygan. Keyingi har xil ijtimoiy, siyosiy g'oyalar uchun ko'tarib chiqqan utopiyaning boshlanishi bo'lib hisoblanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga Uyg'ur tarjima markazi tarafidan tarjima qilingan Shams Navid Osmoniyning bizmi musulmonmi nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. O'zlashtirib tarjima qiluvchi Kamiljon Kashg'ari. Pokistonlik mashhur yozuvchi Shams Navid Osmoniyning qo'lingizdagi bu kitobni bitib chiqish uchun saq 10 yil ajr singdirib 1960-yildan 1970-yilga qadar yozib chiqqan maqolalarining bizmi musulmonmi degan nom bilan 3 qism kitob shaklida to'plangan. Sahabi kiramlardan iborat islom osmonidagi ulug'vor cho'lponlarning mislsiz amaliy faoliyatlaridan mubakirak ichki ruhiyat dunyosini, tafakkur andizini, din va dunyo qarashlarini temalashtirib, obrazliq tasvirlab berishga qattiq ahamiyat bergan. Sahabi kiramlarning voqealiklar bilan munosabatlik ayni chog'dagi o'y xiyolini islomning tub ruhiga uyg'un shaklda imkon yor bergan yerigacha tadqiq qilib, jonliq bayon qilish uchun alohida qimmatli amgaklarni singdirgan. Ularning tarixini an'anaviy shaklda tarixiy voqea sifatida bayon qilib, puchak hujjatlar dövsiga aylantirib qo'ymasdan, balki o'zgacha yangi badiiy uslub bilan tarixni yakunlab, intayin go'zal, obrazli shaklda pishiqlab ishlab chiqqan. Hamda navbatdagi ahvolimizga solishtirib, bizmi musulmonmi degan ochiq savolga javob topishning xaritasini sizib bergan. Mana bu nuqtadan qo'lingizdagi bu kitob yakunlangan va pishiqlab ishlangan amaliy tarixning bir adabiy ulgusi bo'lish bilan birga kelgusi uchun chizilgan nihoyat qimmatli ideviy chertyoj bo'lib, kang Uyg'ur adabiyotchilariga nisbatan islom adabiyotining poyonsiz tema xazinasini, yangi davrdagi yangi uslub davrlarini va quluplangan qalblar bilan pardalangan konservativ nazarlarni dadil ichib beradigan ochqich bo'lib qolsa ajab emas. Shuni alohida eskartib o'tish kerakki, bu bir adabiy asar bo'lg'achqa, uningdagi hadislarning hech biri boshqa kitoblardagiga o'xshash so'zma-so'z tarjimasi bo'yicha o'z beti naql qilinmagan.
balki o'zgacha yangi uslub bilan mazmun tarjimasi ishlatilgan. Tarixiy voqealiklar turilib, yangi uslubda yig'inchoqlab bayon qilingan. Shunga keng o'qirmanlarning kitobdagi hadislarni mazmun tarjimasi bo'lish salohiyatidan oshirib, boshqacha salohiyatda tushunib olmasligini iltimos qilamiz. O'rdochi nasriy til bilan ajoyib ta'sirli yozib chiqilgan bu adabiy asarni Uyg'urchaga o'zlashtirib tarjima qilish uchun qaliblashgan an'anaviy tarjima uslubini tashlab, ozod tarjima usuli qo'llanildi. Bizmi musulmonmi? Men bu savolni tarixiy maqolalarim uchun mavzu qilib tanlashdan ilgari u faqat menmi musulmonmi degandanla iborat ichki pig'onim edi. Chunki sahobiy kiramlarning hayotiga oid materiallarni ko'rib, ularning asl fazilatlari aynigida o'z aksini ko'rishga intilgan har qanday chaqda bu savol go'yo nadomatlik pig'onimning cho'qoniga aylanib, qalb ruhimni zilzilaga solishga boshlaydi. Keyingi chaqda balkim jamiyatdagi yana boshqa nurg'un hadisangal musulmon qarindoshlarimmi bu tarixiy voqealarni o'qiganida mendan bakadek azobli pig'onlarni chekishi, ularning qalbidanmi hasrat nadomatning tavbikor cho'qonlari texmi shiddat bilan ko'tarilib chiqishi mumkin deganlarni o'ylab qoldim. Shunga bu pig'onliq nalamni o'zim bilan cheklab qo'ymasdan boshqa nurg'un hadisangal musulmon qarindoshlarim bilan o'rtoqlashqim keldi. Shunda qilib oxiri menmi musulmonmi degan savolning o'rnini bizmi musulmonmi degan mavzu egiladi. Allohga cheksiz shukrlar bo'lsinki, ardin bir qancha yil o'tmayla o'qirmanlarim menga maqolalarimdan naqadar cho'nqur ta'sirlanganligini bildirishdi. Sahobiy kiramlar hayotining muqaddas aynaklarida o'z aksini selishtirib ko'rgan az bo'lmagan kitobxonlarning nadomat ichida qimmatli ko'z yoshlarini oqizib nola qilganligini, ularning qalbidanmi bizmi musulmonmi degan alamli cho'qonlarning ixtiyorsiz ko'tarilib ketganligini menga ma'lum qildi. Amdilikda o'qirmanlarimning ko'zlaridan taramlab oqqan ashu bebaho durdanlarning qimmati haqida zodi nima deyishimni bilolmay qolyotaman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shu vaqtda to'xtalib, shahidning qanidan qolsalar Alloh taolo uchun eng suyimli narsa dal ko'z yoshi ekanligini aytgan. Aslida men nausta qalamkashlikim bilan qari ko'langulik gunohkorona amallarim sahobalarning muqaddas nuroniy hayotiga yepilgan parda bo'lib qolmasa bo'ladi deb nihoyat qo'rqqan edim. Ammo Allohga hisobsiz hamdlar bo'lsinki, amdilikda qalb, ko'z sahobiy kiramlarning voqealigi bilan o'qirmanlarimning ta'sirli ko'z yoshlarini oxiratlikim uchun baxtiyorlikning vositasiga aylantirib bergan bo'lsa kerak. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, taxmin ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmaysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkos shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi 40 hadisning sharhi. Islomning asoslari va ahkam prinsiplari to'g'risida. Avtori Imom Navaviy. Tarjima va sharhi ishliguvchi Abduraqib Abdulg'ani. Avtorining asli ismi Yahya ibn Sharaf, odatda Navaviy degan nom bilan mashhurdir. Imom Navaviy hadis ilmlari peshvosi va fiqh ilmda Shafiiy mazhabining ko'z qarashlarini bekitishdagi ikki nufuzli olimning biridir. Bu zot milodiya 1233-yili Suriyaning Horran o'lkasidagi Nava yezisida tug'ilgan. 10 yoshida Qur'on yodlashga boshlagan va yurtidagi ba'zi ahli ilmlardan fiqh ilmda ta'lim olishga boshlagan. Imom Navaviy ilm tahsil qilishda ajoyib ijtihod ko'rsatgan bo'lib, har kuni o'shki shayxda 12 qatim dars o'qigan. 1262-yildan boshlab kitob yozishga boshlagan. Imom Navaviy 30 yoshlarda asr yozishga boshlab, ta 45 yoshida vafot bo'lguncha jami 15 yil ichida 50 ga yaqin asar yozgan bo'lib, uning muhim asarlaridan Riyodus Solihin, Yaxshilar bog'chisi, ustozimiz Muhammad Salihning tayyorlashida 2005-yili Uyg'ur tilida nashr qilingan. Imom Navaviy milodiya 1277-yili yurti Navoda kasal sababi bilan vafot bo'lgan. U bir umr to'y qilmay o'tgan. Muhammad ibn Ahmad ibn Umar Imom Navaviyga mundaq marsiya yozgan. Xaloyiq hazidar motamda sana ölümün ümidni yo'qotdi tamam, sig'indiq biz seni sig'indi yana, namazing uyg'otgan sahar va oqshom. Dinimiz chiriqi eding'u mana, qalamda yetuksan amalda qaram, g'urbatda yashading g'iriblar ara, Navaviydek bo'lsa deyishar avam. Yashading mardana hasratda dunyo,
xizmating dunyoda jannatda aram. alloh taolo imom nabaviyning oxiratdagi martabasini yuqori qilg'ay. Hadis sharif allohning oxirgi payg'ambari muhammad sallallohu alayhi vasallamning 23 yillik payg'ambarlik hayotining amaliy xotirasi bo'lib, u islom dasturi bo'lgan Qur'on Karimning tunji tafsiri hisoblanadi. Uningda islom dinini o'ziga eng mukammal ravishda o'zlashtirgan insonning hayoti xotirlangan. Hadis ilmlarida yetishgan katta olim Ibn Salah bir ilm majlisida islom dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan hadislar degan nomda islom dinidagi umumiy qimmatlarni o'z ichiga olgan 26 hadisni tanlab bayon qilgan. Keyincha hadis ilmlarida yetishgan olim va faqih Imom Navaviy yana 16 hadisni tanlab, uniga qo'shib jami hadis sonini 42 ga yetkazgan. Biroq bu kitob 40 hadis deb atalib mashhur bo'lgan. Ushbu kitobdagi har bir hadis islom dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan bo'lib, bir musulmonning kishilik qimmati va axloqini ko'p taraflama yo'ritgan. Bir musulmonning o'zining yaratquchisi va o'zidan boshqa barliq yaralg'uvchilar bilan bo'lgan munosabati, tabiat, shariat va insoniyat bilan bo'lgan munosabati ochiqlashtirilgan. Inson ruhiyat, jismoniyat, e'tiqod, aql va nafs qatorliq birliklar asosida operatsiya qilingan. Shundaqla ularning har biridagi islomning o'lchami bayon qilinib, o'lgulik bir musulmonning obrazi tiklangan. Qisqasi, ushbu kitobdagi 42 hadis islom dinidagi 42 cho'ng prinsip bo'lib, musulmon kishining barliq ish harakatlariga umumiy ko'rsatmani yuritib beradi. Islom shariatining ruhini va 5 maqsad nazariyasini markaz qilgan asosda har bir musulmonning turmushidagi tafsilotlargacha kengayib, qanday qilganda komil musulmon bo'lg'il bo'ladi degan savolga javob beradi. Shunga ushbu kitob yozilgandan tortib ta hozirgacha olimlar darslik qilib o'rgatadigan, taliblar qat'iqni yodlaydigan, avam xalq suyib o'qiydigan qo'llanma kitob bo'lib kelgan. Asrlardan buyon dunyo musulmonlarining kishilik hayotida va aqliy qurilmasida muayyan bo'lon shakllantirib, fikr qilish qurilmasiga cho'nqur o'zlashma ta'sir ko'rsatgan. Bundaqcha aytganda, vaizlarning vazlaridan, olimlarning qalamidan, taliblarning hifizidan olqib, musulmonlarning emida o'rtaq zamin shakllantirgan. Shuningmi, hozirgacha ushbu kitobni cho'rida bezilgan sharh, hashiyalar 150 dan oshadi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2017 aprelda Taklamakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Baxt Saodatning 40 retsepti nomli kitobni tunishtirmoqchimiz. Ustoz Muhammad Yusuf 1968-yili 10 fevral kuni Xotan viloyatining Keriya noyisida ilm ma'rifatli oilada dunyoga kelgan. U hukumat maktabiga kichik yoshida o'qishga kirish bilan bir vaqtda mahalladagi yoshirin diniy madrasada oqshomlar Qur'on Karim yodlashga boshlagan. 1986-yili Misrning Qoira shahriga o'qishga borgan va 2 oylik arab tili kursidan keyin Azhar institutining 1-sinfiga imtihon berib, a'lo natija bilan o'tgan. 4 yillik institutni musobaqa orqali 3 yilda tugatib, 1989-yilning oxirida Azhar universitetining shariat va qonun fakultetiga o'qishga tushgan. 1993-yili universitetni bitirgandan keyin Turkiyada 1 yil arab tili va Qur'on Karim o'qitishdan muallim bo'lgan. 1995-yili fevral oyida u Qozog'istonning Almuta viloyatiga qarashli Isik shahriga kelib, u joydagi Qozoq-Turk institutida arab tilidan muallim bo'lib ishlashga boshladi. Bu jarayonda u bir tarafdan Qozog'istonning Cumhuriyetlik gazetlaridan Uyg'ur ovozi va Yangi hayot gazetlarida diniy va ijtimoiy maqolalarni e'lon qilib tursa, yana bir tarafdan islomdagi oila tuzumi, namoz o'qish qoidasi, islom aqidalari, zakot kitobi, ro'za va uning ahkomlari qatorli kitoblarni yozib chiqib nashr qildirdi. Qozog'istondagi Uyg'ur jamoatchiligi uning maqolalarini va kitoblarini qiziqib o'qiydigan bo'lib qoldi. Hatto ba'zi kitoblarni qozoq qarindoshlar qozoqchaga tarjima qilib, Shafaqat Nur degan oylik qozoqcha jurnalda yillarcha e'lon qilgan edi. Muhammad Yusuf 2001-yilgacha Qozog'istonda ana shunday bir tarafdan o'qitish va yozish, yana bir tarafdan xalqqa dinni to'g'ri yo'lga yetkazish bilan shug'ullandi. 2002-yildan beri Saudiya Arabiston radiosi Turkiston bo'limining mudiri bo'lib ishlab kelmoqda. Muhammad Yusuf tinimsiz izlanish va tirishish natijasida hozirga qadar 30 parchaga yaqin diniy asar yozib nashr qildirdi. U yana 10 tomliq tafsir yozgan bo'lib, yaqinda nashrdan chiqish kutilmoqda. Muallif kitobning muqaddimasida mundaq deydi: Eng go'zal maqtashlar va eng isl madiyalar olamlarning yaratquchisi va yegona Rabbi bo'lgan Alloh taologa xosdir. Alloh taoloni chin qalbimdan madiyalayman.
Onunğa hamd sana aytaman va shukr qilaman. Haq dinni bizlarga yetkazgan suyumli payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhisalomga durud, duo va salom yo'llayman. Uning oila davobatlariga, sahobalariga va ta qiyomatgacha uning yo'lida mangdigan musulmon qarindoshlariga baxt saodat tilayman. Zamonning taraqqiy qilishiga ergishib, moddiy hayot ma'naviy hayotga ustun qilinayotgan. Dunyolik oxiratlikning oldiga qo'yilayotgan. Iymon ojizlashgan, axloq fazilatlar suslashgan. Yangi krizislar o'tirg'a chiqayotgan bir davrda yashayapmiz. Zamonimizdagi insonlar dunyolikdan tilganlarga va moddiy boylikqa erishgandan keyin ma'naviy jihatdan namratlikqa va qashshoqlikqa giriftor bo'lib, huzur alovatsiz, baxt saodatsiz, buruqtur hayotda yashashga majbur bo'lmoqda. Nurg'un kishilar bu xil baxtsizliklardan qutulib, huzur alovatlik bir hayotni orzu qilsa-mu, uni hosil qilishning yo'llarida tang'irqab qolmoqda. Hatto ba'zilar baxt saodatlik, huzur alovatlik hayotga erishishni intayin qiyin, hatto mumkin emas deb o'ylab qolganlikdan umidsizlikka giriftor bo'lmoqda. Aslida o'zimizni va boshqalarni xushal qilish, baxt saodat ichida hayot kechirish hargiz qiyin ish emas. Hamda baxt saodat degan sirtdan import qilinadigan narsa emas, balki u o'zimizda bor va o'zimizdan chiqaradigan narsadir. Afsuski, baxt saodatni hosil qilishning choralari nihoyat o'ng'ay. Bakmi oddiy tursa-mu, nurg'un kishilar buningdan g'aflat qilganlikdan uningdan mahrum qoladi va bu qisqa hayotlikda ham o'zining ham boshqalarning hayotini jahannamga aylantiradi. Doimiy xushallik va baxt saodat ichida yashash har kimning qo'lidan keladigan ish bo'lib, bu ozroq tirishchilik ko'rsatib, o'zimizdagi javharlarni qazish orqali amalga oshadi. Fikr bir qancha 10 yildan beri bu mavzuda jiddiy izlandim. O'tmishlardagi va hozirgi olimlarning bu mavzuda yozgan asarlarini qatirqinib o'qib o'rgandim. Bo'libmi Hujjatul Islom Abu Hamid G'azali, Shayxul Islom Ibn Taymiya, Allama Ibn Qayyim Javzi, Allama Muhammad G'azali, hozirgi ulamolardan doktor Aiz Al-Qarni, doktor Muhammad Arifi, Allama Salman Avda qatorliq ulamolarning asarlarining ma'naviyatga munosabatli boblarini nuqtali holda qayta o'qib chiqdim va ko'p foydalandim. Bu jarayonda qo'lga keltirgan hasilatlarimni musulmon Uyg'ur xalqiga yetkazib, ular bilan birga foydalanish qaroriga keldim. Shuning bilan astoydil izlanish va qadr qilib to'plash natijasida bu asarni yozib chiqib xalqimga sundim. Bu asarni baxt saodatning 40 retsepti deb atadim. Bu asarda yuqorida ism shariflari tilga olingan ulamolarning va ba'zi tajriba egilarining so'zlaridan olingan naqllar ko'proq o'rin oldi. Biz bu asarni nurg'unlagan kamchiliklardan va ba'zi xatoliklardan xoli degili bo'lmaydi. Shunga hurmatli o'qirmanlarimizning samimiy tuzatish berishini umid qilaman. Janobi Alloh taolodan bu oddiy amgikimni foydali ilmlar qatoridan qabul qilishini tuvanchilik bilan so'rayman. Muhammad Yusuf. Baxt saodat degan nima? Baxt saodat degan nima degan savol falsafadagi eng qadimiy klassik savollardan biri bo'lib, hozirgacha buningga qanoatli javob topilmagan. Faylosoflar dastlabda yashashning g'oyasi faqat baxt saodatga erishishdir deb qaragan. Ondan ular shu baxt saodatga erishishning yo'llari ustida ixtiloflashgan. Aflatondan ilgirki yunonlik faylosoflar baxt saodat degan o'tirhallik va tansaqliqqa bo'lib, uni hosil qilishning yo'li tarki dunyolikdir deb qaragan. 14-asrda o'tgan faylosoflar baxt saodat degan erishgili bo'lmaydigan bir armon bo'lib, uning haqiqati yo'qdir deb qaragan. 18-asrda o'tgan faylosoflardan Immanuel Kant inson o'zining mas'uliyatini erkin, ozoda ado qila olsa, shu chog'da u baxt saodatni his qila oladi deb qaragan. Tolstoy biz ko'pincha vaqtlarda baxt saodat yanimizda tursa-mu, xuddi ko'zimizda turgan ko'z aynakni izlagandek uni izlab yuramiz degan ekan. Ulamolar baxt saodatni tuvandagidek ta'riflaydi. Baxt saodat inson o'zi yaxshi ko'radigan ishdan yoki birov uchun kishilarning qilib qo'ygan ishidan hosil bo'ladigan xushallik tuyg'usidir. Baxt saodat ko'ngilni xushal qiladigan, dilni aram topqizadigan, yurakni yashartiradigan narsadir. Baxt saodat hammaga rozi bo'lishdir. U iymon bilan to'lgan qalbdan etilib chiqadi. Baxt saodat huzur halovat his qilish va ko'ngil ozodlikdir. Xulos qilganda baxt saodatni birla tarafga qisqartib qo'yg'ili bo'lmaydi. Chunki hamma odamning baxt saodat his qilish yo'li o'xshash bo'lmaydi. Ba'zilar baxt saodatni boylikdan izlaydi. Ba'zilar uni mansab, mavqedan izlaydi. Yana ba'zilar farzandlardan izlaydi. Lekin haqiqiy baxt saodat tuyg'usi hech o'zgarmaydi. U bo'lsa-mu insonning ichki dunyosini voyaga yetgan rozimanlik, xushallik va mamnuniyat bilan qoplagan his tuyg'udir. Psixologlarning va ulamolarning aytishicha, xushallik deganni sirtdan import qilg'ili bo'lmaydi. U faqat kishining ichidan keladi. Undaqda xushallikni mol dunyodan, huquq mansabdan izlayotgan insonlarni qumliqdan suv izlayotgan kishilar deyishga bo'ladi. Xushallik izlash kerak narsa, ammo uni o'zimizdan chiqaramiz. Chunki dil xo'shligi va dil aromi ne'matlarning eng kattasidir. Dil xo'shligi zehningizni turaqlashtirib, ijodiyatlaringizni ravonlashtiradi. Ba'zilar
xushalanish o'rganishga arziydigan bir turlik san'atdir deyishidi. Xushallikqa erishishni bilgan kishi baxtli turmushni qo'lga keltirgan kishidir. Baxt saodat degan ma'naviyatga taalluq uqum bo'lib, uni ko'z bilan ko'rgili, tarozi bilan o'lchagili bo'lmaydi. Uni boyliqlardan yoki o'rda xazinalardan topqili bo'lmaydi. Uni pulga sotib olganda taxami bo'lmaydi. Baxt saodat shundaq narsaki, inson uni turmushning hamma taraflarida his qilib, tangdoshsiz lazzatga to'ladi. U dilning aromi, vijdonning rohati, ko'ngilning shodligidir. Uninga erishgan kishi qalbning eng cho'nqur qatlamlarida voyaga yetgan ozodlik va huzurni his qiladi. Baxt saodatga erishish hamma odamning birdek orzusi bo'lib, mayli sodda fikrlik odatli kishilar bo'lsin yoki mutafakkur olim bo'lsin, hamma baxt saodatga erishishni xohlaydi. Shohlar o'zlarining hashamatli o'rdalarida baxt saodat yo'qligidan ursa, gadoylar o'zlarining g'arboniy kulbullarida baxt saodat izlab cho't so'qidi va eng shirin tushlarni ko'rdi. Biroq u urib bu cho't so'qib izlayotgan baxt saodat degan nima? Zodi u qayerda? Uning qanday erishgili bo'ladi? Bu kitob sizning bu savolingizga javob berishga tirishadi. Hurmatli qarindoshlar, bugun kitob tanishtirishimiz mush yerda oxirlashdi. Anglab berganingizga rahmat. Agar yangidan tanishtirilishni xohlagan kitoblaringiz bo'lsa, inkos orqali bizga bildirishni unutmag'aysiz. Va kunimizda chiqayotgan yangi kitoblardan va chiqmoqchi bo'lgan kitoblardan vaqtida xabardor bo'lib, uning qisqa mazmunidan xabardor bo'lishni xohlasangiz, kanalimizga a'zo bo'lib, boshqalar bilan hambaharlashni unutmag'aysiz. Rahmat. Taqlimakan kitobxonasi. Abdori Xolid Husayn, Amerika. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Parlab turgan ming quyosh. Abdori Xolid Husayn, Amerika. İngilizcedan tarjima qiluvchi Nurinsa Qurban. Xolid Husayn 1965-yili Kabulda tug'ilgan. Keyin dadasi bilan Amerikaga ko'chib berib, San Jose shahrida o'ltiraqlashgan. U Kaliforniya universiteti Santiago tibbiy institutini bitkizgan. Hozir Kaliforniya shtatida xizmat qilyotidi. U Layla qo'g'ilg'uchi bola nomli romani bilan shuhrat qozongan. Uning 2007-yili mayda nashr qilingan ikkinchi romani Parlab turgan ming quyosh 25 davlatda xilma-xil tillarga tarjima qilingan. U bu ikki asar bilan nurg'un sharaflarga erishgan. 2008-yildagi dunyo bo'yicha ta'siri eng zo'r 100 kishi tizimiga kirgizilgan. Abdur Parlab turgan ming quyosh nomli asarida Afg'oniston ayollarining yarim asrdan ko'proq vaqt ichida uchragan xilma-xil kulfatlarni ta'sirli namoyon qilib bergan. Asardagi bosh personaj Maryam Afg'onistondagi Chad Namrat rayonida cho'ng bo'lgan. U maktabda o'qishni to'liq orzu qiladi. Biroq apsi uning maktabda o'qishga qo'shilmaydi. Maryam 15 yoshga kirganda apsining o'zini o'ldirib olishi sababli o'smirlik davri bilan xo'shlashib, Kabuldagi Mozduz Rashidning amriga o'tadi va zo'ravonlik bilan to'lgan oila turmushini boshlaydi. 18 yildan keyin Afg'onistonda urush malmonchilik bo'layotganda asardagi yana bir personaj o'smir Layla ota-onasi va o'zi yaxshi ko'radigan yetidan ayrilib qilib, Rashidga yotliq bo'lishga majbur bo'ladi. Dastlabda ikki ayol bir-biriga raqiblarcha o'chlik qilishadi. Keyin bolalarni tarbiyalash jarayonida asta-asta bir-biri bilan inoq o'tib, Rashidning xo'rlashlariga birlikda taqobil turdi. Xo'rliq ishida o'tayotgan bu ikki ayol o'zlarining azobli turmushining tezroq oxirlashishini kecha-kunduz orzu qildi. Maryam bilan Layla o'xshamagan davrlarning ejinishlik aslamalar ichida urush malmonchiligi, oila qiyinchiligi va zo'ravonlikning dardini yetkazib tartdi. Tuvanda sizlarga mushu kitobning 33-bobidan asardagi bosh personaj Maryamning Laylaning bolasi Aziza bilan bo'lgan bo'lagini huzuringizga sunmoqchiman. Savarchilik bilan oxirgacha anglab, astiga fikringizni o'rtoqlashinglarni umid qilaman. Rahmat. Astinqi qavatdagi mehmonxona uyini faqat derazadan tushgan oy nurli g'uvo yoritib turadi. Uy ichida qayoqlardandir uchib yurgan bir chivinning g'o'ngildigan ovozi anglanib turadi. Qorong'uda bo'longa qo'yilgan mash uning mo'rig'i tutashgan kanidan boshqa hech narsani ko'rgil bo'lmaydi. Oshxonaga qarab mang'an Maryam bir narsaga putlashdi. Uning putining ostida bir narsa so'zilib yotadi. Uning ko'zlari qorong'ulikqa moslashgandan keyin yerga solingan ko'rpining ustida yotgan Layla bilan uning bo'g'ini ko'rdi. Layla yanchi yetib xo'rak tartib uxlayotdi. Bu vaqtning ko'zlari ochiq edi. Maryam ustaldagi kerosin chirog'ini yondirib, bu vaqtning yoniga keldi. U kerosin chirog' yo'rqida tunji qatim bu vaqtning bir tutam qor chechiga, quyuq kirpiklariga, sus qo'ng'ir rang ko'zlariga, anardek qizil mag'ziga va glasdek lavlariga tafsili qarab chiqdi. Dumyotgan bu vaqtmi beshini yanchi qilib Maryamga hayron bo'lgan holda qaramoqda edi.
Maryam o'zining chiroyining buvoqni qo'rqitib o'tishidan ansirgan bo'lsa-mu, buvoqning uningga qarab viliqqida kulishi uning ko'nglini xotirjam qildi. "Shh", dedi Maryam shivirlab. "Apangning bir qo'lqa gas bo'lsa-mu, bundoq qilsang uni uyg'otib etsan." Buvoq tugilgan mushtumini ko'tarib, yana tushirib, oxir og'ziga soldi. Uning og'zining atrofidagi ko'piklar javg'aydan iqishqa boshladi. "Qara o'zingga, nima degan bechora? Bu issiqda o'g'il balaning kiyimini kiyib, mahkam chumkinibsan. Shuni uxlayolmabsan-da." Maryam buvoqning ustidagi adyolni ilvatdi. Uning ostidagi yana bir adyolni ko'rib, cho'chib og'zini chikildatdi-da, uni ilvatdi. Buvoq yeniklab qolgandek bo'lib, Maryamga qarab viliqqida kulib, qo'llarini bir-biriga urishqa boshladi. "Endi yengillab qoldingmi?" Maryam o'rnidan turishga tamshilayotganda, buvoq kichikina qo'llari bilan uning chimchiloq qo'lini mahkam tutib oldi. Buvoqning sho'lgayda o'l bo'lib ketgan qo'llari Maryamga yumshoq va issiq bilindi. "Gir", dedi buvoq tilini kalpukini orqadan ittirib. "Bo'ldi, endi qo'lini qo'yib atgin." Buvoq Maryamning qo'lini tutquncha uning putlariga tepishga boshladi. Maryam barmog'ini tortib oldi. Buvoq tepchaklab har xil ovozlarni chiqarishga boshladi. U tugilgan kichikina mushtumini yana og'ziga soldi. "Sen nimaga shuncha xush bo'lib ketding, ha? Nimaga kulyapsan? Sen apang degandek uncha aqlli emaskansan. Sen dadangga o'xshash zolim, apangga o'xshash ahmoq bola bo'lg'ideksan. Agar bilgan bo'lsang, menga qarab kulmas eding. Endi bo'ldi qil, uxla, bo'ldi kulma." Maryam o'rnidan turib bir necha qadam elishiga buvoq ingrashga boshladi. Maryam buvoqning yig'laydigandek qilganligini anglab orqasiga boraldi. "Yana nima bo'ldi? Sana nima beray?" Buvoq tishsiz og'zini yo'g'on ochib, yana kulishga boshladi. Maryam buvoqni pabilab, barmog'ini buvoqqa tangladi. Buvoq uning barmog'ini mahkam tutib olib, putlarini ko'tarib tepchaklashga boshladi. Maryam buvoq uyquga ketguncha o'rnidan midirlamay o'ltirdi. Sirtda turg'aylarning bas-bas sayragan ovozi anglab turardi. Maryam beshini ko'tarib derazadan qorong'ulikqa tikildi. Qanot qaqib uchayotgan turg'aylarning qondidan chiqqan ko'k nur Maryamning ko'ziga chiliqatdi. Garchi uning geli ussizlikdan qurib, putlari uyushib, og'rib ketgan bo'lsa-mu, o'zining barmog'ini mahkam tutib, xotirjam pushildab uxlayotgan buvoqqa uzoq qarab o'ltirdi. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmaysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga ingliz shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga Hujjatul Islom deb nom olgan Abu Hamid al-G'azalining olimlarning alohida diqqatini tortgan aqida, fiqh, axloq, vaz-nasihat va sulukni o'z ichiga olgan mashhur yirik asari Ihyo Ulumuddin, ya'ni din ilmlarini yashartish nomli mashhur asarni turishtirmoqchimiz. Abu Hamid al-G'azali Hijriyat 450-yildan 505-yilgacha, milodiya 1058-yildan 1111-yilgacha yashagan. Avtor bu kitobini Hijriyat 488-yildan 499-yilgacha, milodiya 1096-yildan 1106-yilgacha bo'lgan araliqda yozib tamomlagan. Bu asar 4 bo'lakka, har bir bo'lagi 10 bobga bo'lingan bo'lib, birinchi bo'lagida ibodatlar, ikkinchi bo'lagida odatlar, uchinchi va to'rtinchi bo'lagida, ya'ni kitobning oxirgi yarmida suluk va axloqdagi insonni halokatga tashlaydigan qilmishlar va halokatdan qutqizadigan amallar haqida so'zlangan. Ibodatlarning sirlari, uningdagi ruhiyat, din ko'rsatmalarini hayotga tatbiqlash va nafsini poklash qatorliqlarni o'z ichiga olganligi jihatdan islomni har tarafdan tunish uchun bu kitob muhim bo'lganidek, islom ilmlarini yashartish va ilmning sha'nini ko'tarish uchun bebaho asardir. Imom G'azali shaytonning kishilarni tizginlab, ozdirib ketayotganligini, dinning ulamolar nazarida hukumatning fatvosiga, to'g'ri talashish va o'zang so'qishtirishga aylanib qolayotganligini ko'rgandan keyin qalblarda ixlosni o'rnatish uchun har ishda ixlosni asos va shuar qilishdan iborat salaf solihlarning ideyasini asliga keltirish maqsadida bu kitobni yozib chiqqan. Jamiyatni to'g'ri islom aqidasiga qaytarish orqali isloh qilish uchun bir ideologiya chemberi yasashga tirishgan. Din va aqida masalalari bilan birga psixika, jamiyat, axloq, siyosat va tarbiya temalarida to'xtalgan va yana
ayollar haqida to'xtalib, ayollarning haq huquqlarini bayon qilgan. Kitobning qurbatimizning yetishicha qisqa ham ixcham tunishtirishga tirishdik. Qolgan tafsiliy mazmunidan xabardor bo'lishni xohlasangiz, qurib yetgan qarindoshlarimizning bu kitobni o'qib chiqishini va yaxshi foydalanishini tavsiya qilaman. Rahmat. Allohga emanet. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Dunyoviy mashhur asar Yetim Yusuf. Avtori Sabahattin Ali, Turkiya. Tarjima qiluvchi Ruqiya Hoji. Sabahattin Ali 1906-yili Turkiyaning Kırklareli viloyatida tug'ilgan. Balıkesir qatorliq joylarda o'qigan. 1930-yili Germaniyaga o'qishga avatilgan. Turkiyaga qaytib kelgandan keyin o'qituvchilik, jurnalistlik va axborotchilik xizmati bilan shug'ullangan. Keyingi vaqtlarda hukmronlarning ig'ir bosimiga uchrab, shofirlik qilishga majbur bo'lgan. 1948-yili vatanidan chiqib ketayotgan chaqda ma'lum Qashqon tarafidan o'ldirib etilgan. Uning Tog'lar Shamili nomli she'rlar to'plami, Tugman, Yangi dunyo, Aynaklik dacha qatorliq hikoya povestlar to'plami, istik maqolalari e'lon qilingan. Yetim Yusuf asli nomi Quyujoqliq Yusuf. Sabahattin Alining realizm uslubida yozilgan danglik romani. U bu romanda o'zi balaliq chaqlarini o'tkazgan Adrimit degan joyning turmushini tasvirlash orqali Turkiyaning 1903-yildan 1915-yilgacha bo'lgan ahvolini yoritib bergan. Ayni vaqtdagi hokimiyatning zaif taraflarini pash qilib, chirik tuzumini rahimsiz qamchilagan. Romanning asosiy voqealigi mundaq. Bir kuni ma'lum yezidagi bir o'ylik ar-xotin bulonchilar tarafidan o'ldirildi. Ularning yetim qolgan o'g'li Yusufni bir oq ko'ngil hokim beqib oldi. 10 necha yildan keyin Yusuf shu hokimning qizini yaxshi ko'rib qolib, nurg'un o'ng'ishsizlik o'qiz bilan to'y qiladi. Lekin zulmatlik jamiyat ularning xotirjam yashashiga imkoniyat bermaydi. Oxiri qizning o'limi bilan intayin achinishli tragediya yuz berdi. Tuvandisalarga mushu romandagi o'zim yoqtirgan bu batni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Biroq bu hol qachongacha davom qilishi mumkin? Ularning hayotida o'zgarishga tegishli ishlar bo'lish kerak edi-ku. Og'riq dadasining nenini qachongacha yeyishar? Shahindaning bargan sir yillarnikiga o'xshash parqirashga boshlagan ko'zlarining o'tkir qamchisi Yusufning uchidan nari bo'ldigan kunlar kelarmi? Qanday qilish kerak? Keyingi oylarda to'xtamay miyasini chulg'ib olgan, shundaqla hal qilish tas bo'layotgan bu savollar uni bearam qilyotdi. Ko'chmandek turmush kechirish nima degan afsuslarlik ha? Shahindagi o'xshash ayollarning uyda qo'ziqdek o'ltirib olib, mening rizqimga sherik bo'layotsan-ku degan gapini olib chidab turish mumkinmi? Yusuf hayotida o'z-o'zidan gumonlangan emas. U dunyoda hamma ish qo'lidan keldigandek o'ziga tamanno qo'yatdi. Kelajak istiqbolidan andish qilmaydi. Uning ko'nglini bearam qiladigan narsa faqat uning bugungi turmush edi. Bundaq turmush davomlashaversa, Yusufning izzat nafsi dafsanda bo'ladi. U bargan sir gumonxo'r bo'lib qoldi. Ba'zida u o'z-o'ziga "Men nimishqa yaramas odam bo'lib qoldim?" degan savolni qo'yatdi. Biroq uning qanoatlangudek javobni topolmaydi. U dunyoga turalgan odamning jumladan o'zining biror ish bilan mashg'ul bo'lish kerakligini tushunib tursa-mu, uning zodi nima ish ekanligini bilmaydi. Chunki o'zi texchi biror ishning peshini tutolmagandi. Bularni tahlil qilgudek saviyasi bo'lmag'achqa, u o'z o'rnini topolmaslikning azobini har tarafdan tortib. Yusufdagi bu hissiyat har qanday bir ishsizlikning kishilarga keltirgan zerikishligiga va andishsiga o'xshamaydi. Har qanday ishni qila oladigan turibmi, ish topolmaslik. Oxirida chek yo'q bir savrsanlik bilan uzum pesh, og'zimga cho'sh deb yetish. Mana bularni xuddi tuman ichida qolgan daraxtlarga o'xshash g'uva his qilish. Uzun zaman chidag'il bo'lmaydigan ishlar edi. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Asrlar mabaynida ko'rmo'ngan mashhur shaxslar o'tdi. Haddi hisobsiz kitoblar yozildi. Cheklik hayotimizda shu kitob dengizidan foydali bir tomchi tetiyalasak-mu, bakli zo'r ish qilgan bo'lardik. Aziz qarindoshlar, kunda bir kitob sahifamizda bugun Siyaru A'lamin Nubala ismli katta asarni nihoyat qisqa qilib tunishtirmoqchimiz. Siyaru A'lamin Nubala
ya'ni esil zotlarning mashhurlarining tarjimhalari. Siyaru A'lamin Nubala. Ataqliq hadisshunos tarixchi Imom Zahabi Hijriya 673 yildan 748 yilgacha. Ya'ni milodiya 1274 yildan 1348 yilgacha yaşagan. Büyük əsəri Tarixul İslam'dan süzüb alğan çoğ həcmlik 25 tom və qimmatli tərcümhal kitabı bo'lib, 7 əsər mabeynidagi ümmetning sarxillarning obrazini haqiqiy aks ettirdi. Muallif bu şallaq əsərini Hicriya 739 yili, milodiya 1338 yili tamamlagan və 5964 tərcümhalni 40 tabiqa yoki avlodga ayirib, dastlabki bir qancha jildda Payg'ambar alayhissalomning sirati, xulafai rashidillar va sahobiy kiramlarni tunishtirgan. Keyingilarni zamon tartibi bo'yicha keltirgan va islom dunyosining mashriqidan mag'ribigacha hamma yurtlarda yashagan turli sohalardagi mashhurlarning bo'libmi muhaddislarning tarjimahlarini o'zi bekitgan ilmiy metod asosida yozgan. Tarixchilarning baholarini muhokama qilgan. Asarida nurg'un hadislarni keltirgan va uning sanadi va matnida to'xtalgan. Sarxillarga baho berishda madhiya o'qish bilan kifoyalanmay, tanqidlangan taraflarni bayon qilgan. Uning tanqididan ustozi Imom Ibn Taymiya va hatto o'z o'g'limi saqolmagan. Kitobni mo'shinchilik tunishtirib o'taman. Men anglagandan bir ko'rgan a'lo. Qurib yetgan qarindoshlarimizning bu kitobdan yaxshi foydalanishini umid qilaman. Allohga emanet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, bugun tanıştırmoqchi bo'lgan kitobimiz Turkiya Diniy ishlar ministrlik nashriyat tarafidan 2017 yili Anqarada nashr qilingan Islom asosiy bilimlari yurishlik kitoblari. Bu kitob 4 qism bo'lib, birinchi qism e'tiqodim, ikkinchi qism ibodatlarim, uchinchi qism payg'ambarim, to'rtinchi qism axloqim ismi bilan ayrim-ayrim nashr qilingan. Muhammad. Bu kitobning birinchi qismi e'tiqodim bo'lib, bu kitobda islom dinining muhim asoslaridan biri bo'lgan iymon ustida to'xtalgan. Islom aqidasi va tavhid e'tiqodining asosini tashkil qilgan mazmunlar, ya'ni Allohning borligi, birligiga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, oxirat kuniga, qazo va qadarga ishonish qatorliq mazmunlar bayon qilingan. Ikkinchi qismi ibodatlarim bo'lib, bu kitobda İslamның asoslaridan bo'lgan ibodat ustida to'xtalgan. Ibodat degan nima? Ibodatning maqsadi va ahamiyati, ibodatning insonga qanday foydasi borligi, pokizlik, namoz, roza, islomdagi hamkorlik, zakot, sadiqa, haj, qurbonlik, duo va tavba qatorliq mazmunlar bayon qilingan. Uchinchi qismi payg'ambarim bo'lib, bu kitobda payg'ambarimizning payg'ambarlikdan ilgirki chog'lari, payg'ambar bo'lishi, shaxsiyati, örnek axloqi, ilm-fan o'rganish va o'rgatishga alohida ahamiyat berish qatorliq mazmunlar bayon qilingan. To'rtinchi qismi axloqim bo'lib, bu kitobda islom dinimizning asosiy qismi bo'lgan axloq haqida nuqtaliq to'xtalgan. Axloq ta'biri, axloqiy o'lchamlar, islomning axloqqa ahamiyat berishi, islom axloqi nazaridagi ulgulik insonning aloyiliklari, islomning aqlli kishilik huquq ko'z qarashi, shaxsiy va ijtimoiy vazifa, mas'uliyatlarimiz, islom axloqida sevgi, muhabbat, ma'naviy meroslarimizning shakllanishi va taraqqiyotida muhim rol o'ynaydigan mashhur shaxslarning ba'zi ulgulik ish-harakatlari qatorliq mazmunlar bayon qilingan. Bu asarning o'qirmanlarga foydali bo'lishini Allohdan tilaymiz. Turkiya Diniy ishlar ministrligi bu 4 qismliq islom asos bilimlari nomidagi kitobning kirish so'zida mundaq degan: Nəhayət şəfqətlik və mehribon Allah Taala insonni ən chiroyli shaklda yaratib, uningga alohida iqtidor va qobiliyatlarni ato qilib, ilohiy xitobni anglag'uchi qilib shaklantirish bilan birga, uningga ba'zi bir mas'uliyatlarni yuklagan.
Dünya hayatida insonni yolg'iz tashlab qo'ymay, uni dinsizlikning zulmat qorong'uligidan iymon va go'zal axloqning porloq nuriga chiqarish uchun ilohiy ne'mat, rahmat ustida payg'ambarlar va muqaddas kitoblarni avatgan. Tunji inson bilan birlikda bor bo'lgan din insonning mavjudlik ehtiyojidir. Din bizga butkul hayotda qanday yashashning oxirgi maqsad nishonini o'rgatadi. Dunyo bilan oxirat, aql bilan ruhni to'g'ri holatda, tangpung holatda tushunishimizga kafolat qiladi. Ko'nglimizga xotirjamlik, huzur bag'ishlaydi. Jamiyatga mehr shafqat va adolat elib keladi. Shaxsiy va ijtimoiy vazifalarimizni ibodat sutidagi bir mas'uliyatga aylantirib, butkul hayotimizga yo'l boshlaydigan vaz-nasihatlar yig'indisi mana bu dindir. O'zini, koinotni va yaratquchini tushunishga tirishchi, Allohni yaxshi ko'rib, uning sevgi bilan bog'lanuvchi inson, yaratquchi rahmat qilib avatgan elchilar va muqaddas kitoblarga ergishib, bandichilikni va haqiqatni tushunishga tirishadi. Shunga insonning diniga bo'lgan ehtiyojini to'g'ri bo'lgan bilimlar bilan qondirish alohida ahamiyatga ega. Dinimizning oldingi maqsadi inson bo'lganlik uchun diniy bilimlarni biz yashayotgan hayotimizni nurlantiradigan holatda davomli ta'kidlash, islomning nurliq chaqirgan aqlimiz va ko'nglimizda har vaqt jonliq holat tutish, bilim bilan hayot o'rtasida dinamik, harakatchan bog'lanish o'rnatish intayin muhim. Shunga xalqimizning diniy bilimlarga bo'lgan ehtiyojini xurofotdan yiroq turib, sahih, to'g'ri diniy ilm bilan birga qondirishni, ularni e'tiqod, ibodat, payg'ambarimizning tarjimali va axloq jihatdan tarbiyalashni maqsad qilgan diniy ishlar ministrligi zamonaviy va ilmiy materiallardan foydalanib, islom dinidan asos savodlar nomli ko'p qismli o'qishlikni tuzib chiqdi. Bu darslik Turkiyaningki diniy Diyanet işleri tarmoqidagi maktablarda dars qilinayotgan dars programmasiga asosan tayyorlangan bo'lib, bizningki farzandlarimizga dinni dastlab qadamda diniy tushunchani o'rgatishda yaxshi bir material bo'la oladi deb o'yladik. Shunga har biringlarga bu kitobni tunishtirdik. Bu kitob haqsiz taqtilgan bo'lib, har qaysi kitobxonlardan topa olasizlar yoki tordan bu kitobningki PDF nusxasini tushirib o'qiy olasizlar. Ammolarning anglab berganiga rahmat. Yana boshqa kitoblarni tanishmoqchi va u kitoblar haqida tushunchaga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, qanimizga a'zo bo'lib, boshqalarga ham bahirlab qo'yishinglarni umid qilamiz. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman ösmüller qurğunu. Ösmüller üçün alayet tanlanğan dualar mecmuası. Yasin Muhammed Sabinati. Resimlerini sızgıcı ve lahilikçi Ahmet Arap. Fatin Sabri. Teklemakan Uyghur Neşriyatı. Birinci. Uykudan uyganğan çığımda Elhamdülillahillezi ahyana ba'dama amatana ve ileyhin nuşur deymen. İkinci. Xorazның çılığını anlığan çığımda Allahümme inni es'aluke min fadlik deymen. Üçüncü. Hacetxanaga kirmekçi bolsam, kirişten ilgiri sol putumunu besip Allahümme inni a'udhu bike minel khubsi vel khaba'is deymen. Dördüncü. Hacetxanadan çıkıdan çağda on putumunu besip çıqqandan keyin g'ufranaka deyman. 5. Tahorat almoqchi bo'lsam, qo'limni suv tanlagan holda bismillah deyman. 6. Ailemdekilerden biri bilan uchrashib qolsam, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deyman. Umu ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deb salomimni ilik aladı. 7. Tamaq yemekçi bolgan çıqımda 10 qo'limni sungan holda bismillah deyman. Tamaqni yeb bolgandan keyin elhamdülillahillazi at'amana ve saqana ve ja'alana minal muslimin deyman. Su, çay ve meyvesi yoki boshqa bir narsa ichishdan ilgari bismillah deyman.
İçip bo'lgandan keyin elhamdülillah deyman. Kiyimimni salmoqchi bo'lsam, bismillahillazi la ilaha illahu deyman. Kiyimimni kiymoqchi bo'lsam, bismillah deyman. Uydan chiqadigan chig'imda bismillahi tavakkaltu alalloh la havla va la quvvata illa billah deyman. Musulmon do'stlardan biri bilan uchrashib qolsam, qo'l elishib ko'rishgan holda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deyman. U salomni ilik elib va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu deydi. Masjidga kiradigan chig'imda oldi bilan 10 putimni bosgan holda bismillahi Allahumma salli ala Muhammad Allahumma iftah li abwab rahmatik deyman. Qur'on Karimni tutmoqchi bo'lsam, bismillah deyman. Qur'on Karimni o'qish boshlashdan ilgari a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyman. Masjiddan chiqqan chog'da oldi bilan so'l putimni bosgan holda bismillahi Allahumma salli ala Muhammad Allahumma inni as'aluka min fadlik deyman. Toplashib turgan kishilarning yanında o'tganimda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyman. Ular javoban va alaykum assalam va rahmatullohi va barakatuh deydi. Açıqlansam yoki açıqlangan kishilarni ko'rsam, ularning yoniga berib a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyman. Yağmur yaqqanini ko'rganimda Allahumma sayyiban nafi'ah deyman. Mana biri assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb salom bersa, menmu va alaykum assalam va rahmatullohi va barakatuhu deb salomini ilik olaman. Tushkurib qolsam elhamdülillah deyman. Yenimda bir tushkurib elhamdülillah desa, onunğa yerhamukallah deyman. Umuman javoban yahdikumullah va yuslih balakum deydi. Agar bir musulmon do'stini yaxshi ko'rsam, onunğa inni uhibbuka fillah deyman. Do'stum menga ahabbakallahu allazi ahbabtani fi deb javob qaytardi. Kesel yo'qlagan chig'imda la ba'sa zahurun inshaalloh deyman. La ba'sa tahurun inshaalloh deyman. Matematikada biror masalani ishlayolmasam yoki biror bir qancha savol javob topishda qiynalib qolsam, Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahla va anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla deyman. Biri menga biror ishga yordam qilsa, uningga minnatdorlik bildirib, jazakallohu xayran deyman. Ishni chekadigan chog'da o'ng qo'limni so'zgan holda bismillah deyman. Biri kirishim uchun ishni ichib bersa, uningga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deyman. Umu salomimni ilik elib va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh deb javob qaytardi. Uy kirayotgan chig'imda bismillahi valajna va bismillahi kharajna va ala robbina tavakkalna deyman. Uyga kirgandan keyin oilamnikilarga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb salom qilaman. Ularmi bir-birlab va alaykum assalam va rahmatullohi va barakatuhu deb salomga javob qaytardi. Kitap o'qish yoki xat yozish degandek biror ishni boshlaydigan chig'imda bismillah deyman. Vesmin degan chig'imda bismillahi alhamdulillahi subhanallazi sakhkhara lana hadha va ma kunna lahu muqrinin. Inna ila rabbina lamunqalibun
degan duoni o'qiyman. Ama halet degandek meyip kişilerini görsem Elhamdülillah ellezî afani mimma ibtelâke bih ve feddeleni ala kesirim mimmen halaka tefzîlâ deymen. Avtomobil bilen sefer kılgan çıgımda Bismillah elhamdülillah subhanellezî sahhara lana hâzâ ve ma kunna lehu muqrinin ve inna ila rabbina lemunqalibun degan duani o'qiyman. Seferge atlanish niyati bilan avtobusga chiqqan chig'imda Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Subhanallazi sakhkhara lana haza ve ma kunna lahu muqrinin ve inna ila rabbina lemunqalibun deyman. Sefer üstüdeki çığımda yoki igiz joylarga chiqqanimda Allohu akbar deyman. Sefer jarayonida yoki boshqa vaqtlarda igiz joydan to'yinib tushgan chig'imda subhanalloh deyman. Bazar yoki do'konlarga kirgan chig'imda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah lahul mulku va lahul hamdu yuhyi va yumit ve huve ala kulli şeyin qadir degan duani o'qiyman. Turalg'u joyimga yetib kelgan chig'imda a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq deyman. Safardan qaytgan chig'imda aibuna taibuna abiduna li robbina hamidun deyman. Mehmanni ustib qo'ygan chig'imda uningga astaudiullaha lidinik va amanatik va xavatima amalik deyman. Safarga atlangan chig'imda atrofimdagilarga astaudiukumullahu allazi la tadi'u va vada'ahu deyman. Yangi ayni ko'rgan chig'imda Allahu akbar. Allahumma ahillahu alayna bil amn vel iman ves salamati vel islam vet tevfik lima tuhibbu ve terda Rabbuna ve rabbukallah deyman. Uxlaydigan chig'imda bismika Allahumma ahya ve bismika amut deyman. Muhim aqidalar Abdülkadir Damullam, Neşir tayyorlovchi Abdujelil Turan. Sual: İnsanning baxtli bo'lishi va ulug'ligi nima bilan bo'ladi? Javob: haq va rost dinni qabul qilib, uningga amal qilish bilan bo'ladi. Sual: haq va rost din qaysi dindir? Javob: haq va rost din Alloh taolo tarafidan kelgan islom dinidir. Sual: inson nima bilan islom diniga kirib mu'min va musulmon bo'ladi? Cevap: kelime tayyibani tilga jariy qilib, ma'nosini bilib, dili bilan tasdiq va qabul qilish bilan bo'ladi. Savol: kelime tayyiba qaysi kelimadir? Cevap: la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohdir. Savol: bu kelime tayyibaning ma'nosi nima? Cevap: bir Allohdan boshqa hech qanday ma'bud va xoliq yo'q. Muhammad alayhissalom Alloh taolo tarafidan bizlarga avatgan elchi va bir haq payg'ambardir demakdir. Savol: qanday kishi kamil mu'min va musulmon bo'ladi? Javob: islom dinini qabul qilib, shariatda ko'rsatilgan hukmlarga iymon keltirib, uningga bo'ysungan kishi kamil mu'min va musulmon bo'ladi. Savol: iymon degan nima? Javob: Alloh taologa, Alloh taoloning farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, qiyomat kuniga, yaxshilik va yomonlikning Alloh taoloning taqdiri bilan bo'lganligiga va o'lgandan keyin tirilishning haq va rostligiga shaksiz ishonishdir. Savol: Alloh taologa iymon keltirish nima bilan bo'ladi? Javob: Alloh taolo birdir, bardir, qadimdir, azaldan bardir, hech qanday sheriki yo'qdir. Alloh taolo barliq sifatlari bilan sifatlanguchidir. Her qanday ayıp nuqson va kamchiliklardan pokdir. Alloh taoloning sifatlari qaysi sifatlardir? Savol. Javob. Alloh taoloning sifatlari ayyun, alimun, muridun,
qadirun, mukallimun, mukavvinun, semi'un ve besirun qatarlıq sıfatlardır. Sual: Hayyun'un ma'nosi nima? Javob: Alloh taolo tirikdir, hergiz ölmeydi. Tiriklik cisim ve can bilan emas, balki o'ziga loyiq sifati bilan tirikdir. Alimunun ma'nosi nima? Javob: Allah taolo hamma narsalarni mayli oshkora yoki yoshirin bo'lsin, tamoman bilguchidir. Hech qanday narsa Alloh taoloning ilmidan tashqari emasdir. Alloh taoloning bilishi aql bilan emas, balki o'ziga loyiq sifati bilan bilguchidir. Savol: Alloh taolo muridunning ma'nosi nima? Javob: Alloh taolo iroda qiluvchidir. Hamma narsa Alloh taoloning irodasi va xohishi bilan bo'ladi. Qodirning ma'nosi: Allah Taala'nın hamma narsa kuch yetkishidir, hech qanday narsadan ojiz emasdir. Mutakallimunning ma'nosi: Alloh taolo so'zlovchidir. Qur'on Karim Alloh taolaning so'zidir. So'zlishi til va og'iz bilan emas, balki o'ziga munosib sifati bilan so'zlovchidir. Mukavvinunning ma'nosi: Alloh taolo barliq mahluqotlarni yaratuvchi va yo'qdan bor qiluvchidir. Hamma narsa Alloh taolaning yaratishi bilan paydo bo'lgan va barliqqa kelgandir. Sami'unning ma'nosi: Alloh taolo hamma narsani anglovchidir. Anglashi quloq bilan emas, balki o'ziga loyiq sifati bilan anglovchidir. Basirunning ma'nosi: Alloh taolo hamma narsani ko'rguchidir. Hattoki qorong'u kechida qora tosh ustidagi qora chumyoning harakatini ko'rib turguchidir. Ko'rishi ko'z bilan emas, balki o'ziga munosib sifati bilan ko'rguchidir demakdir. Farishtalarga qanday iymon keltirish kerak? Alloh taoloning farishtalari bordir. Ularni nurda yaratgandir. Ular erkek yoki kishi bo'lmaydi. Ular yemaydi va ichmaydi. Ular hamisha Alloh taoloning itoatida bo'lgan ulug' va aziz bandalardir. Ularning muqarrab va mursallari Allohga eng yaqin va elchilik vazifasini topshirib olganlari. Cebrail, Mikail, Israfil ve Azrail aleyhisselamlardır. Kitaplara qanday iman keltirish kerak? Allah Taala bandalarini ıslah qilish uchun payg'ambarlarga kitoblarni nazil qilgan. U kitoblarda amri, nahi, va'da va adlar, va'da va va'idlar, yaxshilikqa va'dlar, yomonlikqa tahdidlar, bandalarning din va dunyodagi foyda ziyonlari bayon qilingan. U kitoblar Tavrat, İncil, Zabur, Furqan, Qur'on va boshqa kitoblardir. Bu kitoblarning hammadan avvali Qur'on Karimdir. Qur'on Karimning hukmi ta qiyomatgacha baqidir. Payg'ambarlarga qanday iman keltirish kerak? Javob: Alloh taolo bandalarni to'g'ri yo'lga kirgizish uchun o'z fazli bilan payg'ambarlarni avatgan. Ular insonlarni tavhid, Alloh taoloni bor va bir deb bilish, yaxshi ish va go'zal axloqqa da'vat qilib, shirik, Alloh taologa ibodat qilish, boshqa bilan shirik qilish va yomon ishlardan to'sqandir. Payg'ambarlarning hammasi gunohdan xoli va pokzotlardir. Payg'ambarlarning birinchisi Odam alayhissalom bo'lib, eng oxirgisi va hammadan afzali bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdir. Qiyomat kuniga qanday iman keltiramiz? Qiyomat kuni bandalarning yaxshi yomon ish amallariga mukofot yoki jazo berilgan kun bo'lib, u kun haq va rost bo'lib, u kun haqidagi Qur'on Karim va sahih hadislarda zikr qilingan voqealarning tamoman oshkora bo'lishi haq va rostdir. Taqdirga qanday iman keltiramiz? Bandalarning mayli yaxshi yoki yomon amallari Alloh taolaning taqdiri bilan bo'ladi. Lekin Alloh taolo yaxshi amallarga rozi, yomon amallarga rozi emasdir. Islom degan nima? Javob: shahodat aytib musulmon bo'lish, namoz o'qish, zakot berish, ro'za tutish va haj qilishdan iboratdir. Shahodat etish degan nima? Alloh taoladan boshqa hech qanday ma'bud yo'q, barhaq ibodatga loyiq haqiqiy iloh va xoliq bütün mevcudotlarni yo'qdan bor qiluvchi yo'qdir. Muhammad alayhissalom Alloh taolaning bizlarga avatgan elchisi va barhaq payg'ambardir deb guvohlik berishdir. Namoz o'qishning ma'nosi nima? Javob: kunda 5 vaqt namozni shariat ko'rsatmasiga muvofiq to'g'ri o'qishdir. Zakot berishning ma'nosi nima? Iqtisodiy ahvoli aslahashdan eshib, zakot berish miqdoriga yetsa zakot berishdir. Zakotning ma'nosi molni poklash demakdir. Zakotdan berilgan mol nejisdir. Ziroatning zakoti o'shir va xirojdir. O'shira va xiroj berilgan ziroat halol emasdir. Ro'za tutishning ma'nosi nima? Ramazon oyida tong'ishdan boshlab kun o'ltirishda ro'za tutish niyati bilan yemak-ichmak va jinsiy aloqa qilishni tark etishdir. Haj qilishning ma'nosi nima? Javob: Baytullohga berib kelguncha yo'l xirojiga va oilaning nafaqa va ehtiyojlariga yetkudek narsaga ega bo'lgan kishi umrida bir qitim haj qilish, Baytullohni tavof qilish demakdir.
İmanның xulosasi nima? Muhammad alayhissalom Alloh taoloning dargohidan elib kelgan va payg'ambar tarafidan uqtirilganligi aniq bo'lgan farmonlarga tili bilan iqro va dili bilan tasdiq qilishdir. İlim talab qilish degan nima? Javob: ilim talab qilish har ayol har qanday inson farzdir. İlim dunyo va oxiratlik baxt saodatga erishishning yo'lidir. Savol: millatning xor va zubun, ojiz, bichora bo'lishning sababi nima? Javob: ikki narsadir. Biri jaholat va nodonlik, yana biri ittifoqsizlik va ixtilofdir. Har qanday millatning xor va zubun bo'lishining sababi nodonlik va ittifoqsizlikdir. Savol: izzat, obro'y, kuch-quvvat nima bilan bo'ladi? Javob: ilm, ma'rifat va ittifoqlik bilan bo'ladi. Buning uchun Janobi Haq bizlarni ittifoqlikqa amr qilgandir. Hammanglar Allohning arg'amchisiga, Allohning diniga mahkam yopishinglar, ayrilmanglar. To'g'ri yo'lga ergashgan odam Allohning azobidan aman qoladi. Diniy qarindoshlarimizning bu kitobni ahli avlodlarga ta'lim berishni umid qilamiz. Alloh albatta yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib yotmaydi. Nashriyatdan Yasin Muhammad Sabinatining Musulmon o'smirlar qo'rg'oni nomli bu asari farzandlarimizning hadis kitoblarida bayon qilingan duo, zikr va sunnatlarning to'g'ri o'rganishda turtki o'ynag'uchi. Hurmatli ota-onalarning bu kitobda ko'rsatilgan duo, zikr va sunnatlarni farzandlarga adiltishni, amaliyatiga tatbiqlab odatlanishga yordamchi bo'lishini so'raymiz. Janobi Alloh hammamizga to'g'ri yo'lda mustahkam qilg'ay, har ikki dunyo saoatiga nail qilg'ay. Amin. Mustahkam Qur'on yurish asarlaridan Musulmon o'smirlar qo'rg'oni nomli bu kitobning avtori ninki so'zni o'qiylik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va sahbihi va man valah. Farzandlarni yaratquchisiga va uning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamga sodiq, tili Allohni zikr qilish ko'nik, tili bilan dili bir-biriga mos, shundaqla o'zi yashayotgan jamiyat bilan birgalikda insonlarni yetishtirib chiqishni ko'zlaydigan islom tarbiyasining eng muhim nishonlarining biri shubhasizki farzandlarni e'tiqodiy va axloqiy jihatdan sog'lom yetishtirib chiqishdir. Musulmon murabbiy tarbiyalaguchi u nishonni ishga oshirish uchun muvofiq paytni tepib farzandiga zikr duolarni yodlatishga va uni tatbiqlab odatlanishga ko'ngil bo'ladi. Shuning bilan uning tili Allohning zikri bilan mashg'ul bo'lgan holat keladi-da, Allohni zikr qilmaydigan bolalardan farqli o'sib ketadi. Sahih Buxoriyda ko'rsatilishicha, Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Rabbini zikr qilgan kishi bilan uni zikr qilmaydigan kishi o'lik bilan tirikka o'xshaydi. Farzandlarning Allohni zikr qilish bilan mashg'ul bo'lishi ularning shaytonning sharridan saqlaydi. Chunki shayton Alloh zikr qilingan joydan qochadi. Alloh taolo insonni shaytonning mikridan qo'g'dash, himoya qilish, asrash uchun farishtalarni mas'ul qilgan. U vaqtda aziz kitobi Qur'on Karimda har bir odamning oldi-keyinda Allohning amri bo'yicha uni qo'g'daydigan navbatchi farishtalar bor deydi. Ra'd surasi 111-oyat. Shu vajhdunki bu kitobga musulmon o'smirlar qo'rg'oni deb nom qo'yishni vaqt ko'rdim. Janobi Allohdan bu xizmatni o'ziga xolis qilgan xizmat deb qabul qilishni, kitobni o'qigan barliq kishilarni manfaatlantirishni tilayman. Abdurdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.